Islomda xalq arasida shunaqa gap bor. Buning islomda o'rni bormi? Dalil bilan javob bersangiz. Javob: Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Cenab-ı Allah'a olsun. Şundakla Peygamberimizge, ayet tavbatlarına ve onunla taki kıyametkice ergeçkenlerge dursanlar olsun. Uyku nimeti Cenab-ı Allah Subhanahu ve Taala'nın bendilikle takmanın sanatsız nimetler cümlesidir. Uyku canının alamı, arameteninin rahatıdır. İnsan uykuda ibaret bu nimetin muhabbet almayan takdirde hayatdaki vazifesini cahil ada kılalmaydı. Belki mezkur nimetin muhabbetler dahillenmesine insanı zayıflıkka, güzellikka, hatta ölüm gelip verişi mümkün. Uykunun yaratılışı ve onun kecha paytiga to'g'rilib bekitilishida ajoyib hikmat va haqiqatlar yashiringan bo'lib, Cenab-ı Allah Qur'on-i Karimda insondagi ushbu ne'mat va uningdagi hikmatlarga ishorat qilib shunday deydi. Aram insonlar uchun kechini qilib bergan, kunduzni yorug' qilib bergan u zotdir. Shubhisizki, ashundoq anglaydigan bir qavm uchun katta sifatlar bordir. Ashuningda anglaydigan bir qavm uchun katta sifatlar bordir. Yunus surasi 67-oyat. Sizlarga kechini libos, uyquni rohat qilib bergan, kunduzni tarqalish vaqt qilganmi u zotdir. Furqon surasi 47-oyat. Darvaqa kechasi bo'lib uxlash inson badani uchun foydali bo'lib qolmay, inson fitrati va tabiat uchun intayin mos keladigan bir xil hodisa. Shuning uchun deymizki, uyqu inson tanida yuz beradigan fiziologik holat bo'lib qolmay, u yana kishining jismoniy va ruhiy sog'lomligining asosiy moddiy va ma'naviy uskunudir. Shundaqla yuqorqi oyatda ma'lum bo'lganidek, insonga ato qilingan ne'matlar qatorida tilg'angan uyqudan iborat bu ne'matga yashiringan hikmatlar ustida tafakkur qilish insonni o'zi va yaratuvchi haqidagi buyuk haqiqatlarni bayqab chiqishiga, hayotlikdan iborat bu mavjudiyatning manbasini bilishga yetaklaydi. Uyqu buyuk ne'mat bo'lgandek, uyqudan muvofiq bahramlanmak, uyquning uzun va qisqa qarashida jismoniy itoat va muvozanatga ahamiyat berish intayin muhim. Islom shariati ko'rsatmalarida jismoniy ehtiyoj va uyqudagi muvozanatga ahamiyat berish hamda salomatlik tavsiya qilingan asosda uyqu bilan ish, amal va ibodat arasini tanishishni ta'kidlangan. Shuningdek, shariatda ibodatdan mahrum qo'yg'uchi normadan ortiq uyquni jismoniyatni buzg'uchi uyqusizlik ustiga ibodatni hisoblangan. Shariatda yo'l qo'yilgan bo'lsa, uyqu va ibodat arasini tanishish, uyqu va ibodatni bir kechada jamlashga to'g'ri kelganda uyqu orqali tanga uni aqib bergan asosda ibodat istiqin amalga oshirish buyurilgan. Bu xususda Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem her birimizden ölçüsüdür. Hadisler bizge bu haqda xabar berip mundaqdaydi. Resulullah sallallohu alayhi ve sellem kechinin 3'ten biri qılganıp turib, onlargacha 11 rakat qiyam turatdi. Bilal azan aytgandan keyin 2 rakat namoz o'qib, masjid qondatni o'qiydi. Buxoriy 4569-hadis. Undaqda ibodatga ta'sir etgan asos uxlash, bo'libmi atiyalik vaqtni uyquga o'tkazish mu'min bandlikdan sabiylik kelib kelamdir. Ma'lumki, sahar vaqti bomlar namozini qo'ldan berishdan gunoh ekanligi islom dinidagi aqalliy savol xarakterlik ahkamlar jumlasidan. Bomlarga yana uxlash masalasiga keladigan bo'lsak, shar'iy ahkam nuqtasidan olimlar garchi uni mutlaq cheklangan bo'lsa-mu, nuqul mazkur uyqu faoliyatini o'ylamoqda, ular orasida bir fikr o'xshamaslik bo'lgan. Her taraf qaysi vaqtda va qanday ahvolda qanday qilish haqidagi xususlarda bir dalillarga tayangan asosda o'z qarashidan o'tirib qo'yishgan. Saharni uyqu bilan kutib olmaslikning, bo'libmi bomlardan keyingi atiyarlik boshlanishini uyquga tegishib o'tishdan yaxshi emasligiga aloqador ba'zi fiqhiy qarashlar mavjud. Ammo hech bir qarash ahli bu xil uyqu faoliyatiga mutlaq cheklash bekitgan emas. Bu vaqtga rivoyatlarga qaraydi. Resulullah'ın bomlardan keyingi faoliyati haqida Jabir ibn Samura radhiyallohu anhu mundoq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kun chiqquncha bomlarni o'qigan yeridan qo'rqmaydi. Muslim 670-hadis. Demakki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bomlardan keyingi atiyarlik paytini uyqu bilan boshlamasdan ibodat makonidagi istiqomatdan boshlagandir. Yana Ibn Abbas radhiyallohu anhudan bomlardan keyingi chog'ni rizqlar taqsim qilingan chog' degandagi rivoyat qilingan. Zadilma'ar 4-2 Çünkü bu çağ şeriatımı akıllarının artımı rızıqlarına koşun ve türeşisini başlayan çağdır. Meselege yakın tıbbi ahkamlar noktasını qarag'animizda, olimlarning yuqorqi bayonlariga asosan bomlardan keyin uxlash masalasida makruhlik va makruh emasligida ikki xil qarashga ayrilganligini ko'ramiz. Masalan, Zubayr ibn Avvam, Abdullah ibn Mas'ud, Havvat ibn Zubayr, Talha ibn Ubaydullah radhiyallohu anhular tabi'inlardan Ubayd ibn Ömer, Salim ve Mekur qatorliq ba'zi taraflar bomlardan keyin uxlashni makruh deb qaragan.
Musnad İbn Abi Şeybe 5. tom 222. bet 25948, 25941, 26677 numaralar. İmam İbn Qayyim rahmetullah aleyhi mundaq deydi. Uyquning eng foydalisi uyquga qattiq ehtiyoj bo'lgan chog'da bo'lib, kechining avvalidagi uyqu kechining oxiriga qaraganda yaxshi ham foydaliroq. Kunduzning o'rtasida uxlash avvalidan oxiriga uxlashdan foydaliroq. Uyqu kunduzning avvalidan oxiriga yaqin bo'lgan sari foyda azab seni ko'paydi. Uyqu asrdan keyingi uxlash bilan kechasi tunagan kishidan boshqa kishiga nisbatan kunduzning uxlash texim yaxshi shundoq. Bomdod namozi bilan kun chiqisi bo'lgan aniq uxlash olimlarning nazarida makruh deb topilgan ishlarning jumlasidan, chunki bu g'animat vaqtidir. Yo'lga chiqqanlar osh chog'da yo'llanishga alohida ehtimol bergan bo'lib, ular kecha yo'l yurgan bo'lsa-mu, kun chiqisi bo'lgan oshliqda to'xtalishga ko'nilmaydi. Chunki bu kunduzning boshlanishi, ochiqcha rizqlar tushish, taqsimlanish va berkat vaqti. Kunduzning boshqa qismining hukmi osh chog'ga ko'ra bo'ladi. Shunga bu chog'da uxlash zarur bo'lganida majbur qolgan kishilik bo'lishi bo'ladi. Dərc-i Salikin 1. tom 259. bet. Yuqorqilardan ko'rilishiga bo'ldiki, ahli ilmlardan ba'zilari kechada uyqusiz qolgan kishi uchun bomdoddan keyin uxlashni makruh deyishgan va bunday deyishida ular to'niklarga tayangan. Birinchidan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uxlash va uyg'oq turish sunnatiga zikirlanishdan, ikkinchidan bu chog'da uxlash tan salomatlikka zarur deb qaralganlikdan, uchinchidan bu chog' rizq taqsim qilingan chog'da qaralganlikdan. Yana Ayşe, Ummu Seleme, Ömer, Suayb radhiyallohu anhular tabi'inlardan Ibn Sina qadarliq ba'zi sebeplar bomdoddan keyin uxlash bo'ladi, makruh emas deb qaragan. Musnad Ibn Shayba 5. tom 222. bet 25449, 25452. Yuqorida bu qarashni tutgan olimlar mahruhlikqa dalil yo'q, rizqni to'sganlikni dalil yo'q deb ma'nollashtirgan. الفواكه الدواني يمكن تستخدم الآداب الشرعية شنتم بالاستخدام. Uyquga ikki qarash bayonlardan ma'lum bo'ldiki, kecha uyqusiz qolgan kishi uyquga ehtiyoji bo'lsa, bomdoddan keyin uxlasa makruh bo'lmaydiganligida bariq olimlar ittifoq. Shundaqla uyquga qolgan ahvoldan ishga ta'til etmagan bo'lsa, bomdoddan keyin uxlamay kun chiqsa masjidda yoki uyda o'tirib zikr tasbih etsa, afzal bo'ladiganligidan ittifoq. Faqat keyingi ahvolda uxlasa makruh bo'lganligida qarash o'xshash emas. Darvaqa bu vaqtda rizq taqsim qilinganligi haqida sahih dalil yo'q bo'lib, bomdoddan keyin uxlash yoki uxlamaslik masalasida yuqorqi har ikki taraf orasındagi maslahatlarga rioya qilganimizda, har ikki taraf qarashining o'z o'rnida amal qilish tegishli bo'lganligini ko'ra olamiz. Ya'ni har ikki qarash aslida hech qachon zaruriyatsiz uxlashni odat qilishga idea yo'q ekanligini bilishimizda, bizning mazkur masalaning davrimizga amaliy sharoit va ehtiyojimiz asosida o'rlashtirsak bo'lganligini ko'rsatib berdi. Yana kelib bugungi kunlikda jamiyat taraqqiyotga erishib, umumiy kishilarning ishlash vaqtlari burungi zamonga o'xshash bo'lmayotdi. Burungi zamonlarda to'p bo'lmoqda burun uxlab tong yorish bilan tirishlikka chiqilgan bo'lsa, to'p paydo bo'lgandan keyin ba'zan kecha ishlasa, ba'zan tushdan keyin ishlaydi. Natijada uxlash va oramlash masalasi xizmat vaqti bilan atrofdagi muhitga va insonning kunlik ahvoliga bog'liq bo'lib qoladi. Kech yetish umumiy ketgan bo'lg'achqa, kecha xizmatlarda yoki arab yerlarda bomdodni xel burun o'qishga, ishga yoki o'qishmoqqa xel aniq bor bo'ladi. Bu vaqtda azob bo'lmasa, butun ko'zib o'qishi yoki ishga ta'sir etadi. Shuningdek deymizki, bomdoddan keyin uxlagan ahvolda o'qishi yoki ishga ta'sir etadigan bo'lsa, uxlashi makruh bo'lmaydi. Ta'sir etmaydigan bo'lsa, zikr va tasbih yoki biror ish bilan mashg'ul bo'lish afzal. Bunda qilsa gunoh bo'lmaydi. Ba'zi olimlarning bu chog'da uxlamaslik psixik va sog'lomlik jihatdan foydali degan qarashi, tibbiy va psixik olimlarning tadqiqotlariga qarshi bo'lsa-mu, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdoddan keyin uxlamay o'tirishni tanlashi buning har jihatdan foydali ekanligini ko'rsatadi. Foydali bo'lishi uxlamaslik afzal, uxlasa gunoh bo'lmaydi degan yakunga kelmaydi albatta. Sog'lomlik jihatdan badanning uyquga ehtiyoji bo'lgan chog'da uxlab orom olishning foydasi ekanligini, bunday ahvolda uxlashning makruh bo'lmaydiganligini aytib kelgan bu ko'rsatmani ta'kidlaydi. Rabbingning senda haqqi bor, nafsingning senda haqqi bor, ahlingning senda haqqi bor. Shunga har bir aqlisiga o'z haqqini berishing kerak. Buxoriy 1968. Balki texi bu aytib ko'ra uyquga ehtiyoj bo'lgan chog'da uxlash ado qilinishi vojib bo'lgan bir haq qatori keladi. Bu mazmunni Hazrat Umar va Suayb radhiyallohu anhularning tushunishiga qaraydi. Abu Yazid al-Madini bundaq rivoyat qildi. Bir ertagini Hazrati Suaybning qishig'i bordi. Hazrat Umar Suaybning qishig'i bordi.
Uning erkinlikka uxlayotganini ko'rgan Umar u uyg'ongan qadar o'ltirib turdi. Suayb uyg'onib, mo'minlarning amri yerda o'ltirsa, Suayb etgan uxlaganlik bo'lgani dedi. Hazrat Umar seni aram oldiradigan uyquni tashlab qo'yishingni yoqtirmagan edim deb javob berdi. Musnaf ibn Abi Shayba 5-223 bet 25454 numar. Aslidan keyin uxlash masalasida hukm o'xshash. Bu joyda uxlashni cheklaydigan sahih dalil yo'q. Uyquga ehtiyoj bo'lsa uxlasa bo'ladi. Uxlashning o'zimi niyat joyida bo'lsa, ibodat tutilgan bo'lsa, ko'ngil yuqorqi hukmga texim xotirjam bo'ladi. Bu vaqtda sahih va aniq bir chekim bo'lmasqa, ilgirki imomlarimiz shunday tushungan. Marvan Misr faqih Lays ibn Said radhiyallohu anhu alayning Ramazonda asrdan keyin uxlayotganini ko'rganda uningga ey Abul Aris ibn Lahi'a aqilidan u makhuldan u Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kimki asrdan keyin uxlab aqldan ketib qolsa o'zidan boshqa ayblamay deb rivoyatlantirsa o'zlari asrdan keyin uxlab to'g'ri deganda imom Lays uningga man ibn Lahi'a aqlidan qilgan bundoq azir rivoyatga asosan o'zing paydo qilgan ishni tashlamayman deb javob bergan. El-Kamil fi Du'afa ar-Rijal ibn Adi 4-1 Allahu alam. 2016 yil 4-oyning 18-kuni. Bismillah velhamdülillah vessalatu vesselam ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem qarindoshlar, Doktor Abdulaziz rahmetullahning kifayat va majmuasi 1-tomni o'qib 200-bet 30-savolga kelgan davomlashtiramiz. Tamom cheksa tahorat sunamdi. Savol. Assalomu alaykum. Men bir kuni birisidan tamom cheksa tahorat sunmaydi. Yozguncha qilib namoz o'qib bo'laverib olgan. Mushto'g'risi aniq bir javob bersangiz, Alloh rahmat qilsin. Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamdu sana Janobi Alloh bo'lsin. Shunaqqa payg'ambarimizga, oyat obatlarga va uningga toki qiyomatgacha erishganlarga durust salomlar bo'lsin. Ma'lumki, tamaki umum islom ko'rsatmalariga haromlik hisoblangan ziyonli chekimlikdir. Hozir barliq olimlar o'rtasida tamaki chekishning haromligida ixtilof yo'q. Demak, buni cheksa gunoh bo'ladi. Harom ishni qilgan bo'ladi. O'zingizga tan salomatlikka urush bilan cheklab qolmay, atrofdagilarning huquqini oil tovatning sop havodan bahram bo'lishiga to'sqinlik qilib, salomatlikka ziyon urush jihatdan tamakini keltirib chiqadigan ziyon ig'ir bo'lg'achqa, tamaki chekishning gunohi shu darajada ig'irlashadi. Tamakiga sarf qilgan pulning hisobini qiyomat kuni Allohning huzurida bermay chora yo'q. Shunga tashlayolmayman deb sil qaramay, qat'iy irodani tashlashga, tavba qilishga oldirish lozim. Tamakini tashlaganlarning ko'pligi tashlash mumkinligini bildirdi. Biroq bu tashlanmasa, kun sayin azaytib bir qancha boshqasini tashlash ancha tez emas. Tahorat masalasiga kelsak, tahorati bor kishi tamaki bo'lib, yangi tahorat olmasdan ilgari tahorat bilan namoz o'qisa, tahorat bilan namoz o'qigan bo'ladi. Ya'ni tamaki cheksa tahorat sunmaydi. Albatta, tahorat sunmagani bilan ustiga tahorat o'zarkan afzal. Bu talashlarga qabul qilmaydigan masala. Hech bo'lmasa, boshqa musulmonlarga quroq bilan azoblamaslik uchun og'zini chayqatish lozim. Bu masalalarga kirganda azob bermaslik uchun og'zini chayqatish lozim. Demak, tahorat bortib tamaki chekkandan keyin qayta tahorat e'lolish mumkin. Azab qayta tahorat olmay og'zini chayqatib yoki tamaki burqini yo'qotib namoz o'qisa, namoz tahorat bilan ado qilgan bo'ladi. Namoz farzi bo'yidan saqit bo'ladi. Og'zini chayqatmay tamaki to'planmaslik kelsa, jamoatga azor bersa, namoz durust, lekin azor berganlik jihatdan gunohkor bo'ladi. Ba'zilar harom ishni qilsa tahorat sunadi, tamaki chekish harom, undaq tamaki chekish bilan tahorat sunadi deb turadi. Şuna biz taharetinin nimelerinin sundurduğunu qarab bakaylı. Taharetinin nimelerinin sundurduğunu qarab bakaylı. Taharetini sundurduğun işler dinimizde iniq Kur'an ve hadis bunu iniq bayan kılan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dinine toluk etkilip vazifini en mükemmel ada kılan. Taharetini sundurduğun işlerini adette iktidai savaş kitaplarını bunu taharet bağlı iniq birbirine sanıp koydu. Mesela taharet kılış, el çıkış, yönülüp yoki yetip kılaştın, yoki sarılmaktan, yoki uçtan kelish sebebidan, yoki mesklik sebebidan aql ishlamay olib kelish, tug'ish yeyish, me'dani yuvish, qay qilish, sakran tutish, namozga qaqoqlab yurish qatorliqlar. Ularning ba'zilari barliq olimlar tarafidan ittifoq, yana ba'zilari tahoratni sundirgan qadar ixtilof bor. Demak,
Tamaki cheksa tahorat sunmaydi degan qarashning dalili tamaki chekishning tahorat sundirgan ishlar qatoridan emas keladi. Balki ba'zilar tamaki yaqin davrlarda paydo bo'lgan narsa deb tursa, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrida bo'lmagan bir narsa qanday Qur'onda so'zlangan so'zishi mumkin. Biz deymizki, Qur'on va hadis toki qiyomatga qadar bo'lgan ishlarning hammasini bayon qiladigandir. Chunki islom dini oxirgi din. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam toki qiyomatgacha butun insoniyatga o'tilgan oxirgi payg'ambardir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrida tamaki bo'lmagani bilan boshqa harom ishlar bor edi. Boshqalarning haqqini harom yeyoladigan ishlar bor edi. Navoda harom ishdan birini qilish yoki harom bir narsani qilish bilan tahorat qilingan bo'lsa edi, buni albatta shu chog'da bayon qilib ketkizgan bo'ladi. Olimlarimiz buni kitoblarda tahorat qilingan ishlar qatoriga kirgizgan bo'ladi. Tahoratning nimalar sundirganligini Alloh va uning rasuli belgilaydi. Biz xohlagancha belgilayolmaymiz. Haram ishlarni qilish bilan tahorat sundirganligini din belgilagan ekan, undaqda undan tahorat sunmaydi. Misol olaylik, tahorat bor kishi namahram ayolning chechiga yoki bilkiga qarasa tahorat sunmaydi. Namahram ayol qarash haram ishqi, yana o'g'irlik qilish haram, lekin tahoratni sundirmaydi. Yana shirk maqsadini anglash haram, lekin tahoratni sundirmaydi. Bir musulmonni shat bilan tilash haram, lekin tahoratni sundirmaydi. G'aybat qilish haram, lekin tahoratni sundirmaydi. Biresinin belini haram yalasa tahorat sunmaydi. Boshqalardan tortilgan joyni namoz o'qisa namoz buzildi. Tortilganlik haram bo'ladi. Bir narsaning haromligi boshqa gap, uning tahoratni sundirishi boshqa gap. Bu ikkisining o'rtasida bog'liq yo'q. Shunga bir narsaning haromligi bilan uning tahoratni sundirishni ayirish kerak. Demak, dinimizda tahoratni sundirganlik belgilangan ishlardan boshqa ishlarning tahoratni sundirganligiga dalil bo'lmoqligi uchun biz o'zimizning aqli bo'yicha tahlil qilib uni tahoratni sundirgan narsalar qatoriga kirgizib olsak gunohkor bo'lamiz. Shunga biz bularni va buning o'xshagan ibodat ishlarini faqatla Alloh tarafidan belgilangan tavfiqiy ishlar deb ataymiz. Buningga diqqat qilingan taqdirda kishilar o'zligidan nurg'un ishlarni tahorat sundirgan qila oladi. Masalan, tirnoq olsa tahorat sunadi, soch tushirish tahorat sunadi, Qalimış tarasınıdı, emceksiniz tarasınıdı, tamaşiş tarasınıdı, kafir bilen konuşup görüş tarasınıdı, yamaç ayalık karış tarasınıdı, iştin tutsa yakimiyetin tarasınıdı, kartonuz tarasınıdı, seni koyuş tarasınıdı, yakışınlar mı eşittiğendik. Lekin günah işlerden birini sadır kılan kişi taharet edilişler özellikle talaş yok. Çünkü taharet olsa yuyulgan azalardan günahlar sağlık çıkıyordu. Yuyulup gidiyordu. Degan mazmunda sayyidir bor. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilganki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Mu'min bo'lsa, tahorat ilk yuzini yuvganda yuzi bilan qarab qo'ygan gunohning hammasi yuzidan suv bilan yoki suvning orqasidan chiqib ketadi. Ikki qo'lini yuvganda ikki qo'li bilan sodir bo'lgan gunohning hammasi suv bilan yoki suvning orqasidan chiqib ketadi. Ikki putini yuvganda uning bilan yomon ish tilab orqali o'tkazilgan gunohlarning hammasi suv bilan yoki suvning oxir tomchidan chiqib ketadi. Shundoq qilib, bu kishi tahorat qilib bo'lguncha hamma gunohlardan pok bo'lib ketadi." Sahih Muslim 247 hadis. Abdullah ibn Sudabihi radhiyallohu anhu rivoyat qilganki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Mo'min banda tahorat qilish uchun og'zini chayqaganda ig'ir gunohlari undan chiqib ketadi. Bundan so'raganda bunun sababli günahlar ondan çıkıyordu. Yüzünü yuvganda yüzünün günahları yoki kirpiklerinin astiki günahları çıkılmaya çıkıyordu. İki kolunu yuvganda kol arqali sodir qilgan günahlar taki tırnaqlarning tegidagi günahlarga çıkılmaya çıkıyordu. Beşik masal qilganda bosh arqali sodir qilgan günahlar boshdan tortib taki iki qo'lqo'dagi günahlarga çıkılmaya çıkıyordu. İki putini yuvganda putining günahları iki putidan boshlab taki tırnaq ostilaridagi günahlarga çıkılmaya çıkıyordu. Andın okulan namazı ve mesulun basma kalemleri suyun servisini aşırtılan netleme katardı buludu. Nesai bir üçüncü hadis Allah'ın söylediği. Diyarimizde tamam çeşit taharet sunudu diyen hüküm oturup çıkan ve tarqalgan emniyette taharet sunudu diyen bu hüküm kişilerin tamakini nefretlendiriş, tezdiriş maksida ba'zilar yaxshi niyatdan o'ttirib chiqib qo'ygan bir gap xolos. Xuddi burunqi davrlarda ba'zi so'zlarning fazilatli qira'at to'qiganlardan va yolg'onlarni nima uchun to'qidim deb so'raganda, ular kishilar Qur'onni o'qimaydigan bo'lib ketgachga, ularni Qur'onni qiziqtirish maqsadida bu hadisni to'qqigan deb so'zlagandeklar, ularmi shar'iy jihatdan isbotlangan bir hukmni kishilarning tamoqqa qilish maqsadida yaxshi niyatdan chiqargan. Lekin bu hukm yaxshi niyatdan chiqargan bo'lsin, baribir xato hukmdir.
maqsadlik chiqarilgan bo'lsa intayin ig'ir jinoyat yozilmagan xatarlik hukmdir. Chunki bu bir tarafdan Alloh taoloning hukmini qismatga tajovuz qilganlik, yana bir tarafdan tamakini tashlanmagan, ammo namoz o'qitgan musulmonlarning namozini tashlashiga sabab bo'lganlikdir. Xuddi tahorat sundu degan kishi tomosha etgan kishiga sen tamakini tashlanmagandan keyin namozini tashla degandekla, men shaxsan tamokat chekirgan namoz o'qigan musulmonlarning namoz vaqti kelganda tahorat bilan tomosha etib qolgan edim deb ya namoz o'qiyvermay ya tahoratni namoz o'qimay qazo qilayotganligini ko'rgan. Yana qarsoyni qilib namoz vaqti kelganda tahorat qilib ketdi deb yon tahorat qilish ilg'ir kelib namoz o'qiganlarni ko'p ko'rgan. Bu amaliyotda jamiyatimiz ko'p uchraydi. Chunki tamakining haromligini bilib turib tashlanmagan kishida odatda namoz o'qishda ma'noda o'rinliq, susluq ham qarash mavjud. Natija tamakini tashlamay namoz tashlash bo'ladi. Albatta tamaki chekishga tahorat sunnadir ekan, tashlamasak namoz vaqti o'qilmay qoldi ekanmiz deb tamakini tashlashlarimiz mavjud bo'lsa kerak. Lekin tamakining o'rniga namoz tashlash haqida ko'proq ko'rilgan. Tamaki chekadigan musulmonlarga deyilganimiz shuki, tamaki chekish harom ishlardan bo'lg'achqa davomli tamaki chekish kishini fosiqlashtiradi, tanni kasal qiladi, boshqalarga zarar yetkazadi, iqtisodni kuydiradi, qiyomat kuni isrof qilgan iqtisod hisobini berishga duchor qiladi. Shunga buni qilgan kishi tavba qilib qayta chekmaslikka tirishishi kerak. Tamaki chekishni tashlab bo'lolmagan taqdirda namoz vaqti bo'lsa darhol tahorat ilib, tahorati bo'lsa og'zini chayqab deb masjidga kirib jamoat bilan namozni vaqti o'qisa bo'ladi. Tahoratning ustiga tahorat ilib tehim afzal. Tövəndə Hazret zaman alimlərdən mərhum Şeyx Abdullah ibn Baz və Abdullah ibn Süleyman Əlməni qatarlıq alimlərinin və yana Saudi Arabistan lejnə daim fətvalarının tamakini taharat tutulmayarlıqı vergan fətvalarını birlə qısırıb qoydum. Hazret zaman alimlərdən mərhum Şeyx Abdullah ibn Baz fətvası tamakini taharatını tutulmaydı. Lakin o haram sesmesi olub, onu təşləş vacib. Amma bir kişi onu çeksin namaz oqsa, namaz zikir bulup ketmeydi. Taharatını sunulup ketmeydi. Çünkü bu üsmüklerinin bir türü bu fakat ziyarlık olmalık yaptığında aram kılmandır. Saudi Arabistan Lejden Daim Fetva Komisyonu fetvası. Sol, türlük tamaklarını tutulan kişiye şeriat hüküm kandak. Men tamak çekimen, mazlinin adın tolğan anılarında meşrik girmen. Bunda kahvalda men kayıt taharat yaşım gerek mi? Yaki ağzımdan çayqastan bulamda. Men tamakını köküzükten köptür tutarlalıktan bilimen. Cevabı bağlı hamdü sana Allah xasdır. Tamakin ziyarlı qolğanlıq ziyaretini çekişi aram. Bunun zəhri köptür. Satqan kişi fasıq hesablandı. Tamak çekiş bilen taharetini qayta iliş gerek olmaydı. Lekin ağızdaki sıqıraqını bir nesinin yoqda ötüş gerek. Şundaqla Allah Teala'ga bu qılmıştın tövbe qilish gerek. Hazır zaman alimlerden Saudi Arabistan katta alimler ayeti adası Şeyh Abdullah bin Süleyman Əlməni fetvası. Sual, tamaka çilim çekiş taharet sunduramda cevabı. Tamaki çekiş taharetini sunulmaydı. Hazır zaman tunulğan kısmına salim doktor ve Hüzeyir'in fetvası. Sual, yo'ldoshim tamakini bek ko'p chekadi. U orqali tamak chekganda tahorat qilinish kerakmi? Javobi, tamak chekish yomon ko'rilgan ish, zarari isbotlansa harom bo'ladi. Lekin har qanday ahvolda tahorat qilinmaydi. Tamak chekishdan uni cheksa tahoratni yanglish talab qilinmaydi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 206-bet 31-savol. Shuni holatda bola emitishning va boshqalarga qarashning hukmi. Savol. Assalomu alaykum. Jumadan keyin yuyinmasdan bolasini emishsa bo'lamdi? Junub holatda boshqalarning yuziga qarashgan bo'lmaydi degan gap to'g'rimi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Sog'lik hamdu sana Janobi Alloh qolsin. Shundaqla payg'ambarimizga, oila a'zolarga va uningga taklif qiyomatgacha ergashganlarga ko'p salomlar bo'lsin. Jumadan keyin g'usl qilmay turib qo'yilsa, ona tomoq tayyorlasa, yegizsa, shunaqa junub holatda bolaning og'zini o'zi qarasa bo'laveradi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyatini bunday degan. Junub bo'lgan holatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'shga qo'yib, qo'limni tutib meni o'zi bilan birga etmoq bir joyga kelganda o'ldirdi. Men sug'urib tutib uyimga kelib g'usl qilsam, Rasululloh o'ldirdi. Rasululloh nega ketding Abu Hurayra dedi. Men Rasulullohga ahvolni aytsam, Rasululloh subhanalloh Abu Hurayra, menga degan nechta bo'lmaydi dedi. Sahihayn Buxoriy 285-hadis, Muslim 371-hadis. Qatada rivoyat qildiki, Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ularga mundoq so'zlab bergan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir kechada hamma ayollarni aylanib chiqdi. U kunlarda Rasulullohning 9 ayoli bor edi. Sahih Buxoriy 287-hadis. Muslim rivoyatida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hamma ayollarni bir o'qsidan aylanib chiqdi deb kelgan.
Sahih Muslim 309 hadis. Hatta Cünüp Adem taharatını oturup kan aldıksa, tırnaklarını alsa, çişini sürse durur degan. Sahih Buxoriy Cünüp Ademning boshqa boshqalarga yuri va taalluq to'g'risida degan bab. Bunun ustiga shariatimizda bola yemitish uchun junublikdan so'rashni shart qilgan biror ko'rsatma yo'q. Agar unda holatda bola yemitish bo'lmaydigan bo'lsa, har oila tushirgan bunday bir ish qisqarsa albatta cheklanib qolgan bo'ladi. Albatta junub holatda bola yemitmas bo'lgan ayol ko'ksini yuvitib, yumishsa texim yaxshi. Bola yig'lab qolmasa kichik tarat elitib yoki g'usl qilib o'tib, ondan yumishsa texim yaxshi. Buning afzalligida mustaqillik gap yo'q. Lekin unda qilmaysiz yumush bilan yoki boshqa bo'lmaydi. Junub holatda uxlashdan burun g'usl qilishning mustaqilligini tuyanlikka tasavvur Abu Salama rivoyat qilib deydi-ki, men Oysha radhiyallohu anhadan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam junub holatda deb so'rasam, u kichik tarat elitib uxlaydi dedi. Sahih Buxoriy 286 hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Umar ibn Xattob Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan birimiz junub holatda uxlash bo'lamdi deb so'radi. Rasululloh junub holatda uxlash bo'ladi dedi. Sahih Buxoriy 287 hadis. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday degan. Mening kechalar ihtilom bo'lib qolganligim haqida dadam Umar ibn Xattob Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan buyruq so'raganda, ona avrton yuyib, tarat elitib ondan uxla degan. Sahih Buxoriy 290 hadis. İmam Nevevi bunday deydi. Bu vaqtda kelgan hadislardan chiqqan mazmun shuki, junub kishi uxlasa, yeb ichsa, g'usl qilishdan burun jima qilsa bo'ladi. Bu barliq olimlar o'rtasida birdek ittifoq bo'lgan masala. Yana olimlar junub kishining badani bilan tayyorlangan pokizlikqa birdek ittifoq. Bu hadislarda yana yuqori ishlarni qilmoqchi bo'lgan kishining kichik tarat elitishi va avratini yuvishning mustahabligi chiqadi. Shariy Sahih Muslim 3.217 bab. Junub, ayizlar ve nifaslarının bedeninin ismi İmam Nevevi yanımda degan. İmamlarımız şundakla başka alimler Junub, ayizlar ve nifaslarının beden azaları ve terlerini izlemez faktör. Bunun da alimlerin ortada göz karşı okşaması yoktur. El-Mecmu 2.170 bab. Agar ularning bedeni necis bo'lgan bo'lsa, xamir yug'urish, tomoq yetish, choy damlash, boshqalar bilan ko'rishish, bola yemitish, real bir karavot yetish, suv ichish qatorliq ishlar cheklangan bo'ladi. Amniyatda islom ko'rsatmasida bunday chekim yo'q. Yana junub holatda boshqalarga qarash, boshqalar bilan parangishish, boshqalar bilan ko'rishish, qon oldirish, soch tirnoq ilish, bolalarni emitish yoki tomoq yegirish yoki junub kishiga qarash qatorliq ishlar joizdir. Avamın nas itikad qilganlik junub holat boshqalardan ko'rishsa junub kishi qarab so'z falokat bo'ladi yoki obat kiraydi yoki nasbasidir deganda qarashlarning islomda asosi yo'q. Bular faqat yahudilarning ixtiyoran qarashi bo'lishi kerak. Chunki yahudiylar ayizlar ayolni nejis deb qaraydi. Junub kishi g'usl qilishni kichik turish bo'ladi. Kecha yoki kunduz har qanday vaqtda jima yoki islomning orqasida darhol g'usl qilish vojib bo'lmaydi. Faqatla hadislar kelganda tomoq yemoqchi yoki ichmoqchi yoki uxlamoqchi yoki qayta jima qilmoqchi bo'lsa, bedendeki şaltaqni tozaltib kichik taraf elitishni mustahab bo'ladi, vojib emas. Ammo namoz vaqti bo'lib qolsa yoki namoz vaqti chiqib ketishi ehtimoli bo'lsa, darhol g'usl qilib namoz o'qish vojib bo'ladi. Umuman boshqa bir aldirashchilik yoki sabab bo'lmasa, g'usl qilishga aldirish afzal. Chunki har vaqt tahorat bilan turish yaxshidir. Tahorat bilan tursa kishi o'lib ketsa, junub holati o'lib ketmaydi. Rahmat berishlarmi qochmaydi. Keyin g'usl qilay deb ko'chirgan bo'lsa, boshqa jiddiy bir ishlar bo'lib qo'yib g'usl qilmay qilish, namoz o'qilmay qilish ahvollar ko'riladi. G'usl qilmay turib qayta jima qilish bo'ladi. Bunday ahvolda ayolni yutib kichik tarat elitishi mustahab. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Biringlar ayoldan qayta munosabat qilmoqchi bo'lsa, kichik tarat elitsin." Sahih Muslim 308 hadis. Junub holatda bir narsa yeb ichib bo'ladi. Hazrat Oysha radhiyallohu anha bunday degan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam junub holatda yeb ichmoqchi bo'lsa, ikki qo'lini yuvib, onda yeb ichadi. Musnad Ahmad 247 hadis. Bu hadisni junub kishi yeb ichmoqchi bo'lsa, qo'lini og'zini joyqotadi deb qaraganlar dalil qilgan. Katta tabiiy Said ibn Musayyib bunday degan: junub kishi bir narsa yemoqchi bo'lsa, ikki qo'lini yuvib, og'zini joyqotib yeydi. Mujohid va imom Zuhriylarmi ikki qo'lini yuvib yeydi deb qaragan. İmam Ahmed'e şuna qaragan va chunki tahorat oldi degan hadislar uxlamoqchi bo'lgan kishilar kelgan degan. Musannafi Abdurrazzaq 1081-1083 numar. Al-Mughni 1-Muslim 1-91. Naylul Awtar 1-273 bab.
Başqa alimlar namazga tahorat algandek tahorat edip ondan yepiştiriyor dep qaragan. Çünki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem junub holatda yepişmesi qilmoqchi bo'lsa, odatdagidek tahorat alatdi. Sahih Muslim 305 hadis. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem junub kishi yeb ichmoqchi bo'lsa, yoki qilmoqchi bo'lsa, tahorat edip shunday qilishni qildi. Sunani Abi Davud 225 hadis. Albani aciz bahalagan. Bu ikki xil hadislarni mundoq qilib bo'ldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ba'zida mal tahorat qilgan tahoratda ba'zi ikki qo'lni yuvish bilan bo'ldi qildi. Lekin bu yepishga xos ahvol. Ular yoki qaysi ma'qulmas bo'lgan chog'da namoz tahorat oladi deb aniq kelgan narsa bo'lg'achqa, ondan buning ikkidan biri hadis bo'lmoqcha, qilmoqchi yoki qaysi ma'qulmas bo'lganda namoz tahorat oladi. Neylul Avtar 1-270. Demek bu hadisler bundaq taharet edilmesinin mustahabetini bildiriş bilen sizge taharet almasının caizliğini bildirdi. Bazı alimler taharet almayı undaq qilish makruh yapma qaragan. Şer'i Sahih Muslim 3-217. Vallahu alem. Fetvalar Mecmuası Taharet ve Tayammum babı 32. sual Yuşurun közlük taqaş hükmü ve taharet tesiri. Sual. Assalamu alaikum hürmetli ustaz. Hazır qo'yilib qarab ko'zdan ishik silib olgan ko'zoynak taqash qilib qoldi. Mashg'ul yoshun ko'zoynak silib taharat olsa durish bo'landi yoki noqson aytamdi. Cho'qim uni elitib ondan taharat edish kerakmi? Bu xil ko'zoynakni to'la elib silib taqsa ko'zal ulanib qolish ehtimoli yuqori. Mushaqdagi yana bir savolim, bu xil yoshun ko'zoynak ikki xil bo'ldi. Biri yiroqni ko'rmaydiganlar uchun yasalgan bo'lib, biroz kiradi. Yana bir xili faqat sunnat uchun yasalgan bo'lib, her xil rangli bo'ladi. Ko'zning rangini o'zgartirib chiroyli bo'ldi degan maqsadda sunnat ustida taqashni siraytib hukm qilmoq, bu Allohning yaratishig'iga shukr qilmoqlik bo'ladi qilmoq. Alloh rahmat qilsin. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd va sano Janobi Allohga bo'lsin. Shundoqla payg'ambarimizga, oyat va o'ttirg'a va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Oldi bilan bu turli yushirin ko'zoynaklarning hukmi ustida to'xtalayli. Bu yangi nesil bo'lg'achqa qadimgilar vaqt to'xtalmagan. Hozir zaman olimlar izlangan. Bu turli ko'zoynaklarning rangsizligini tibbiy maqsadda taqib turish. Bunda ham ittifoq. Ammo zinnatlanish maqsadida taqash maqsadida ko'z qarash o'xshash emas. Bir qism olimlar buni bir narsa o'tishni harom deb qaragan. Bu sabablar ichida Allohning rizqini o'zgartirish orqali shaytonning deb ushlaynash, so'g'ilmoqchi bo'lganlarni aldash, ko'zga ziyonli bo'lishi degan sabablar bor. Sen sabablar tutun daimi 17-133 saati var. Yani bir kısım alimler to'yqilmoq bo'lganlarni aldash yoki yerlarga yasinish yoki ko'zga bo'lmagan ahvolda jaiz deb qaramoqda. Buni Allohning rizqini o'zgartirishga kirmaydi. Bu xuddi lav mangizni bo'yab kirim qilmoqchi deb qaragan. Tibbiy jihatdan aytganda ko'z muhtoj bo'lmaydigan aynakni ko'zga taqib olsa, ko'z yangilaydi ekan. Bunimi uzun muddat ishlasa yangilash turganligi gap. Menimcha ko'zning ichiga aynak taqib zinnatlanish ortiq zinnatlanish bo'lsa, faqat zinnatlanish uchun taqsa yangilash jihatdan chetdan qarash jalliq ko'rinadi. Bu turdagi ko'zoynakdagi ranglar ko'zga ziyonli ekanligi, ba'zi shirkatlar bu turdagi ko'zoynakning sifatsiz hisoblarini yasaydiganligi bir haqiqat. Shunga bu ishlatmagan tuzuk. Endi buni taqqanlarning olgan tarixi kelsak, bu turli ko'zoynaklar bilan taharat olsa taharat bo'laveradi. Chunki ko'zning ichi taharat olganda yuvish kerak bo'lgan joylarga qatorga kirmaydi. Ko'zning ichini taharat olganda yuvish vojib bo'lmaydiganligida olimlar orasida ixtilof yo'q. İmam Şafii rahmatullohi alayhi mundoq degan: taharatda yuvish vojib bo'lgani yuzning ichki tarafi emas, tashqi tarafi ekanligida, kishining ko'zning yuvishning yoki ichini chayqashning kerak emasligida birasining qarashda bo'lganligini bilmayman. El-Um 1-tom 24. Demek göz içi su kirgizip yuvish taharatning sharti emas, hatto mustahab ko'rishmi emas. Belki tefe alınan kızın işini yuvishni makruh deb qaragan. Chunki buni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qilmagan. Ham bunday qilish ziyonli. Al-Mughni 1-76. Ko'zdagi oq chapoq yo'qligimi nejis emas bo'lg'achqa uni yuvish kerak emas. Vallohu a'lam. Fetvalar Mecmuası Taharet ve Tayammum babı 33. sual. Yel çıksa istinjasiz taharat edish. Sual. Assalomu alaykum. Yel chiqsa istinjasiz taharat qilish bo'lamdi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamdisana Janobi Allohga bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimizga, oyat va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Yel chiqsa cho'ng yoki kichik taharat qilganda sinagandek taharat so'nib ketadi. Abdullah ibn Zayd al-Mazini radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday degan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga namoz o'qitib yel chiqib ketgandek tug'ilgan odamning ahvolini aytib,
Bu kishi namoz to'xtatdi deb so'raganda Rasululloh yo'q, ovoz anglaganga yo'q turgan qadar degan. Istinja degan fuqarolarning islohida oldi orqasi taraf yo'ldagi maynatlik qo'ltiqni chalma yoki suv bilan yo'qotishdan iborat. Umdatul Qari 2.2 Bu sebepten istinja degan cho'ng yoki kichik taraf sindirganda kerak bo'ladi. Faqatla yelchisiz bo'lgan najosat bo'lgandan keyin istinja qilish kerak emas. Bu barliq olimlarning birdek qarashi. Balki texi Hanafiy mazhabda agar cho'ng yoki kichik taraf chiqmagan ahvolda yeldan istinja qilish bidat deb qaralgan. Bu ularning nazarida haromlikni ko'rsatadi. Al-ixtiyor birinchi mutlaqun. Unda bo'lishi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnati yeldan istinja qilish kelgan. Bunun asasen yel çıkıp geçse taharet soğuk ediyor. Kayıt taharet olması olsa ısınca kılmayla yüz kollarını yiyip, ağız burnunu çayqap, beşik meşrek kılıp taharet edilesi yani destur koyusu buludu. İmam İbn Kudame mındaqdaydı. Kutluğan yak yel çıkıp geçken kişiye ısınca koş gerek emez. Bunun da birer alımının başka bir karşıbalıkını bilmeyimiz. İmam Ahmet Rahmetullah aleyh mındaqdayken, Allah'ın kitabı da yak Peygamber aleyhisselamın sünnüsünde yelden ısınca kılış yok. Fakatla ısıncası taharet edilmesi gerek. El-Mu'ni 1. tom 100. bet. İmam Malik mu yelden istinja kılmaydı. Eğer çoğun yoki kichik tarat kılsa, aşı meynat nesi çıkan jayının özünü yüyesson. Kichik tarat kılgan bolsa, suyli göre ıgılınlar, çoğun tarat kılgan bolsa, şu orunlar degen. El-Mudavvana 1. tom 8. bet. İmam Nevevi mundaq degen, barliq alimlar yelden, uyqudan, ayollarını tutuşdan ve zekanı tutuşdan istinja gerek emas. İkiga birdek ittifaq. Şialarning ba'zilaridan istinja vojib bo'ldi deganlikka kelgan bo'lsa-mu, Şialarning qarshiligi hisob qilinmaydi. Shayx Nasr Intihob degan kitobida yuqoriqilardan birisi uchun istinja qilish qolsa bidatdir degan. Jurjani yeldan istinja qilish makruh bo'ladi degan. El-Majmu 1. tom 216. bet. Vojib deb qaragan Şialar Zaydiya mazhab bo'lib, ular yeldan istinja qilish vojib deb qaragan. El-Bahruz Zakhar 2. tom 52. bet. Yelden istinja qilmasin bo'ladi deyishning dalili faqat Qur'on yoki hadislar bir narsa vojib deb belgilaydi. Istinja qilishni vojib deb qaralgan biror oyat yoki hadis yo'q. Uyqudan qo'rqqan kishi uyqu asnosida yel qo'yib berishdan xoli bo'lmaydigan turuqliq Alloh taolo tahorat qilish oyatida uni istinja qilish buyurgan. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Namaz oturmak olsanlar yüzünlerine kolunlarını ceyniklerine suyunlar, beşonlarına mesih kılıp putunlarını uvaşkanlarına suyunlar. Maide suresi 6. ayet. Onun üstüge yelinin pırpek sesi olduğunu bilen onun nidismatı yok. Eğer onun istinja kılış gerek olan olsa, o tekken işlemini yürüyüş gerek olan olacaktı. Bazılar bu meselede yelden istinja kılış olgan kişi bizden emas degen hadisini telli kılan bolsa-mu, bunu İbn Adi el-Kamil degan kitabda rivayet kılan bulup, raviler işte aciz kişiler bolsa bu intayin aciz hadisdir. El-Kamil 35. bet. Irva-ul Galil 1. bet. Eğer yel çıkkanda, yel çıkkan joy quruq bolsa, istinja qilish ketmaydiganligida makruh yoki bidatligida alni yuqori bayon qilingandek ittifoq. Ammo nem bo'lgan taqdirda ba'zilar yel chiqqan joy nem bo'lsa-mu, istinja qilish yoki vojib yo mustahab emas degan esa, yana ba'zilar yel chiqqan joy nem bo'lsa, istinja qilish makruh bo'lmaydi degan. Bu nem bo'lgan ahvolda istinja qilish bo'lganligini ko'rsatadi. Yuqoriqilarga binoan amaliy turmushimizda yel chiqqan joy nem yoki o'l bo'lsa, istinja qilish bo'ladi. Chunki nemlik bir az najosat moddasining borligiga dalolat qiladi. Buni har kishi o'z avvali qarab mo'ljalasi bo'ladi. O'zini ichib sürib ketish ahvoli bo'lganda, yel bilan birga bir narsa silsa istinja qilishdan tuzuk. Ba'zi kishilar namoz vaqti bo'lmagan chog'da cho'ng kichik tarif qilib istinja qiladi. Keyincha namoz vaqti kelganda namoz qarat almosh bo'lganda qayta istinja qilish lozim deb o'ylab qilib, qayta istinja qilyotdi. Aslida bunday qilish kerak emas. Chunki cho'ng yoki kichik tarif chiqqan o'rinni pokizlab istinja qilayotgandan keyin tarif chiqqan o'rin pokiz bo'lgan bo'ldi. Bunday ahvolda qayta cho'ng yoki kichik tarif qilmasa, u yer meni to'lib ketmaydi. Natijada tahorat almosh bo'lsa, qayta istinja qilish kerak bo'lmaydi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi tahorat va tayammum babi 34-savol ikkalab qo'ygan kiyimda namoz o'qish. Savol: Assalomu alaykum. Bizning bu yerda insonlar pistlarni agashtirib mavdu. Bu pistlarni haydashda ba'zi yo'l bo'yida bekatlarda mashina chaqirish va boshqalar bilan mashg'ul bo'lganda kelib ishtimning hisoblarini yig'ib qo'ydi ekan.
Ушундай ahvolda ijtimoiy e'tiqoddan yurib, 8 qadamda so'qilib yondiq yoki odatga ustalib qoqilamdi. Ушундай ahvolda ba'zida itni va egisini tillab qo'yman. Bu qilmishim gunohga yotamdi. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamdu sana Cenab-ı Allah olsun. Şundaqla Peygamberimizge, ayet oğuzlarına ve onunla taki kıyamet kişilerge dursunlar bolsun. İtinin şölge yuqqan yoki ihtilaf qilgan kiyim meynat bo'lib chiqqan bo'lg'achqa, ko'pchilik anlarning nazarida kiyimning meynat bo'lgan yerini yetti qatim yuvish kerak. Shundoqla itning burnidagi suyuqlik va suydagi yoki qo'qi yo'q qolgan ahvolda yetti qatim yuvib tozalash kerak. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday degan: qachonlarga it chepilib qo'ysa, uni yetti qatim yuvinglar. Sayyin Buxoriy 872 hadis, Muslim 279 hadis. Yana ba'zi rivoyatlarda dastlabki bir qatim to'pi bilan, yana bir rivoyatlarda 7 qatim to'p bilan, yana ba'zi rivoyatlarda 8 qatim to'p bilan deb har xil kelgan. Sahih Muslim 279-280 hadislar. 7 qatim yilganda bir qatim yoki yana bir qarashda 8 qatim to'pa yoki to'pining o'rnida turgan sutun o'xshash narsa bilan yuyiladi. Olimlarning yana bir qarashida ichki shilgini boshlanganlarga o'xshash 3 qatim yuvish bo'ladi. İmam Malik, Davud, Zahiri qadarlıq bir qism alimlarning nazarida ichki yo'q qolsa kiyim mehnat bo'lib ketmaydi. Uni mehnatga emas, yuvitish ibodat deb qarab, yuvitish mustahab. El-Majmu 520 bet. Elbette ko'pchilik alimlarning qarshi daliliyatning ham kuchli. Buning ustiga ichki odatda usullarning intan qismatini o'ziga oladi. Şuna meynetki yoki mikrob tarifi ig'ir bo'lsa kerak. Agar yuvish imkoniyati bo'lmay yoki boshqa poklik kiyim almashtirish imkoniyati bo'lmay namoz vaqti chiqib ketgan bo'lsa, meynat kiyim bilan namoz o'qish bo'ladi. Ba'zi odamlarning qarashida keyin poklik kiyim topganda namoz qayta o'qidi. Ba'zilarning qarashida qayta o'qimsa bo'ladi. Agar tozalalaydigan yoki boshqa poklik kiyim almashtiradigan turuqliq shu meynat kiyim bilan namoz o'qigan bo'lsa, namoz batil bo'lib poklik kiyim bilan cho'qim qayta o'qish lozim. Namoz o'qiyotgan odamning qutini ichkalab qo'ysa, ko'pchilik alimlarning nazarida namoz bekor bo'lib ketadi. Bunday ahvolda namozni to'xtatib, poklatib, ondan qayta boshlash lozim. Agar burnini yoki bedanini tekmay yaqin birab qo'ysa, yoki bedanini tekkan taqdirda quruq bo'lg'achqa namlik o'qigan bo'lsa, kiyim yoki bedanga shulgi yoki banqis o'qigandan keyin kiyimni yuvish kerak bo'lmaydi. Tillig'iniz gunohga yotsimi, musulmonlarning aloqalarda boshqalarga yaxshi ta'sir qoldirish jihatda yaxshi bo'lmaydi. Vallohu a'lam. Fetvalar Mecmuası Taharat ve Teyammüm babı 35. sual qanchiq bilan taharat sunush. Sual: Assalomu alaykum. Pichoq kesish yoki bir narsa kirib ketish yoki jarohatlarni siqsiriq qanchiqda taharat sunamdi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamdu sana Cenab-ı Allah olsun. Shundaqla Peygamberimizge, oila avvatlarga, onunla ta qiyomatgacha kechkilarga durust salomlar bo'lsin. Qon va boshqa narsalar bedenidan chiqib oqsa, ondan taharat sunduradi. Oqmasa sundurmaydi. İmam Züfer rahmetullah aleyh adetki nijasat çıkılan joylarga o'xshitib qanchiqsa aqmısını tarixinde deb qargan. Azg'ini qanchiqsa tarixinde degan qarash Mujohiddan rivoyat qilingandir. Oqqan qonning tarix sundurdiganligi İmam Abu Hanifa, Abu Yusuf, Muhammad, Ahmad ibn Hanbal ve İshaq ibn Rahowi qatorliq olimlarning qarashidir. El-Mecmu 263 bet. Ular bu delillar qo'ygandir. Hisham as-Surgada rivoyat qildiki, Ayşe radhiyallohu anha mundaq degan: Abu Ubaysning qizi Fatima Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yanına kelib, "Ya Rasululloh, men ezgillardan kiyinma qon to'xtamaydigan, davomli qotolmaydigan ayolman. Namozni tark etamdim" dedi. Rasululloh: "Yo'q, bu bo'lsa tomirdan chiqqan turgan qon, hayz emas. Odatimiz bo'yicha hayz kelganda namozni tark eting. U kunlar o'tib ketganda o'zingizning qonni yutib, o'z qilib namoz o'qing" dedi. Hisham bundaq deydi: Atam meni ondan her bir iznin vaqti kelgicha her bir namoz uchun bir qism tarif eding degan. Sayyin Buxoriy 228 hadis, Muslim 333 hadis. Bu hadisdagi ondan her bir iznin vaqti kelgicha her namoz uchun bir qism tarif eding degan ibora Urvanın so'zi bo'lmasdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zi kelki muayyanlashidi. Imom Tirmiziy shuni sahih degandir. Sunan-i Tirmiziy 125 hadis. Bu hadisni Hanefi mezhep alimleri bundaq dalil qilgan. Bu hadis taharatning sunishiga qonning tomirdan chiqqan sebab qo'yib ko'rsatgan. Bedandan chiqqan qonlar bo'ladi ekan, u tomirdan chiqmay qolmaydi. Chunki tomirlar bedandan chiqqan aqilgan joylardir. Unda Buxoriy 3-tom 144 bet.
Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a rivayet kılındaki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: namozida qayqilgan yoki burni qonab ketgan yoki yondirgan yoki mazi chiqqan kishi qaytib berib tahorat elib kelib gap so'z qilmasdan namozini kelgan yerida almashtirib o'qisin. Sunan ibn Majah 1221 İmam Ahmad ve Beyhaqi bu hadis mursal deb bağlagan. Albani arz deb bağlagan. İmam Zeylai ve İmam Muhafız İbn Hacer dedi: Abdullah İbn Ömer radıyallahu anh'manın namazda turup burnu kanap kesse, berip taharet edip gap söz kılmasdan qaytib kelgen niyetinde alması okullukta sayı sabittir. Bunu İmam Malik, onun İmam Şafii rivayet kılgan. Yani İmam Şafii bu haberine başka taraftan Hazreti Abdullah İbn Ömer radıyallahu anh'manın kimki namazda turup burnu kanap kesse, yoki mez gelse, yoki qilsa chiqib ketib tahorat elib kelgan yerdan olmasa qo'ydi deganligini rivoyat qilgan. Buni imom Abdurrazzoqmi Muslim yaqin mazmunda rivoyat qilgan. Yana imom Malik Said ibn Musayyibning namoz o'qiyotganda buni qonab ketganda Hazrat Ummu Salama radhiyallohu anhaning huzuriga kelib tahorat elib qaytib berib namozini o'qiyotganligini rivoyat qiladi. Yana Abdurrazzoq Ali radhiyallohu anhuning birinlardan bir narsa sodir bo'lsa yoki burni qonasa yoki qayqilsa ketib tahorat elib kelgan yerdan almashtirsin, gap so'z qilgan bo'lsa yonboshdan boshlab qo'ydi, bo'lmasa burni o'qilmay hisob bo'ladi deganligini bir qancha rivoyat qilgan. Bu rivoyatning sanadi sahihdir. El Muvatta 138 bet 79 numar, Musannafi Abdurrazzoq 309 bet 3609 numar, El Cevher en-Naqi 256 bet, Nesbur Raya 142 bet, Ed-Diraya 132 bet. Ez-Zaxira ve Qazixon fatvalarida buni deyilgan. Tishigan narsada yoki tish o'tkazib qon asirini ko'rgan bo'lsa, qon orqali ma'lum bo'lmasa tahorat qilinmaydi. Tish ko'rg'uchqa qon asirini ko'rgan bo'lsa o'xshash. Yana Al-Haviy ta'kidlashicha Ibrohim tishlarining ortidan chiqqan qon haqida so'raganda buni degan. Joyi ma'lum bo'lib, oqqan holatda bo'lsa tahoratni sindirdi. Ham u necha bo'ldi, qayerdan chiqqanligi ma'lum. Chiqqanligini bilmasa tikizdan chiqqan bo'lsa, qaysi bo'lsa shu hisob bo'ladi. Şerhul Münye Elebi İmam Malik ve Şafii qatorliq olimlar oqqan qon tahoratni sindirmaydi deb qaragan. İmam Malik ve Şafii qatorliq olimlar oqqan qon tahoratni sindirmaydi deb qaragan. Jabir radhiyallohu anhu rivoyat qilishicha, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Sa'atur Riqa g'azotida bo'lganda bir odamga bu vaqtdagi sahoba Abbad ibn Bashir radhiyallohu anhudir. Fathul Bari 281 bet. O'q tegib qancha ko'p chiqib ketgan bo'lsa-mu, ruku sajdasini qo'yib tomlashtirib bergan. Sahih Buxoriy odamning oldi kendan chiqqan narsa tarixini deb qaragan kishi degan bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday cho'naqadan xabar unga qilganing to'g'ri bo'lmaydi deganki ma'lum emas. Xato qilgan bo'lsa, albatta uni qilgan bo'ladi. Naylul Avtar 232 bet. Emniyette İmam Nevevi aytgandek, tahoratning qanchiqish, qayqilish, namoz turib qilish bilan sunnatligi, yaksunmaydiganligi haqida sahih bir hadis yo'q. Xulasatul Ahkam 1-1 bet. Qanchiqsa tahorat sunmaydi degan qarashlar yana bundan dalil qilgan. Hasan Basri musulmonlar yerda rahat namoz o'qib kelmoqda degan. Tavus Muhammad ibn Ali Ata va Hijaz xalqi qonga tahorat etmaydi degan. İbn Ömer radhiyallohu anhu yuzga bir ton taniqlikni siqib qanchiqqan bo'lsin tahorat qilmagan. İbn Abi Avfa radhiyallohu anhu qon tupuribmi namoz o'qirgan. İbn Ömer radhiyallohu anhu bilan Hasan Basri qon oldirgan kishi to'g'risida qon olgan joyini yuvas bo'ldi degan. Sahih Buxoriy odamning oldi kendan chiqqan narsalar tahoratni sindirdi deb qaragan kishi degan bor. Lekin bu rivoyatlarga Hanafi mazhab olimlari bunday javob bergan. Hasan Basriyning musulmonlar yerda rahat namoz o'qib kelmoqda degan so'zi qon oqsa tahorat sunmaydiga dalil bo'lmaydi. Chunki yerda rahatda deganidan namoz o'qiyotgan chog'da qon chiqib turadi degan mazmun chiqmaydi. Yarısı bir kişi yarı cevabını namazını taşımaydı. Belki yarısının binasından çıkıp bekçen koyup okuyordu. Şundak ahvalda mı yarısının binası çıkıp olsa çıkışı bilen taharasını tutuyor. Demek Hasan Basri'nin bu sözünün meyvesi kan akman alette yarısının namaz okuyuyordu diyen burada. Bunun delili şu ki İbn Abi Şeybe Musannafisi de Hasan Basri'nin isnat bilen rivayet kılışça o kan ve fakat aksan ahvalda taharasını da qaragan. Musannafi İbn Abi Şeybe 1-1 bet 1959 numar.
Bu Hanefi imamlarının karşıda da özü bulup, karşı koyduğu Hanefi mezheplerinin farklıdır. Tavus ve başkalarından kelgen rivayet kan yakıp dursun tarihsizmaydı diyenini bildirmeydi. Şunda bolgan takdirdimi, bunu delil koyup gözetkenler tabiinin şekli hüccet kılıçıda barmaydı. İmam Ebu Hanife rahmetullah aleyhisselam'a hüccet de barmaydı. İmam Ebu Hanife'den nakıl kılınışça, bu tabiinlerime biz okşaş kişilerdir. Yani biz onların itaatı boyunca amel koşmamız gerek emez. Belki bizim onlara okşaş itaat kılamayız degan. İbn Ömer radıyallahu anh'manın iki bir tıldarlıqı çıkıp, ondan kan çıkan olsa mutarat almagan degan rivayet bolsa, bu Hanefi mezheplerinin delilidir. Çünkü ular kitaplarda çıkılgan kan bilen tarasılmaydı. Tarasılmış çıkartılgan kan bilen buludu. Çıkan kan bilen buludu dep moyeleştirgen. İbn Abi Evfa radıyallahu anh'ma kan tükürüdünden bizim zamlaştırıvergen. Diğer rivayet gelsek, bunun kançısı tarasılmaydığı delili yok. Çünkü tiş aralığından çıkan kan tükürük bilen anlaşkan ahvalda qaysi köp bolsa şöyle hesaplaydı. Bu rivayette ravi qaysını toxtalmagan. İbn Ömer radıyallahu anh'ma bilen Hasan Basri kan aldırgan kişi doğrusunda kan algan joyuna gibesi buldu degan. Bu rivayetni Hanefi mezhep koşup toqaşmaydı. Çünkü sahabelerden İbn Abbas, Ali, Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhum qatarlıqlar kan aldırgan kişi yuyunishi lazım dep qargandı. Ayşe radıyallahu anhamı bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yaxşı senetleri bilen rivayet kılgandır. Yine tefek kan aldırgandaki kan çıkkan kan emes, çıkılgan kan olsa bu Hanefi qarışlar toqaşmaydı. Anlatın Qari 1. tom 51. 5. Demek, delil kılıngan hadisler acizlikten yoki sebep bolsun dalalat ehtimallik bolgan jihatdan alimlar sahabelerning shirkti ve başka nijasetlerning bedenden chiqishi qiyas bo'lgan. İmam Ebu Hanife qatorliq alimlar oldari ikki yo'ldan boshqa butun bedenden chiqqan har qanday narsa tahrir sindirdi desa, İmam Shafi'i qatorliq alimlar ikki yo'ldan boshqa yerdan chiqqan har qanday narsa tahrir sindirmaydi deb qaragan. İmam Malik chiqqan o'rinni chiqqan narsani yoqqanda chiqishni ko'rsatgan. Bidayet mücahit 1. tom 37. bet. Bu meselede delillerini seçtirgan bolsak, kan aksa taarasındı diyen qaraş delil cihetten kişilik bozulmak olmasın, ihtiyat cihetten aldı urunda turdu. Allahu alem. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem qarindoshlar, Fatvolar majmuasini o'qib 224-bet 36-so'rga kelganda almashtiramiz. Ayollarning oldi tarafdan ahxon yoki yelkalka taharrishlash masalasi. Savol. Assalomu alaykum ustoz. Qo'liyatdan ahxon kelsa va yelkalka taharrat sunamdi. Do'stlarim azar tafsir ko'rsatib turgan ustozimiz taharrat sunmaydi deydi. Va Ibn Azm degan olim shuni qilib chiqqan deydi. Men qanday qilaman taharrat olmasam nima bo'lamdi? Javob. Aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Barliq hamdu sana Cenab-ı Allah bulsun. Şunaqa Peygamberimizge, ayol tavabatlarına, onun taki kıyametki erişkilerge bir selamlar bulsun. Adette normal ahvalda kısa yerlerden kildiğen akranlık suyuklarının türleri bir kanca oluyordu. Bunu söylemekte ayrış mümkün. Birinci, mezi. Bu suyukluk adette kısa yerlerde cinsi işlet kuzgulta yaki cimağı alakla nesfel kısa çıkılan asılmış suyukluktur. Bu suyukluk çıksa onu kiyim-kechekken ve bedeninden tozaltish kerak. Çünkü bu meynat madde hesaplanadi. O çıksa taharet sunadi. Şuna namaz okumoqchi bo'lsa, namoz qilganidan taharet edish kerak. Bunun delili Hazreti Ali Mazidan usuqliq qiynalganligini Peygamber sallallohu alayhi vasallamdan so'raganda, onunğa undaq qilma, mazi ko'rsang, zikrini yutib namozga taharet olgan degan. Sunan Ebu Davud 206. hadis. İmam Nevevi Sayyid degan. Al-Majmu 2. tom 163. bet. Albani Sayyid deb algan. İkinci mani. Bu seyrek yoki sog'inchlarda yoki yaxshilarda kelgan suyuqlik bo'lib, odatda ayol kishi hayajonlanganda shahovat bilan chiqadi. Ellarni etib chiqadi. Bu suyuqlik kishilik qarashda pokiz kiyim-kechakni undan tozalash kerak emas, lekin shunday qilib ehtiyot jihatdan tozalash yaxshi. Bu suyuqlik chiqsa tahorat sunubsa qolmay junubga qolish shekillandi. Şuna g'usl qilish vojib bo'ladi. G'usl qilmay namoz o'qib bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuqorqi hadisida Hazrati Aliga zakirongdan chiqqan suyuqlik etib chiqsa g'usl qilgan degan. Uchinchi vadi. Bu suyuqlikdan killa yoki eg'ir nasga kirganda ayollardan chiqadigan oq suyuqlikdir. Bu modda meynat hisoblanadi.
Şoňa kийim-kejekdiki ýa-ki bedendiki şaltyklarny tozalatiş gerek. Şundakla o taharatny sundurdy. Şoňa namaz okumak bolganda ýaňydan taharat beriş gerek. Lekin gusl kılıç wajyp bolmaýdy. Çünki wajyplyk fakat şeriatnyň öldürülişi bilen bolady. Şeriat bolsa mäniýetini başga suratda gusl kılıçga buyurmagan. El-Mecmu 2-nji tom 163-nji bet. 4-nji. Adatda kız ayollardan şehvetsiz veya ajansiz, keselliksiz halatda çıkılgan, rengi ak soğuklukta ve yoki mani yoki mazinin süpetir bulunma takdirde bu küçük karışta asasen pakiz hesaplandı. Taharatını sundurmaydı. Sonra namaz okumak bolganda yanıdın taharat ediş gerek bolmaydı. Lekin ihtiyat cihetin elbette özel. 5-nji. Kız ayollar his kılgılan matka içki nemlik, bundak nemlik meynetmen emes taharatını sundurmaydı. 6-njy. Yallygynyşdyk bäzi kiselikler tüpeýledin toktamay çykyp durýan suýukluk. Bununla suýuk toktamaydygan kişilerine hüküm berildi. Şoňa bundak suýukluk çykan ahwalda her bir namaz wagty kelgende ýa taharat ediş gerek bolady. Namaz wagty kelgenden kiýin taharat edip namaz okuwça ýa-ki namaz okuwanda çyksyň eşkisi ýok. Namaz ýa-ki taharat bozulmaýdy. Başga bir namazyň wagty girişi bilen bu ayol namaz okumakçy bolsa ýaňydan taharat ediş gerek bolady. Bu diýildik. Bundak ahwalda ayollar bir namaz wagt ýa taharat alady. Şu taharat bilen bir farz namaz we onuň täze barlyk sünnet we nafil namazlaryny okuýdy. Emma ýa bir namaz wagty gelse ýa namazyny okuş üçin ýa taharat alady. Ýani her güni her bir azandan kiýin bir kysym jemy 5 kysym taharat alady diýilýär. Şoňa bundak ayol we ýene süýük toktamaydygan ýa-ki ýel toktamaydygan ýa-ki istihza kene toktamaydygan kişiler her bir namazga ýa taharat alady. Endi ayol kişinin altyapydan çykylan ýel meselesiga gelsek, ayol kişi bir kança ketем kebi soğut netijesinde alt tarafı sel kengayip gitip oldurganda ýa-ki oňun ýatganda alt tarafiga hawa kirip beden alıp özgergen çağda aşağı sırttan kelgen hawa bilen çykyşy mümkin. Bunun şey bilen münasibeti ýok. Hanefi Maliki şundaq bolsa, Hanbeli mezhep alimleri nezarinde bu ýel adetde çykylan nejaset bir ýerden çykmagan bolgaçka bu kikirge okşaýdy taharatny sundurmaýdy. Sundurdy diýen aýdym dedilme kelmegen. Şoňa taharat bilen ýurdy. Mecmu'ul Enhar 1-nji bet, El-Um 1-nji tom 1-nji bet, Taç we Dil 1-nji tom 291-nji bet, El-Isma El-Insaf 1-nji tom 195-nji bet. Şeyh Zade bundak diýdi. Ayol kişinin alt tarafından çykan ýer meýnet emes, çünki bu nejaset onuň kuzup çykmaýdy. Mecmu'ul Enhar 1-nji tom 31-nji bet. Allahu a'lam. Fetvalar Mecmuasi 226-njy bet. Taharat we teyemmüm baby 37-nji sual. Junup halatda turdan dini material görüş. Sual. Assalamu alaykum. Junup halatda turdan dini material görüş duruşma? Cevap. Ve aleykum assalam ve rahmetullahi ve berekatuh. Barlyk hamdy sana Janaby Allah'a bolsun. Şundakla Peygamberimizge, aýat owatlarga we onuň taýgy kıyametgacha ergeşkenlerge bir salamlar bolsun. Junup beýzir kişileriniň hadis, tefsir, fıkıh, tevhid we dini didaktik kitaplarını kitapdan ýa-ki turdan okusy bolady. Dini makal ýazsyn bolady. Eger arasynda bir iki aýat uçrap kalsa okup etsin bolýar. Ayetlerini tili bilen emes içinde okup geçse tehim ýaxşy. Umumen junuplukdan ýünüp bakalat okuman afzal. Allahu a'lam. Fetvalar Mecmuasi 227-nji bet. Taharat we teyemmüm baby 38-nji sual. Eýizdatynyň Kur'an-ı Kerim'in tercümesini okuşy. Sual. Assalamu alaykum. Ayollar eýizler halatda Kur'an-ı Kerim'ni okuş bolmaýdy. Bundakda eýizler halatda Kur'an-ı Kerim'in uýgup terjemesini okuş bolandy. Bu ýerdäki bäzi ustazlar fetwa berip eýizler terjem Kur'an okusyny hatta Bismillah ismini aýatyň harfini soňda uýursyn bolmaýdy dedi. Bäzi kitaplarda men eýizler Kur'an'daki sure Fatiha'daki bäzi aýatlaryny dua tarikatda okuş boldy dep bergen edim. Bularnyň gaýsy togra, bular ine hukm barmy? Allah dünýä we ahiretde ejrini bersin. Cevap. Ve aleykum assalam ve rahmetullahi ve berekatuh. Barlyk hamdy sana Janaby Allah'a bolsun. Şundakla Peygamberimizge, aýat owatlarga we onunğa taýky kıyametgacha ergeşkenlerge bir salamlar bolsun. Şu garaş asasen eýizleriniň Kur'anyň tefsirini we terjemesini tutup ýa-ki tutmay ýa-da ýa-ki garap okuşy jaýzdyr. Şundakdan bu alimler otturda ıhtılap bolgan mesele başka payda bilen okunu afzal. Aslında eýizleriniň gusl kılıçdan
Bunun Kur'an okuş caiz bulmaydı. Bunun fakatlar dua yakınlıkı tarafı etkilen müstesna diyen karış köpçük almanın karşıdır. Seyyid Bukhari Eizler ayalının Beytullah'ın tavuk kılışıydın başka barlık ecbaliyetine urunaydıqanlık doğrusa diyen bab Resulullah 1. tom 8. bab. İbn Ömer radıyallahu anh'a rivayet kıldı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunda kıyan. Eizler mu cünüp mu Kur'an'dan eşlim okumaydı. Sünnen-i Tirmizi 131. hadis. Lekin bu hadis barlık adı sünnasının nazarda acizdir. Nesbur Raya 195. bet. Albani mi acizde bağlıgan. Bular yana eizlerine cünüp kıyas koyup her ikisi okusu vacip olan kişi belki tehi eizlerinin taharetsizlik ettiğim takitlik degen. Bular delil kılıp gösterken neslerinin ketimsiye sahih ispatlanmagan yoki sayidip kırılgan takdirimi tavil kılgı bulgan nesler bolğaçqa İmam Malik ve Bukhari qatarlıq bazı adamlar Hazret İbn Abbas radıyallahu anh'ın cünüp kişi Kur'an okusun meyle edip qaraydıqlıqını İbrahim'nin eizler birer ayet okusa eşyap yok diyelikini yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in her qanday halda Allah'ın zikir kılatı degen etisine asas qılıp zikir degen Kur'an okusunlarını buludu sonra cünüp ve eizlerle Kur'an okusun buludu dep qaragan. Seyyid Bukhari eizler ayalının Beytullah tavuklusundan başka barlık ecbaliyetini orunaydıqalık doğrusa diyen bab Fathul Bari 1. bab. Said ibn Musayyib'den cünüp kişi Kur'an'dan biraz okundu dep sorulganda o dep cevap bergen. Musannafi Abdurrazzaq 1. tom 307. bab 1308 numar. İsnadı sahih. Bular yana bundaq dalil ko'rsatgan. Birinchi, joizlik asbakin bo'lib, faizlarni Qur'on o'qishni cheklaydigan sahih aniq bir dalil yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida ayollar aziz ko'rgan turqliq Rasululloh ularni zikr bilan duo qilishni to'simagandeklar, Qur'on o'qishni to'simagan. Ikkinchi, faizlar junubdan farqlabchi. Chunki junub o'z ixtiyori bilan junublikni yo'qotalaydi. Faizlar saqlashni kutib turmay, boshqa chora topilmay, faiz muddati uzrab ketadi. Üçüncü, eizlerine Kur'an okuşunu çekleş, okuşta Kur'an'ı unutup kılışka ilip barıda. Üçüncü. El-Muhalla 1. tom 78. bet, El-Mecnun 2. tom 179. bet, El-Mughni 1. tom 96. bet, Neylül Avtar 1. tom 284-85. bet, Mecmu'ul Fatiha 21. tom 960. bet. Bu ixtilaf aldıda Kur'an okuvchi kız çokunlar qana qilish kerak. Ular her ayda bir hafta yoki undan ko'p Qur'on o'qiy olmay yoki o'qitilmay yaralg'ilin unutib ketib qoldi. Bu albatta Imom Buxoriy va Imom Malik qatorliq olimlarning qarashi bo'yicha o'qisa bo'ladi. Ko'pchilik olimlarning qarashiga kelsak, ulardan ba'zilari o'qituvchi odat ko'rganda bir so'zni o'qitadi degan. Imom Tahoviy yarim oyatni o'qiydi degan. Yarim oyat o'qisa bo'ldi degan qarash Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi rivoyat qilingan. Yana ba'zilar bir qisqa oyat bo'lsa mayli degan. Raddul Muhtar 1. tom 172-173. bet, El-Muhalla 1. tom 78. bet, El-Mecmu 2. tom 179. bet, El-Mughni 1. tom 96. bet. Menimcha bugungi kunda Qur'on Karimni yodlash va o'qish ishlarining o'zlik bo'lmasini ko'rsatib, Aizlar xonim qizlarga o'qish va yodlash dairasida ruxsat qilish kerak. Bu yuqori sayyorlarga asoslandir. Shundaqla islom rivoyatiga zid kelmaydi. Imom Malik rahmatullohi alayhi Aizlar Qur'on o'qish bo'ldi deb ruxsat qilgan. Bu İmam Ahmed rahmetullahi aleyhi'den kelgen bir qarashdir. Texi İmam İbn Teymiye rahmetullahi aleyh ayol kishi Qur'onni unutib qo'yish xavfi bo'lsa, ayollar bo'lsin Qur'onni tashmay o'qishi vojib bo'ladi deb qaragan. Al-Ixtiyorat al-Fiqhiyya 1-27. Ayollar Qur'onni dili bilan o'qisa albatta bo'ladi. Zikr yoki duo niyatida Fatihani yoki duo mazmuniga aytgan o'qish Hanafi va boshqa mazhablarga to'g'ri hisoblangan qarashda makruh bo'lmaydi. Zikr qilsa tasbih, tahlil va dur deyilsa makruh bo'lmaydi. Buning dalili ijmo bilan sahih hadislardir. El-Mecmu 2. tom 181. ve Fethul Qadir 1. tom 168. Junub, aizlar va nibaslarning Qur'onni tutishning jaiz bo'lmaydiligida 4 mazhab orasida ixtilof bo'lmasa, bir qism olimlar tutib bo'ladi deb qaragan. Ko'pchilik bu oyatni dalil qilgan. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Şek şüphesizki u ulug' Qur'ondir, saqlangan kitobdir. Uni faqat pok bo'lganlarla tutadi. Voqea surasi 7-7 oyatlar. Ular oyatdagi kitob degan so'zni Qur'onda tafsir qilgan. Yana Qur'onni faqat pok kishilar tutadi degan hadisni
hatta sözlerini toplayız. Yana Kur'an'ı fakat pak altında tutkan degan hadisni yoki mustadrakda rivoyat qilib isnad sahih degan 6051 hadis. Tabarani al-Majmu'ul Kabir rivoyat qilgan 3135 hadis. Lekin ularning dalillari e'tiroz usulgan. Oyat qarta bilgan e'tiroz shuki, oyatki kitobdan maqsad lavhul mahfuzdir. Bak bulardan maqsad farishtadir. Yoki kitobdan Qur'on maqsad qilinsa, bak bulardan maqsad shirkdan pak bo'lganlardir. Chunki mushriklar nejisdir. Imom Ibn Qayyim rahmatullohi alayhi At-Tibyan fi Aqsamil Qur'on degan kitobida kitobdan maqsad farishtalarning qo'lidagi lavhul mahfuz ekanligiga on tarafdan dalil keltirgan. Tibyan fi Aqsamil Qur'on birinchi ikkinchi bet. Ko'pchilik dalil qilgan hadislarga qilingan e'tirozlar shuki, birinchi hadis ajizdir. Raviler arasida aciz ravi bo'lg'achqa Imom Ibn Hazm va Imom Navaviy bu hadisni aciz deb baholagan. Imom Ibn Abdulbar va Hakim qatorliq olimlar, shundaqla keyingi olimlardan Shayx Alboniyning Irwaul Ghalilda Sa'i degan bahsi asoslangan taqdirdami, hadisga pak bo'lish degan so'z musulmon kishiga tahorati bor kishiga g'usl uchun muslim pak bo'lgan kishiga shundaqla badani nijosat bo'lgan kishiga o'xshashlar ishtiqdan o'rtaq bir so'zdir. Musulmon kishi maqsad qilinishi ehtimoli kuchli, chunki Qur'onda innamal mushrikuna najasun, mushriklar nejisdir degan. Tavba surasi 28 oyat. Bundaqda hadisning ma'nosi mundaq bo'ladi. Qur'onni faqatla musulmon kishi tutadi. Hadisga pak bo'lishning tahorati bo'lsin yoki g'usl uchun muslim pak bo'lgan kishi bo'lsin yoki badanida nijosat bor kishi bo'lsin, mo'min kishi maqsad qilganligi chiqib turadi. Chunki Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahihaynda mo'min degan nejis bo'lmaydi degan. Ikkinchi hadismi ojizlik bor. Chunki raviylardan birida ko'z qarash o'xshash emas. Majmu' az-Zawaid 277. Atalıq alimlar tusi buldu degan qarashiga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Iroqdagi oyat yozgan maktub bo'lganligini, Iroq va undan boshqa maktub bo'lgan mushriklarning jinohdan topolmaydiganligini da'vo qilgan. Ko'pchilik buningga maktub degan Qur'on deb atalmaydi. Biror oyat bir maktub va ba'zi kitoblarni hech gap bo'lmaydi deb e'tiroz bildirgan. Naylul Awtar 260 bet. Her halda çepeçelileri itirazını saklanıp getirmeyen. Şundaqtımı Qur'an'ı hürmetleş jihatdan Junub ve Izlar ve Nifaslarının onu tutuşu iş bulmağında pəlay yakışına oxşaş bir nəsildən bo'lsa əvzəl. Allahu aləm. Fətvalar Məcmuəsi 231. Bet Taharat ve Teyyəmmüm babı 39. sol paypaqqa məsəh qilish. Assalamu aleykum. Paypaqqa məsəh qilish bulamdı. Qilish qandaq paypaqlarga bo'ladi? Javob: Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ba'liq hamdu sana Janobi Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga oyat va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga dur salomlar bo'lsin. Imom Malik paypaqqa mashyaq qilishni joiz emas deb qaragan. Ammo Qur'on bilan chamlangan paypaq bir tarafdan o'tib o'xshab qolganlikdan bu vaqtda uningdan ikki xil qarash rivoyat qilingan. Bir rivoyatda joiz bo'ladi degan. Bidatul Mujahid 14. bet. Hanafi mezhebde beden görünmeydiğin qilin paypaqlar caiz buldu degan qarash bo'yicha fatvo berildi. Bu İmam Ebu Yusuf ve Muhammed'nin qarashi. İmam Ebu Hanife rahmetullahi alayhi chamlik yoki qurun paypaqlar caiz bo'ladi degan bo'lsa-mu, oxir hayotida kasal bo'lib qolganlar chamsiz paypaqqa masha qilgan va yo'qolib kelganlarga burun men kishidan to'sgan ishni qildim degan. Buningga asosan olimlar İmam Ebu Hanife ikki shogirddan qarshi qaytgan deb qaragan. Tabiyyinul Haqaiq 1. bet ve Şerhul Muniye Alebi. İmam Şafii, İmam Ahmed qatorliq bir qism olimlar paypoq mas'ala jaiz bo'lishi uchun buningda yo'l yugurulgan darajada qilim bo'lishini shart qilgan. Al-Majmu 564 bet, Al-Mughni 181 bet. İlgirkilerden İmam İbn Hazm, hazırlardan Selefiye kımdaki alimler qanday paypoq bo'lsa, ismi paypoq bo'ladigan put ko'rinib qolsin masih qilish bo'ladi deb qaramoqda. Al-Muhalla 280 bet, Fatva ve Risale toplama Şeyh Muhammed Salih Al-Usaymin umrinin tom masih qilish babi. Bu ixtilof asosan bu vaqt kelgan hadisning sahih yoki emasligida ixtilof bo'lganligi, payg'ambarimiz va sahobalardagi paypoqning ma'rifati bilan qayishdir.
qaysi türlük paypoq to'g'ri belgilashdan va paypoqni o'tga qiyos qilish bo'lamdi yoki bo'lmamdi degan tartibdan kelib chiqqan. Hidayat Mustahid 14-ci bölüm. Hadisdə Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki paypoqqa məsih qıldı deb kelgan. Ebu Davud 159-cu hadis, Tirmizi 99-cu hadis, İbn Majah 559-cu hadis. Bu hadisni burunqilarni İmam Tirmizi, keyingilarni Şeyh Albani qatorliqlarning hadislarında sahih deb qaragan. Sahih Sunan Tirmizi 86 numar. Amma İmam Ahmad ibn Hanbal, Sufyan as-Savri, Abdurrahman ibn Mahdi, Ali ibn al-Madini, Yahya ibn Ma'in, İmam Muslim, yana İmam Bayhaqi, İmam Abu Davud ve İmam Nevevi qatorliq katta hadishunoslar bu hadisni aciz deb baholagan. İmam Nevevi dedi: yuqorqi katta hadishunoslarning biri yolg'iz holatda aciz deb baholagan bo'lsa, buning bahsi İmam Tirmizining Hasan hadis degan bahsini oldin turadi. Buning hadis sohasiga ittifoq. Sahih degan taqdirdami, uningki paypoqsizdan shamlik yoki yo'lga bo'lgan qilin paypoq surish bo'ladi. İmam Malik bunda shundoq ma'no berganlik rivoyat qilingan. Yana Hazrat Ali, Abdullah ibn Mas'ud, Bara ibn Azib, Anas ibn Malik, Abu Umama qatorliq ko'pchilik sahobalarning paypoqlari masih qilganligi ma'lum. Al-Majmu' 1-566 bet, Nasbur Raya 1-184 bet, Ad-Diraya 1-82 bet, Nailul Avtar 1-226 bet. Hozirgi paypoqlarimizga kelsak, albatta sahobalar zamonidagi yo'ng yoki qurun paypoqlar hozirgi zamonimizdagi qilliroq paypoqlarga to'g'ri keladi. Ko'rinib turadigan yoziq nilon yoki ipak nibis paypoqlarga to'g'ri kelmaydi. Shunga undaq paypoqlarga boshqa uzr bo'lmasa masih qilish bo'lmaydi. Paypoq qilliroq bo'lsa qish kunlarida yoki safarsizda havoning suvning sovuqligidan haqiqiy qiynalib qolgan bo'lsa, uningga masih qilsa bo'ladi. Bo'lmasa normal sharoitda jaiz bo'lmaydi. Chunki Alloh taolo Qur'on Karimdagi ta'rifida va arjulakum ilal ka'bayn bunlarni o'shqich yuyinglar deb buyurgan. Maide surasi 6-oyat. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam taat qilishni o'rgatgan hadislarda putini o'shqich yuyib ko'rsatgan. O'zi tahorat olgandan putini yuvgan. Sahoba kiramlar normal sharoitda putini yuvgan. Hatto safar ustida putini chala yuvgan yoki yuvmay putu masih qilganlarni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 2-3 qatim arqisi yuyilmagan putlarga do'zax azobidan voy deb takrorlab ogohlantirgan. Sahih Buxoriy 60 hadis, Muslim 240 hadis. Yana putini yuyib tahorat edib ko'rsatgandan keyin kimki buni ortiq aytgan bo'lsa, yomon qilgan ham zulm qilgan bo'ladi degan. Sunan Abu Davud 135 hadis. Navaviy Sahih degan. Sharhi Sahih Muslim 329 hadis. Albani Hasan'da bağlagan. Bundaq bo'layotgan yuyishning vojibligi asli hukm. Masih qilish bo'lsa qiyinchilik tufaylidan berilgan ruxsatdir. Ruxsat degan qiyinlik shafolar qator bo'lgan kengchilik. Shunga normal ahvolda bo'libmi yozning issiq kunlarida, suv kengri yerlarda ruxsatga esilish bo'lmaydi. Havo issiq shaharda boshqa uzr bo'lmasa, butun yumay paypoqqa masih qilish joiz bo'lmaydi. Chunki aslidagi hukm yuyish. Buningdan faqatla sovuq havo kasallik yoki safar deganda qiynaluvchi sabablar bo'lganlar, uning bedli bo'lgan masihga yetkazamiz. Balki texi issiq kunlarda yumay issiq quritish boshqa azor bir shaytdan makruh bo'lishi kerak. Allohu a'lam. Fatvolar majmuasi tahorat va tayammum bobi 40. Savol: hojatxonada mustahab qilish. Savol: Assalomu alaykum. Hojatxonada mustahab qilsa bo'lamdi? Men turgan o'rinda tuzuk bir mustahab qilish bo'lim yo'q edi. Shunga doim hojatxona qilardim. Yaqinda bir aylam menga hojatxonada mustahab qilish bo'lmaydiganligini Payg'ambarimizning bu vaqtda aniq hadis borligini deydi. Lekin men munosib filmlarni ko'rib, bu to'g'risida hadis borligini hech ko'rmadim. Shunga ustozlar bu vaqtda aniq qilib ko'rsatgan bo'lsa, mustahab qilish tahorat qilib qog'oz yoki cholmada surtib olgandan keyin suv bilan yuvishni ko'rsatadi. Yuvishning hukmi ismi o'xshash mustahapdir. Kona xoli joylarda ta'rif qilingan o'rinda suv ishlatish munosib emasdi. Ba'zida bu suv ishlasa nijosat ustiga tushib chashaydigan edi. Shunga suv ishlashga ayrim mustahxonalar yasalgan. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh.
Barliq hamd sana Cenab-ı Allah'a olsun. Şunaqla Peygamberimizge, âl tavbatlarına ve onunğa taki kıyametgacha erişkenlerge dursunlar bolsun. İslam dini pakizlikka, insonni izzetlaydigan her qanday güzel ko'rinishga ahamiyat beradi. Bu sebepten namazdan to'g'ri bo'lishi uchun badan, kiyim va o'rinning pokiz bo'lishini shart qilgan. Bilishimcha, dinimizda hojat qilgan o'rni mustahab bo'lsa bo'lmaydi deydigan alohida bir ko'rsatma yo'q. Lekin nijosat yo'q, nijosat chechilmaydigan joyda mustahab qilish, tahorat ilish pokizlik jihatdan afzal. Burunqi ortimizda tahorat sundirish ayrim yerda, mustahab qilish ayrim yerda bo'ladi. Hozirgi turmushimizda bo'libmi shahar uylarida tahorat sundirish, suv bilan mustahab qilish har ikkisi ko'pincha bir joyda, hatto bir o'ltirishda qilindi. Kiyimlar nijosat tashlab ketishdan saqlansalar cheklimi yo'q, mayli bo'laverdi. Tahorat ilishda Allohning ismini atash vojib yoki mustahab bo'lganligi uchun mumkin bo'lsa nijosat yo'q ayrim joyda tahorat ilish, bo'lmasa nijosatni ixtivetib nijosat qolmagan ahvolda tahorat ilish kerak. Shundoqmi nijosat bo'lgan joyda tahorat olgan taqdirda tahorat to'g'ri bo'laverdi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 1-tom 5-bob namoz va masjid. 41-savol. Takbirni taqshirish sunnatmi? Savol. Assalomu alaykum ustoz. Takbirni taqshirish sunnatmi va yoki taqshirish bilan jup tushirish o'xshashmi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Cenab-ı Allah'a bo'lsin. Shunaqla Peygamberimizga, oyat obatlarga va uningga toki qiyomatgacha erishganlarga salomlar bo'lsin. Tekbirning hukmi to'g'ri qarashga asosan ta'kidlangan sunnat bo'lib, tekbirni taq tushirishmi, jup tushirishmi o'xshash sunnatdir. Chunki har ikki xil tekbir tushirish usuli sahih hadislardan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelgandir. Hanafiy mazhab olimlari tekbirni jup tushirishni tillagan bo'lib, tekbirni jup tushirganimizda u 7 jumla bo'ladi. Ya'ni Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar. Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammadan rasululloh. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Usul Abu Mahzura radhiyallohu anhu rivoyat qilgan kelgan bo'lib, bu hadisda Abu Mahzura radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana takbirni 17 jumlaga aytgan degan. Sunan Abi Dawud 502 hadis, Tirmizi 192 hadis, Nasai 632 hadis, Tirmizi Hasan Sahih deb baholagan, Albani Sahih deb baholagan. Abdurrahman ibn Abi Layla rivoyat qilib dediki, Muhammad sallallohu alayhi vasallamning sahobalari bizga so'zlab berdiki, Abdullah ibn Zayd al-Ansari radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qishiga kelib, "Ya Rasululloh, men tushimda ustida ikki yeshil to'n kiygan bir kishining tomning ustida o'ri turib, jup azim to'lab, jup takbir tushirib, Allohda bir o'ltirayotganligini ko'rdim" degan. Buni Bilal anlagandan keyin o'rnidan turib, jup azim to'lab, jup takbir tushirib, Allohda bir o'ltirayotgan. Bu hadisning raviylari Sahihning raviylari bo'lib, ko'pchilik olimlarning qarshida sahab kiramlarning hammasi ishonchlik, ularning ismini bilmaslikning ziyoni yo'q. Degan qarashiga asosan bu hadisning sanadi tutashgan. Musannafi ibn Abi Shayba 2118 hadis, As-Sunanul Kubra Bayhaqi 1829 hadis, Nasbur Raya 1-tom 259 hadis. Yana bir rivoyatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni Bilalga o'rgatgan degan. Shuning bilan Bilal o'rnidan turib, jup azim to'lab, jup takbir tushirib, Allohda bir o'ltirayotgan. Bu hadisni Imom Tahaviy rivoyat qilgan. Sharhi Ma'anil Asar 1-tom 138. Bu rivoyatning isnadi sahih. Yuqorqi hadisni Bayhaqi Muxtasari Xilafiyat kitobda Abdullah ibn Zayd radhiyallohu anhuning navrasi Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Zayddan Abdullah ibn Muhammad otasi orqali bo'g'izim deb rivoyat qilgan bo'lib, bu hadisni Hafiz ibn Hajar isnadi sahih deb baholagan va bu hadisning yana bir shohidi bor degan. Ad-Diraya 1-15. Yana sahabalardan Bilal, Abu Mahzura, Salama ibn Akva va Shawban radhiyallohu anhulardan takbirni aytganligini Imom Tahaviy rivoyat qilgan. Sharhi Ma'anil Asar 1-tom 136. Ko'pchilik olimlar takbirni taqshirishni tanlagan bo'lib, takbirni taqshirganimizda 11 jumla bo'ladi. Ya'ni Allohu akbar, Allohu akbar, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammadar rasululloh, hayya alas salah, hayya alal falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allohu akbar, la ilaha illalloh. Bunda qad qamatis salah degan jumladan boshqa jumla takrorlanmaydi. Bu usul Abdullah ibn Zayd radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis kelgan. Musnad Ahmad
16.525 hadis, Sunan Abi Davud 499 hadis. İbn Huzeyme bu hadisni Sahih degan, İmam Tirmizi Ilal Kabir degan kitobida mundaq degan. Men Muhammad ibn İsmail İmam Buxoriydan bu hadis to'g'risida so'rasam, u mening nazrimda sahih dedi. Nesbur Raya 1.9 hadis. Albani bu hadisni sahih deb bağlagan. Ebu Kulaba Enes rivayet qildi. İbn Malik radhiyallohu anhu mundaq degan. Bilal azanni jib tekbirini taqaytishga buyurildi. Sahih Buxoriy 603 hadis, Muslim 378 hadis. Yana bir rivayette Enes radhiyallohu anhu mundaq degan. Bilal azanni jib tekbirning 40 qamat salatidan boshqa o'zini taqaytishga buyurilgan. Sahih Buxoriy 605 hadis, Muslim 378 hadis. Demek, yuqorqi her ikki usul Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan sahih yo'l bilan kelgandir. Bunun asasen diyarimizdeki cüb usulunu sahih sayılan doğrusu bo'lg'achqa, diyarimizdeki Hanefi mezhep qilgan bo'yicha amal qilib kelayotgan bu to'g'risini atay o'zgartib, jidal majraga avmo o'ttirib g'alviga sebep bo'lgan o'rni yo'q. Jidalga sebep bo'lmaydigan ahvolda taq yoki cüb qaysi bir usulda takbir etse sunnatga muvofiq qilgan bo'ladi. Vallohu a'lam. Fatvalar Mecmuası 242. bet namaz ve mescid babı 42. sual kafirlerini mescid girgisi bulamdı. Sual. Selamun aleyküm ustaz. Bizden bireylerin kafirleri mescid girgisi bulamdı de sorupti. Bir koydu. Ular gusla kılmağızda elbet girgisi bulmaydı. Lekin din teşvik koyuşun ekesi buludu depti. Men Allah'ın müzikler, micis bular ere mescid yaklaşmasın degen ayeti var. Bu ayet keskinlikin bilen geldi. Sonra kesik bulmaydı desem. Bu Şii'en terakki mescidlerde dinimizi mesela teşvik kılış, dinimizden güzel tarafından olarak gösterip, onların kılını İslam'a koyuş için onları mescid tutulan iş var dedi. Muşun hüküm kandak buluda Allah sizden razı olsun. Cevap. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Varlık hamdü sana Cenab-ı Allah olsun. Şunakla Peygamberimizge aile tavbatlarına ve onunla ta ki kıyamet kişi erişkilerine dürüst olanlar olsun. Siz delil koyup gösterken Allah Teala'nın innemel müşrikûne necesun felâ yakrabul mescidel harâme ba'de âmihim hâzâ. Müşrikler necislerdir. Şuna olar mescid-i haramga muşu yildan keyin yaqin yo'lmusun. Ebu Sözü 28. ayet. Degan ayette mescid-i haramga xosdir. Olimlar kafirning mescid kelishi haqida har xil qarashlar bo'lgan. Ba'zi olimlar kafirlar barliq masjidlarga kirsa bo'ladi. Mescid-i haramga o'xshash deb qaragan. Yana ba'zilar kafirlar musulmonlarning ustidan masjidlarga kirsa bo'ladi. Faqat mescid-i haram va haramdagi barliq masjidlarga kirmaydi deb qaragan. Yana ba'zilar kafirlar har qanday masjidga kirsa bo'lmaydi deb qaragan. Yana ba'zilar kafirlar masjidga kirgizilmaydi. Faqat ishlash zarurati bo'lganda kirsa bo'ladi deb qaragan. Yuqorqi qarashlarning har birining o'z oldiga dalillari bor bo'lib, ularni bir-birlab tahlil qilsak gap uzrab qoladi. Dalil jihatdan kuchli bo'lgani musulmonlarning manfaatiga chekishib birer ishtihod bo'lib qolsa yoki kirishi islom tashviqoti uchun bo'lsa, kafirlar masjid haramdan boshqa barliq masjidlarga musulmonlarning ijozati bilan kirsa bo'ladi. Bu ko'pchilik olimlarning qarashidir. Bu qarashning ba'zilari misol olayli. Ebu Hureyre radhiyallohu anhudan rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Najd tarafga otliq qo'shin aytgan edi. Ular Bani Hanifa qabilasidan Sumama ibn Usal ismli bir odamni tutib, uni masjidning to'riga bog'lab qo'ydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqib, "Ey Sumama, qandoq talabing bor?" dedi. Sumama, "Menda yaxshi taklif bor, ey Muhammad. Agar men o'ltirsang, qon qisasi vojib bo'lgan odamni o'ltirgan bo'lasan. Agar afu qilsang, rahmat eshitni bildigan biriga inom qilgan bo'lasan. Agar pul xohlasang, xolig'ini talab qil" dedi. U shunday qo'yib qo'yildi. Ertesi bo'ldi. Rasululloh ey Sumama qanday talabing bor dedi. Sumama sana aytgandek, agar afu qilsang, rahmat eshitni bildigan biriga inom qilgan bo'lasan dedi. Rasululloh uni yana shunday qo'yib qo'ydi. Anda Rasululloh ey Sumama qanday talabing bor dedi. Sumama sana aytgandek talab bor dedi. Rasululloh Sumamani eshitdilar dedi. Shuning bilan u darhol masjidga yaqin bir xurumdalik berib g'usl qildi. Anda masjidga kirib guvohlik beramanki, bir Allohdan boshqa iloh yo'q. Muhammad Allohning elchisi. Ey Muhammad, Allah bilan qasamki, zamin ustida mana sizdan sening chiroylaringdan bir o'ch ko'radigan chiroy yo'q edi. Endilikda bo'lsa sening chiroylari menga eng suyimli chiroy bo'lib qoldi. Allah bilan qasamki, zamin ustida mana sizdan sizlarning dinlardan bir o'ch ko'radigan din yo'q edi. Endilikda bo'lsa sizlarning dinlari menga eng suyimli din bo'lib qoldi. Allah bilan qasamki, zamin ustida mana sizdan sizlarning yurtlardan bir o'ch ko'radigan yurt yo'q edi. Endilikda bo'lsa sizlarning yurtlari menga eng suyimli yurt bo'lib qoldi. Leşkerlerimi ömür kılay deb mağlanımda tutulan edi. Siz nemi deyla deb iman etkan edi. Resulullah onun hoş bişaret bilip onu ömür kılış buyurdu.
U umra qilib Makkaga kelganda bir so'rovdan haq dindan botil dinga chiqdingmi deb so'radi. U yo'q. Men Allohning Rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallam bilan musulmon bo'ldim. Alloh bilan qasamki, endi bundan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ijozat qilmoqcha, Yamamadin sizlarga bir tal bug'doy dinimi kelmaydi dedi. Sayyin Buxoriy 372 hadis, Muslim 1764 hadis. Osman ibn Abil As radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Saqif qabilasining umiki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzuriga kelganda, masjid turish ularning dillarini yiqish uchun ularni masjidga tushirgan. Sunan Abu Dawud 326 hadis, hadis aciz. Nasbur rivoyat 4259 bet. Albanimu aciz deb baholagan. Ularni masjidga tushirish ular musulmonlarning ahvolini, xushularni, namozga yig'ilishlarini va Parvardigori qilgan ibodatlarini ko'rish orqali ularning dillarini bakroq eritish uchun ularni masjidga tushirgan. Avnul Mahmud 8-tom 185. Muhammad al-Jubayr ibn Muqtim radhiyallohu anhu bunday deganki rivoyat qilinadi. Men Muhammad al-Jubayr ibn Muqtim radhiyallohu anhudan bunday deganligini rivoyat qiladi. Men musulmon bo'lishdan burun Badr asrlari haqida so'zlash uchun Makkadan Madinaga kelganimda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sham namozida tur suratini o'qitib أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون. Yoki ular hech nimasiz yaratıldımı? Yoki ular o'zlari yaratuvchilarmikan? Yoki osmonlarni va zaminni ular yaratdimi? Yo'q. Ular keskin ishonmaydi. Yoki ularning yonida Rabbning xazinalari bormikan? Yoki ular egiluvchilarmikan? Tur surasi 35-37 oyatlar. Degan oyat kelganda yuragim qipirin chiqib ketay deb qolgan edi. Sahih Buxoriy 2854 hadis. Umayr ibn Vahb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'ldirish uchun kiyimining ichiga shamshirni yushirib, asirlarni ilib ketmoqchi bo'lgan qiyofatga kelganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni masjidga kirgizgan. Oxirida Umayr ibn Vahb shahodatda etib musulmon bo'lgan. Sirati ibn Hisham 3-tom 213-214 bet. Abu Sufyan Rasul radhiyallohu anhu mushrik vaqtida sulh tuzish uchun Madinaga borganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidiga kirgan. Sirat ibn Hisham 5-tom 51 bet. Najran xristianlari Ummaga kelganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidiga kirgan. Bu chog'da Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asr namoz o'qiyotgan vaqti edi. Sirat ibn Hisham 4-tom 414 bet. Sharik ibn Abdullah ibn Abu Namr rivoyat qildiki, u Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning munofigligini anlagan. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan masjidda o'tirdik. Tugmagan bir odam masjidga kirib keldi. U tugisini cho'ktirib, putini bog'lab qo'ygandan keyin bizdan qaysinglar Muhammad bo'lsalar deb so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aramizda asroyilib turadi. Biz unga yo'lib turgan oq pishmoq odam shu dedik. U odam Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga: "Ey Abdul Muttalibning o'g'li" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga so'zini anlatman dedi. U men sendan qo'pollik bilan mas'ul so'rayman. Achchig'ing kelmasin dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xaloqani so'rab bergan dedi. U odam: "Sening va seni ilgiklarning Parvardigori bilan sendan so'raymanki, Alloh seni butun insonlar payg'ambar qilibdimi?" Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Albatta shundoq" dedi. U yana: "Sendan Alloh bilan so'raymanki, Alloh seni orqali bizni bir kunimizda 5 vaqt namoz o'qishni buyurdimi?" dedi. Rasululloh: "Albatta shundoq" dedi. U yana: "Sendan Alloh bilan so'raymanki, Alloh seni orqali bizni har yil Ramazon oyida bir oy ro'za tutishni buyurdimi?" dedi. Rasululloh: "Albatta shundoq" dedi. U yana: "Sendan Alloh bilan so'raymanki, Alloh seni boylarimizdan zakot olib kambag'allarga taqsim qilib berishni buyurdimi?" dedi. Rasululloh: "Albatta shundoq" dedi. Bu odam Rasulullohga: "Sen olib kelgan dinga iymon keltirdim. Men bo'lsam xalqimning sanoatga elchisi Said ibn Bakr jamoatidan Imom ibn Sa'laba bo'laman" dedi. Sahih Buxoriy 63-hadis. Shafiy olimlardan Xatib Shirbini mundoq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidga kofirlarni kirgizganligi sahih isbotlangan bo'lib, bu Baroat surasidagi Tavba surasining bir qanchasi bo'lib, ko'plagan salaflarimizdan kelgan mashhur ismlarning biri Baroatdir. Bu Baroat surasidagi oyat tushib bo'lgandan keyingi aniq. Chunki u oyat 9-yil nozil bo'lgan. Ummatlar bo'lsa 10-yil kelgan. Ularning ichida Najran xristianlari bor edi. Ular dastlab qilib jizya
elishi bekitilganlardir. Ular kelganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni masjidga tushirib, ular bilan birga Masih alayhissalom va undan boshqa masalalarda munozara qilgan. Muğnil Muhtaç 4. tom 248. bet. Yana kafirlarning maynatiki ularning e'tiqodida bo'lib, ularning badallari pokiz bo'lsa, masjidga kirishib masjidni bo'g'atmaydi. Kafirlar junub yoki yezar bo'lgan holda ahvoldan o'xshash. Chunki kafirlarda junublikdan poklanish e'tiqodi yo'q. Yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni masjidga kirgizib yuqorqi sahihlarga asosan kafirning masjidga kirishiga musulmon ruxsat qilgan ahvolda masjidga kirsa bo'ladi deb qarasak, kafirlarni masjidga kirgizganda ba'zi bir ishlarga to'xtab qo'yish lozim. Birinchi, kafirlar masjidga kirganda badallarida yoki oyoqlarida maynat bo'lib, yoki axlat tashlab masjidni qo'ymaydigan bo'lishi kerak. Ikkinchi, ayollar yarim-yalang'och holatda kirmasligi. Uchinchi, namoz o'qiyotganlarning namoziga, ibodat qilayotganlarning ibodatiga daxl qilmasligi. To'rtinchi, tamok chekkan yoki shunga o'xshagan masjidning alohida ahvolga loyiq kelmaydigan holatga kirmasligi. Xulosa: islom tashviqotidan ta'sirlanib, musulmon bo'lish umid qilinadigan yoki masjidga kirsa biz nasihatlarni anglab, musulmonlarning ibodatlarini ko'rib, musulmonlarga qarata tushunib ketadigan yoki ishlash yoki nutq qator manfaatni ko'rsatib, kafirlarni masjid haramdan boshqa barliq masjidlarga kirishga ruxsat qilsa bo'ladi. Kim biladi, balki masjidga kirgan kafir ta'sirlanib qolsa, Alloh uning qalbini hidoyat qilib, musulmon bo'lib qolsa ajab emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrida kafir turib masjidga kirganlar asosan musulmon bo'lgan yoki masjidga kirib ko'rgan, anglag'anlari keyin ularning musulmon bo'lishiga sabab bo'lgan. Shunga kafirlarning masjidga kirishi bir xil jonliq islom tashviqoti hisoblanadi. Vallohu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram qarindoshlar, Doktor Abdulaziz rahmatullohning fatvolar majmuasi. Birinchi tom 248 va 43 savolga kelgan. Namoz va masjid babida ketib o'tamiz. Davomlashtiramiz. Safarda sunnat namozlarni o'qish. Savol. Assalomu alaykum. Yaqinqi yillardan buyon diyorimizda namozni qasr qilish shariatga to'sigan safarga chiqqan musofir sunnat namozini o'qimaydi. Chunki Alloh musofirga osonchilik qilib berish uchun farz namozni qasr qilib o'qish buyurgan. Shunga sunnat namozlarini o'qishning g'oyasi yo'q deydigan. Safar jarayonida vaqtga atasha bo'lsa-mu, sunnat o'qimaydigan ahvol ko'payib ketdi. O'qiymizmi yoki o'qimaymizmi? O'sha vaqtdagi to'g'ri fatvolarni bayon qilib bergan bo'lsalar. Yana bir savol, namozni qasr qilib o'qiganda sunnatmi qasr qilinadi yoki farzlar qasr qilinadi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janob Alloh bo'lsin. Shundoqla payg'ambarimizga, oyat va obatlarga va uningga ta'sir qiyomatgacha erishganlarga salomlar bo'lsin. Oldi bilan shuni aytib o'tish kerakki, sunnat ta'kidlangan sunnat va ta'kidlangan sunnat ikki qismga bo'linadi. Sunnatning bu har ikki qismi nafl namoz qatoriga kiradi. Chunki nafl degan so'z ortiq deganlik bo'ladi. Nafl namozlar farz namozdan ortiq holatda farzga nuqsonni to'qish uchun va yana texim ortiq savob berish uchun farzdan ortiqcha o'qiladigan namozdir. Demak, har qanday sunnat namoz nafl namoz hisoblanadi. Lekin har qanday nafl namoz sunnat hisoblanmaydi. Demak, har qanday sunnat namoz nafl namoz hisoblanadi. Lekin har qanday nafl namoz sunnat hisoblanmaydi. Balki ba'zilar sunnat, ba'zilar mutlaq nafl namoz bo'ladi. Masalan, namoz o'qish makruh bo'lmagan vaqtlarda xohlagancha o'qiladigan muayyan vaqtda o'qiladigan namoz nafl namozdir. Sunnat namoz emasdir. Aksincha muayyan vaqtda o'qiladigan kechki tahajjud namozi, chashka vaqtida o'qiladigan chashka namozi sunnat namozdir. Raddul Muxtar 2. tom 3. bet. Mutlaq nafl namoz deganimiz odatda namoz o'qish cheklanmaydigan chog'larda savob berish uchun xohlagancha o'qilgan namozdir. Sabablik sunnat namoz deganimiz tahorat olgandan keyin, masjidga kirgandan keyin kun tutilganda o'qiladigan namozlardek biror sabab tufayli o'qiladigan namozlardir. Farz namozdan oldi keyinda o'qiladigan sunnat namozlar bo'lsa, 5 vaqt farz namozlarning har birining oldi keyinda o'qiladigan 12 rakat namoz bo'lib, bunda farzdan burun 2 rakat, peshin farzdan burun 4 rakat, peshin farzdan keyin 2 rakat, shamdan keyin 2 rakat, xuftandan keyin 2 rakat. Bu sunnat namozlarning fazilati haqida nurg'un hadislar kelgan. Masalan, Ummu Habiba radhiyallohu anha rivoyat qilib aytdiki, "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bundoq deyilgan olgan, kimki bir kecha kunduzda 12 rakat nafl namoz o'qisa, buning sababidan Alloh uningga jannatdan bir uy bino qilib beradi." Sahih Muslim 728-hadis.
Cenab-ı Allah sefer üstüde 4 rekat farz namazlarını qasr qilib 2 rekat o'qishga ruxsat qilgandir. Buningda barliq olimlar ittifoq. Ammo sefer üstüde sunnat namazlarını o'qishda olimlar ixtiloflashgan. Birinchi, ko'pchilik olimlarning qarashida sefer üstüde sunnat va boshqa namozlarni o'qish mustahab. Bu ko'p sahoba va tabiinlarning shunday ko'pchilik olimlarning qarashidir. Ikkinchi, Hanbali mazhab olimlari musafir kishi bomdoddan 2 rekat sunnat bilan vitrni qo'ldan bermay o'qiydi. Qolgan farz namozlarning oldiga endi davomli o'qilgan sunnat namozlarini o'qishda ixtiyorligi bor, xohlasa o'qiydi deb qaraydi. İmam Ahmad rahmatullohi alayhi farz namozlarning oldiga endi o'qilgan sunnat namozlarini safarda o'qishni istab qila so'ralganda safarda nafl namoz o'qisa hech gap bo'lmas deb umid qilaman deb javob bergan. Al-Mughni 268-bet. Demak, bu qarashma sunnat namozlarini o'qish bo'ladi deb qaraydi. Ko'pchilik bilan farqi, ko'pchilik musafir esa bu qarash kishining ixtiyoriga qo'yib qo'ygan joiz yoki odatdagidek takrorlangan ish, kishining ahvoliga qarab ba'zi musafir bo'lishi mumkin deb qaraydi. Imom Ibn Taymiya bu qarashni bunday qilayotgan. Farz namozlarning oldiga endiki sunnat namozlarini o'qishmi, olimlar har ikki ish joiz bo'ladi deb ittifoq qilgan ishlar bobidindir. Chunki uni xohlagan kishi qiladi, xohlaganlar qilmaydi. Bu barliq imomlarning ittifoqi bilan shundaqdir. O'qish yoki o'qimaslik her ikkisi joiz bo'lgan namoz bo'lsa, ba'zida inson uning ehtiyoji bo'lg'achqa uni afzal bo'lishi mumkin. O'qish afzal bo'lishi mumkin. Ba'zida nafldan afzal bir ish bilan shug'ullangan ahvolda uni o'qimasligi afzal bo'lishi mumkin. Majmuul Fatva 22. Tom 279-bet. Demek, dört mezhep imamları şundaqla asasen köpçülük olimlar sünnet namazını seferdə o'qib bo'lganligida ittifoq. 3. Hozirgi zamonda Saud Arabistonidagi bir qism olimlar bomdodning 2 rekat sunnatidan bitirdan boshqa 5 vaqt namozini oldidan o'qilgan sunnat namozlar safar usul o'qilmaydi deb qaragan. Sheyx bin Baz rahmatullohi alayhi Tuhfatul Ikhwan 71-bet Kitab Da'va 222-bet Sheyx Salih Al-Fawzan Al-Muntaqa 374-bet 10-numaralı fatva. Bu İbn Ömer radıyallahu anh'ın qarashidir. Ular safarda vitr namazı, kechki tahajjud namazı, yana barliq mutlaq namazlar, yana bir sababli o'qilgan, masalan, ta'rif qilgandan keyin o'qilgan namoz, sashka namazı, kunyak, shafqat namozi qatorliq sunnat namozlar o'qiladi. Yana tilovat qilsa, tahiyyatul masjid o'qisa bo'ladi deb qaraydi. İmam Navaviy bunday deydi. Bizning Shafiy mazhab imomlarimiz mayli 5 vaqt namoz, farz namozdan oldin orqada davomli o'qilgan sunnat namozlar bo'lsin, mayli boshqa nafl namozlar bo'lsin, umuman safarda nafl namozlarni o'qish mustahab deb qaraydi. Bu bizning mazhabimiz. Shundaqla Al-Qosim ibn Muhammad, Urva ibn Zubayr, Abu Bakr ibn Abdurrahman, Malik va ko'pchilik olimlarning qarashidir. Tirmiziy sahobalardan bir guruhi Ahmad, Ishaq va ahli ko'pchiligi o'sha qarashda bo'lgan deb yana bir turkum olimlar farz namozlarning oldiga o'qiladigan sunnat namozlar safarda o'qilmaydi deb qaragan degan. Bu İbn Ömer radıyallahu anh'dan sahihayni kelgan qarashdir. Al-Majmu' 4-bet. Delil jihatdan ko'pchilik olimlarning safar usuli sunnat va boshqa namozlarni o'qish mustahab degan qarash bo'lib, bu qarashning ko'p dalillari bor. Masalan, birinchi, Salim rivoyat qilib bunday deydi. Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhuma safarda kechlik namozini ulug'ning usuli o'qiyverdi. Qayoq ko'zdan qo'ysa parvo qilmaydi. İbn Ömer radıyallahu anhuma bunday deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ulug' qayoqqa qarab maqsa, shu yoqqa qarab ulug'ning usulini va vitr namozini o'qiydi. Lekin farz namozni o'qimaydi. Sayyin Nafsi Buxoriyning 1098-hadis, Muslim 700-hadis. Bu hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning safarida nafildan vitr o'qishni ko'rsatdi. Vitrning ko'pchilik namozida sunnatdir. Ikkinchi, İmam Buxoriy Sahihda bunday rivoyat qilgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam safarda bo'lmagan 2 rekat sunnatni o'qigan. Sahih Buxoriy safarda farz namozlarni oldiga emas, boshqa vaqtlarda nafil namoz o'qigan kishi to'g'risida degan bab. Aslida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalar bilan bir safar bo'lib, kecha o'yirgachga arag'liqdan bomdod namoziga uyg'onolmay kun chiqib qolgan. Shuning bilan ular kuni ko'tarib yurgan. Ondan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ulug'dan shiftar qilgan. Ondan Bilal bomdodga azon o'qib to'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 2 rekat o'qib bo'lib, ondan bomdodni o'qigan. U kuni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har kun o'qib o'qigan.
Sahih Muslim rivayet 681 numaralı uzun hadisten kısaltma edildi. Bana bu hadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sefer üstüde peri namazı ilgili sünnet namazının afallıkını ispatlaydı. Bu bozma konuda tanışık bir sünneti. İmam Nevevi bundaktaydı. Bu hadisten görünüp duruptu ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kılındatan perizin burun okulan aşırı gereket kılındatan sünnetidir. El-Mecmu 36. bölüm. 5. Abdurrahman İbn Abi Leyla rivayet kılınmaktaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den çeşke namazın fatıkını Ummu Ani radiyallahu anh'dan başlığı gördüğünde fatıkını fatıkan Ummu Ani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fetih kılıngan kine onun Ummu Ani'nin öyle uğursa kılıp tek bir hareket namazı okuduklarını aytip yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruku secdelerini mükemmel okuyan halda bunun mu yengildirip namazını görüp bakmağın dedi. Şeyin bu levzi Bukhari'nin 1103. hadis, Muslim 336. hadis. Muslim rivayetinde andın 8 rekat çeşke namaz okudu edip geldiğim olup, İmam Nevevi bu hadisden şeride mundaktaydı. Ummu Ani radiyallahu anh'ın çeşke namaz okudu edilen sözü, bu namazın tanılıp mukarrer bulup gitken sünnet gerekine, bu namazın çeşke namazda birlikte ufallıkla yine ifadeleştir. Şer'i Sahih Muslim 429. bölüm. Bu hadis mu sefer üstüde vakti çeliştik şaşkanamızın biraz sünnet okudalıkını ifadeydi. İspatlaydı. 4. Bera ibn Azib radiyallahu anh'a rivayet kılıp bundaktaydı. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen 18 katem seferde buldum. Ben onun gün kıyılgan vakitte peşinden burun hiç hareketin terk kılgalıkını fakat görüp bakmadım. Senin Ebu Davud 1222. hadis, Senin Tirmizi 500. hadis, İmam Tirmizi. Bu hadisinin hükmünü İmam Bukhari'den sorsam, Esen de bağlıdır diyen. Bu hadisinin dalalıtıma seferde peri namazlarının ilgili sünnetlerini okudalıkını gösterdi. 5. Eccac ibn Ertad Etiyye'den rivayet kıldı ki, İbn Ömer radıyallahu anh'ına mınaktıgen. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bizler sefer üstte peşini 2 rekat okup arkadan 2 rekat okudum. Senin Tirmizi 501. hadis. Tirmizi Esen'lik bağlagan. Albani Aciz'lik bağlagan. Yine İbn Abi Leyla Atiye ve Nafiler'den rivayet kıldı ki İbn Ömer radıyallahu anh'ına mınaktıgen. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den mukum turgandığıma seferden bir namaz okugan. Onun ben mukum turganda peşini 4 rekat arkadan 2 rekat okudum. Onun ben bizde seferisinde peşini 2 rekat arkadan 2 rekat okudum. Eselin 4 rekat okup kendine hiç namaz okumadı. Senin Tirmizi 502. hadis. İmam Bukhari Tirmiziler Esen'lik bağlagan. İmam Nevevi yukarıda 2 hadis doğrusu bundaktaydı. Etiye, Cez ve İbn Abi Leyla emmisi Ayşe'nin ravilerdir. Sınav turukluk ular rivayet kılgan bu hadiske Esen de bağ bergen. Belki bu hadis bunun nazarda başka vasıfının kişiliğine bulması gerek. El-Mecmu 434. Bunun hoşyaş mezmunlu bazı aciz hadisler var. Mesela Tavus rivayet kıldı ki o İbn Abbas radıyallahu anh'ın ona kıyırken algan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem okum turgandımı, sefer kılgandımı o Peygamber namazını bölgülgen. Bizim okum turgandımı onun aldı keyninden namaz okuytuk. Seferde onun aldı keyninden namaz okuytuk. Musnad Ahmet 2064. hadis. İbn Mace 162. hadis. Albani Mülketek bağlama. Bu hadisden İmam Tahavi kılgan rivayeti mundak kelgen. İbn Abbas radıyallahu anhuma mundak degen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem okum turgan alatta periz namazını 4 rekat, seferde 2 rekat belgilgen. Okuma turgan alatta periz namazını 4 rekat, seferde 2 rekat belgilgen. Okuma alatta periz namazını aldı keyinde nefil namaz okuyan nefil seferi sürdümü, periz namazını aldı keyinde nefil namaz okuludu. Şer'i Me'anil Asa 1. bölüm. 6. Ali radıyallahu anh'a rivayet kıldı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seferde nefil namazlarını okuydu. İmam İbn Kudame bunu Sa'id İbn Mansur rivayet kılgan diyen. Al-Mughni 268. bölüm. 7. Abdurrahman İbn Yezid rivayet kılıp bundaktaydı. Abdullah İbn Mesud radıyallahu anh'a eş kılganda men onun hizmeti bolgan idim. Biz xutbenге azan aytganda
yoki shunga yaqin bir chog'da Muzdalifga keldik. Abdullah bir kishini azon tekbirish buyurib, Shamni va uning ichkariga sunnatini o'qidi. Ondan keyin tamoqqa keltirib uni yedi. Ondan bir kishi azon tekbir o'qishni buyurib, xutbani ichkariga to'xtatib buyurdi. Tong suzishiga bomdasini o'qib, Rasululloh bugungi mushunda, mushurunda, mushnamazdan boshqa namoz o'qimaydi dedi. Abdullah yana bundoq dedi. Kishilar Muzdalifga kelgandan keyin o'qiladigan sham namozi tong suzishiga o'qilgan bomdasimizni o'z vaqtida o'zgartirgan ikki namoz. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shundoq qilgan ko'rgan Musannafi ibn Abi Shayba yo'q. Sahih Buxoriy 1675. 8. Hasan Basri bundoq degan. Biz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning sahabalarini ko'rgan. Ular safarda bir namozini oldigan namoz o'qiydi. Musannafi ibn Shayba 1-5-5 bet, 35 bet, 38-47 numar. İbn Abi Şeybe yana Enes ibn Malik, Abdurrahman ibn Esved, Abdullah ibn Mesud, ibn Abbas, Cabir ibn Abdullah, Ömer, Ebu Zer, Ali ibn Abi Talib, İbrahim Nakhai, El-Qasim, Urva ibn Zübeyir qatılık nurg'un sahabe ve tabi'lerinin seferlerde nafil namazda kılıklarını rivayet kılan. 9. Abdurrazzak Servidin, bu Emmat İbrahim Nakhai'din, Hazreti Ömer, Abdullah ibn Mesud radıyallahu anhu'lar seferisinde per namazdan ilgili namaz okuydu deb rivayet kılgan. Abdurrazzak dedi, men Sevri'nin şuna kılalıkını gördüm. Musannafi Abdurrazzak, 9. bet, 54 numar. 10. Sünnet namazlarının yol koyuluşida farz namazlarda 101 kılan kemşikten orunu dolduruş ve yana şeytanın farz namazlarının taşrif ve vesveselişini saklamış görüştürülgen. Seferiste bu ma'nolar yana mavjud. Demak, sunnat namozlarini o'qishda muqim kishi bilan safarlik kishi o'xshash. Safarlik kishi sunnat o'qisa hech qanday zarar uchirmaydi. Chunki uni ulug'i va qatnashmaslikdan yarashmaydi o'quvchi bo'ladi. Endi safar ustida sunnat o'qib bo'lmaydi deb qaragan bir qism olimlarning qarashiga nazar solsak, bu qarash huquqiy ibn Umar radhiyallohu anhuning qarashiga asoslangandir. Ularning dalili bo'lsa, Efs ibn Asim rivoyat qilib deydi. Hatta maqsad etdiki, u ibn Umar radhiyallohu anhuning munofiqligini olgan. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga emr bo'lgan edim. O safar ikki harakat man qilmoqdi. Abu Bakr Umar Rasulullohga bo'lgan edi. Ular shunday qildi. Alloh ulardan rozi bo'lgay. Sahih Buxoriy 1-2 hadis, Muslim 689 hadis. Uning qatta ko'pchilik olimlarning javobi safarda nafl va sunnat namozini o'qish to'g'risida kelgan hadislar isbotlovchi, o'qimaslik to'g'risida kelgan hadis inkor qilish boshqa isbot mazmunidagi hadislar bu hadisning oldida turadi. Ibn Umar radhiyallohu anhuning ko'rganligi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning faqat qilmaganligini bildirmaydi, balki ya ko'pincha ahvoli qilmaganligini yoki qilgan bo'lsa İbn Ömer radıyallahu anhu'nun onu görmeye kalgan buluşunu, ya ki İbn Ömer radıyallahu anhu'nun görgünün bazı vakıflarda olan ahval gerektiğini bildirdi. Belki bazı kere namaz başka namazlarını çıldırdı okugan bulsa, İbn Ömer radıyallahu anhu'nun görmeye kalgan buluşu mümkün. Herhalde bu sünnet ve namazlarını seferde okumasını bulduğunu bildirdi. Okusu bulmayacağını bildirmeydi. Bu görmegen bulsa başka görgendir. Mesela Muhammed'in işkirge sünnetini Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'nin seferisinde okurluğu yukarı seviyesinde bayan kılıngan. Bunu başka görgen ve rayet kılgan. Yani Osman radıyallahu anhu'nun keyingi çağlarda Mina'da tütürket namazını tasdik kılmaya turup okurluğunu İbn Ömer radıyallahu anhu'ma özü rivayet kılgan. Mesela Nafi rivayet kıldık ki Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhu'ma bundak degen. Ben Mina'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen, Ebu Bekir bilen, Ömer bilen, Osman Halife bilen Osman Halif bo'lgan desek chog'larda Osman bilan qasr qilib ikki rakatni o'qigan. Keyincha Osman turib o'qidi. Sahih Buxoriy 182 hadis, Muslim 694 hadis. Bu hadisning Muslimdagi yana bir rivoyatida oxir bunday kelgan. Keyin Osman turib o'qigan. Shunga Ibn Umar radhiyallohu anhuma imom bilan o'qiganda turib o'qiydi. Ashlamani yolg'iz o'qisa ikki rakat o'qiydi. Mana bu Osman radhiyallohu anhu'nun yana tefi İbn Ömer radhiyallohu anhu'nun o'zining safarida ba'zi farzini qasr qilmay turib o'qiganligini aniq ko'rsatdi. Demak, İbn Ömer radhiyallohu anhu'nun yuqori
degan so'zdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning va Abu Bakr, Umar, Osmon roziyallohu anhularning safarda sunnat namozi mutlaq o'qimaganligi chiqmaydi. Ba'zilar mundoq deydi: Alloh taolo safarda yengillish uchun farz namozning yerini qisqartib o'qishni ruxsat qilgan tursa, farzni qisqartib turib nafl namozni o'qishni talab qo'yish mumkin emas. Bunun javobi ikki xil bo'ldi. Birinchisi, namozni o'qishni talab qilmaganligi o'qimsa ayblanmaydiganligini bildirdi. O'qisa ayblanganligini bildirmaydi. Ikkinchisi, farz namoz degan o'qimasi bo'lmaydigan namozdir. Agar to'liq o'qish belgilangan bo'lsa, uni to'liqlash farz bo'lgan bo'ladi. Ammo nafl sunnat namozlar degan insonning ixtiyoriga qo'ygan amaldir. Shunga uni qilsa mayli deyish insofga osonlik beradi. U xolisa o'qib savob berishida, xolisa o'qimaydi. Gunohmi bo'lmaydi. Yuqorqi tahlillar uchun Al-Mughni 2.69 bet, Al-Majmu 4.346 bet, Naylul Avtar 269 betlarga qaralsin. Yana hozirgi zaman Saudiya Arabiston olimlaridan ba'zilar safarda bomdodning sunnati, vitr namozi, kechki tahajjud namozi, yana barliq mutlaq nafl namozlarni o'qish bo'ldiqligiga hadis kelgan deb sabab ko'rsatdi. Yo'q, biroq uningga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning safar qilgan hadis kelmagan namozlarning joiz edi. Masalan, tahorat olgandan keyin o'qilgan namoz, kun yoki aytish namozi, tahiyatul masjid qatorliq sunnat namozlarni o'qish bo'ladi deb qaraydi. Bundan ma'lum bo'ldiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam safarda o'qimagan deyilgan ashu sunnat namozlarini Rasulullohning o'qimaganligi uni o'qishi joiz emasligini bildirmaydi. Safar ustida sunnat o'qish yoki o'qimaslikni Hanbali mazhab qarag'atnak musofirning o'z ixtiyorligiga qo'yish balki eng muvofiq qarash bo'lsa kerak. Bu ko'pchilik olimlarning mustahab degan qarashiga mos keladi. Chunki musofir kishi ba'zi bearam holatda bo'lg'achqa sunnat namoz o'qishda qiynalib qoladi. Ba'zi intayin xotirjam qonalg'u yoki turalg'uga tushgan holatda bo'ladi. Bu chog'da kishi qolgan sunnat namozlarni o'qib Alloh taologa yo'llashsa, savob ko'zlasa, buningga yo'l uchun Alloh taolo bunday deydi: "Man tatawwa khayran fa innalloha shakirun azim." Kimki o'z ixtiyori bilan biror yaxshilik qilar ekan, Alloh uning mukofotini berguchidir, hammani bilguchidir. Baqara surasi 158-oyat. Bu masalada ba'zi Hanefi mazhab olimlarining tanlagan qarashiga muvofiq bo'lish kerak. Ular safarda qo'rqinch, andisha va aldash holatida nafl va sunnat namozlar o'qimaydi. Xotirjam bexatar holatda o'qiydi. Chunki nafl va sunnat namozlar farz namozlarga o'xshashlarni to'xtatadigan bo'lsa, musofir kishi nafl va sunnat namozlaridan keladigan savobga o'xshashlarga muhtoj. Qo'rqinch va andisha holati o'zlari bo'lg'achqa o'qimasimi bo'ladi deb qaragan. Fatava Indiya 139 bet ve Raddul Muhtar 231 bet. Seferdə sünnet namazdan okulan takdirde tezlikli sünnet namaz qasr kılınmaydı. Çünkü bu əslində fərz emas, ruhsatla okulan nafl namaz olsa, ya onu tezlikli tuluq koydu, ya ki fakat okumaydı. Allahu alem. Fatvalar Mecmuası 1. tom, namaz ve mescid babı. 44. sual, mescid bulungan namazgahlarda tahiyyatul mescid kılamdı. Sual, Selamun Aleyküm. Yerlik Müslüman cemaati bulungan bir rayonda, şu yerge vakıf olduruluşan Müslüman cemaati bir oranga yığılıp cuma namaz okuyanda, gerçi namaz okulan orun mescid bulmusu mu, tahiyyatul mescid namaz okuş gerek mi? Cevap, ve aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Barlıq hamdü sana Cenab-ı Allah olsun. Şundaqla Peygamberimizge, ayet avattırğa ve onunla takip kıyamet kişilerge bulsun, Müslümanlar bulsun. Mescid Allah'ın beyti bo'lishi bilan bir necha ahkamda namozgohlardan farqlanib turadi. Masjidlar biror shaxsning ilkida bo'lmaydi. Alloh taolo va annal masajida lillah, masjidlar Allohga xosdir degan Jin surasi 18-oyat. Shunga masjiddan boshqa ba'zi jamoat yig'ilib namoz o'qiladigan maydon yoki biror binodagi maktablardagi idoralardagi o'rinlar masjidni olmaydi. Bundaq joylarda odatda masjidda cheklangan ilm tetim qatorliq ba'zi ishlarga yo'l qo'yiladi. Namoz o'qilib bo'lgandan keyin boshqa ishlarga ishlatiladi. Odatda musulmonlar oz bo'lgan ba'zi joylarda shu yerga vaqf o'ltirgan musulmon jamoati biror uy yoki do'kon yoki shunga o'xshagan joylarni tayyorlab yoki kofirlardan vaqf ijara olib, buningda Eid yoki juma, hatto 5 vaqt namozlarni jamoat qilib o'qiydigan ahvollar bor. Bu o'rinlar faqatla tegidan setilinib, Alloh uchun vaqt bo'lganda ondan masjid hukmini oladi.
Masjid hükmünü almagandan keyin bundaq joylarda namoz o'qishga kirgan chog'da tahiyyatul masjid namozi o'qilmaydi. Chunki bu joylar masjid hükmida emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidga kirgan kishini 2 rakat namoz o'qishga buyurgan. Abu Qatada radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Qaysi biringlar masjidga kirgan kirsa o'ltirishdan ilgari 2 rakat namoz o'qisin." Sayyin Buxoriy 444-hadis, Muslim 714-hadis. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayet namoz o'qiladigan ayetgohga chiqqanda tahiyatul masjid o'qimagan. Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Bilal bilan ro'za namozga chiqib 2 rakat ayet namozi o'qidi. Ayet namozining oldi keyinda namoz o'qimadi. Sayyin Buxoriy 989-hadis, Muslim 887-hadis. Yuqorqi dalillar masjiddan boshqa namozgohlarda tahiyyatul masjid namozi o'qilmaydiganligini ko'rsatdi. Imom Shavkani bunday deydi: namoz o'qilgan tizamlik masjid emas, shunga uning tahiyyatul masjid namozi o'qish yo'q. Nail Lautar 386-bet. Saudiya Arabiston lejin doim fatvolardan kelishicha, masjidga jamoat to'lib ketgan chog'da kelgan kishi ehtiyoj ko'rilganlikdan masjid sirtida juma va boshqa farz va farz namozlarni imomning namoziga ergishib qilib qiloladigan bo'lsa, masjidga eng yaqin yo'ldagi joyda turib o'qisa, imomning old tarafiga o'tib olmaslik shartidan joiz bo'ladi. Lekin bu o'ringa masjid hukm bo'lmaydi. Lejna doim fatvolari 6-tom 221-bet 1319 numaralı fatva. Bunun asasen mescid bulup ketkenlikte mescidde ve etrafı köşelerde, yollarda, meydanlarda, binalarda namaz okunan oldu mu? Tahiyyatül mescid namazı okumaydı. Mescidden başka namazlarda topluca cemaat namazı okunan oldu. Cemaat şeklinde. Namaz okusun cemaat namazının sevabı verildi. Mescidden başka namazlarda topluca cemaat namazı okunan oldu. Cemaat şeklinde namaz okusun cemaat namazının sevabı verildi. Sahihayindeki hadislerinin umumları şunu gösteriyor. Mesela Abdullah ibn Ömer radıyallahu anh'a rivayet kılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu diyen cemaatle okulan namazın fazileti yekte okulan namazın 27 etse artık oldu. En bir rivayette 25 etse artık oldu diyen. Cemaatle okulan namazın fazileti yekte okulan namazın 27 etse artık oldu. Sayyin Buxoriy 65-ci hadis, Muslim 67-ci hadis. Yeni bir rivayette 25 saat oldu diyen. Sayyin Buxoriy 66-ci hadis, Muslim 69-ci hadis. Vallahu alem. Bismillah velhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşler, Dr. Abdülaziz Rahmetullah'ın fetvalar mecmuasini okup birinci top 45. sualga kelgan namoz va masjid babida ketib boramiz. Davomlashtiramiz. 45. savol: Eid namozining qazosi qanday o'qildi? Savol: Assalomu alaykum. Eid namoziga ulgurilmaganlik sababidan Eid namozini o'qiy olmagan bo'lsa, qazosini qanday o'qiydi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamdu sana Cenab-ı Allah'a bo'lsin. Shuningdek payg'ambarimizga, oila tavobatlariga va uningga toki qiyomatgacha erishganlarga salomlar bo'lsin. Eid namozining hukmi olimlardan kelgan bir qarashda sunnat muakkada, bir qarashda vojib, bir qarashda farz kifoya. Lekin vojib degan qarash dalil jihatdan kuchli. Fathul Qadir 2-tom 71-bet, Al-Majmu 5-tom 1-4-bet, Al-Mughni 2-tom. Bunun asasen bu namazın gədində saat qilish, günahkar bulması için vaxtida ulgurilmagan kishi qazosini qilib tuzuk. Eid namazının vaqti kun chiqib 20 minut o'tgandan keyin boshlanib, peshingacha, ya'ni kun qayrilib bo'lib, jamoat ulgurilmagan kishi mush vaqt ichida yolg'iz yoki jamoat o'qisa, vaqtida o'qigan bo'ladi. Peshindan keyin o'qisa qazo qilgan bo'ladi. Eid namazının qazosini qilish yoki qilmaslikmi olimlar o'rtasida ko'z qarash o'xshash emas. İmam Malik ve İmam İbn Teymiye qatorliq bazı olimlar qazosi qilmaydi deb qaraydi. Boshqalar qazosi qilinadi deb qaraydi. Qazosini qilishni bazı olimlar sunnat, bazı olimlar ixtiyor deb qaraydi. Bazılar jamoat bilan o'qilmay qolgan bo'lsa, jamoat bilan qazo qiladi deb qaraydi. Bidayatul Mujtahid 1-159-bet, Al-Mughni 2-1-11-bet. Dalil jihatdan qazosi qilinadi degan qarashchilarning dalili kuchli. Hadisda kelishicha Shavvolning
bo'lganlıqdan sahabeler ay görülmeyi roza tutkan idi. Kechqurun bir karvan kelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge ayını akşam körgellikке qarşı vakit berdi. Resulullah ularni rozalarını bozup geçi ötüşke, ayet degende çıkıp Eid namazı okushga buyurdi. Musnad Ahmed 20603 hadis. Sünen İbn Mace 1653 hadis. İshaq ibn Rahvay, Daraqutni, Xattabi, Beyhaqi ve Nevevi qatorliq olimlar sahih degan. Nasbur Raya 2 tom 212 civet, Fathul Bari 6 tom 107 civet. İmam Şevkani deydi. Bu hadis Eid namazının vakti çıkıp kelkiçe Eidlikte iniq bolmagan ahvalda ikinci günü Eid namazı okulgalıqqa delildir. Neylül Avtar 3 tom 382 civet. Yani bir hadiste Ebu Qatada radiyallahu anhu rivayet kılıp deydi ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le namazı okutattık. Resulullah bir munç kişilerinin palakışıgan avaz anlap namazdan keyin nim buldunlar, nima avaz bu deydi. Ular namaz kaldırıp kaldık dilende Resulullah onda kılmanlar. Namazı kelgeninglarda temkin bulunlar. İmamlar ülgürelgeninglarni okunlar. Ötüp ketkinini soğuk bulunlar dedi. Sahih Bukhari 635. hadis. Bu hadisin başka rivayetleri de ülgürelgeninglarni okunlar. Ötüp ketkinini kaza kılınlar degan. Demek birer özür tüpeyli Eid namazının vakti peşingacha ada kılınmagan kişi ayatsiz degende kazasını okuydu. Undaqda kazasını kılganda qancha ket okuydu? Bazı alimlar cemaat bilan qandaq okuydigan bolsa, shundaq 2 rekat okuydu deb qaraydi. Yani bazı alimlar artıq tekbirlerini kılmay 4 rekat okuydu deb qaraydi. 2 rekat okup kazasını kıldı degan qarashlarning dalili Enes ibn Malik Besri'den 2 fersah. Bir fersah 418 kilometre baravar keldi. 2 fersah iraqdaki Zaviye degan joydagi azat gerdisi Abu Bakrani buyurup, ayoli bilan bolalarini yig'ib, ular bilan shahar aholisida Eid namozi o'qib, ularda deb aytgan. Ikilma unda qilgan. Dehqonlar Eid kuni bir yerga to'plashib, davlat raisi shahar aholisidan o'qgandek 2 rekat Eid namozi o'qiydi. Hatta Eid namozi o'ldirilsa 2 rekat namoz o'qiydi degan. Sahih Bukhari Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ey ehli İslam bu bizden eğitimiz degan sözü asasen Eid namazı o'ldirilgan kişiler, ayollar, öylerdeki kesel ve yedaklı kişilerin 2 rekat namaz o'qiydiganlikka boshlar degan bu. Enes ibn Malik radıyallahu anhu'nun nevrisi Abdullah ibn Abi Bekir Busi Enes ibn Malik radıyallahu anhu rivayet kıldı ki o Taf degan joydagi turalg'usida bo'lganida o'zi tavba bo'lgan shaharda Eid namazga qatnashmagan bo'lsa, bola chaqalarning azilgarda qo'llarini yig'ib, azilgarchi Abdullah ibn Abi Utbani buyursa, u uydagilarga imom bo'lib shahar aholisi o'qigan namozni o'qib beradi. İmam Tahavi Sharhi Ma'anil Asar Ma'anil Asarda rivayet kılgan 4. tom 384 348 bet senede hasan. Artıq tekbirlerini kılmay tötürge toquydu degan qarashlarning dalili. Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhu naqilgan. Kimki Eid namazı o'ldirilmasa 4 rekat o'qiydi. İbn Abi Shayba Musnad'da rivayet kılgan 5799 numar. Yana Tabarani Mu'jamul Kebir'da rivayet kılgan 95032 numar. 9532 numar. Buni Hafız ibn Hacer bilan Hafız ibn Recep Sayyid'e bağlagan. Bazılarına acizde bağlagan bolsun, biroq bu hadis bir qancha yo'l bilan rivayet qilgan bo'lib, bu yo'lni acizde bağlagan bilan boshqalarning barchasi sahihdir. Masalan, Shayx Albani rahmatullohi alayh Irva degan kitobida Shabi ibn Asud'dan anlamagan bir yo'lni acizde bağlagan. Sayyid ibn Mansur Sunan'da kelgan sanadni İmam ibn Munzir Awsat degan kitobida Mutarrif bizga Shabi'ni so'zlab berdiki, bu Mesruf'tan o ibn Mesud'dan deb bayon qilgan. Bu sanad sahihdir demek. Şabi'den rivayet kılgan yol aciz bolgany bilen Mesruf'tan rivayet kılgan yol sahih. Ondan başka bir kişilerden bir qancha o'xshab ketgan rivayetler var. Ali radıyallahu anhu'nun o'zining onunga bir kishini tayinlab 4 rekat o'qishga buyurganligi rivayet qilingan. Zulqari 680. Yuqoriqlarda ma'lum bo'ldiki, Eid namazı o'ldirilgan bir jamoat bo'lsa, jamoat bo'lib 5-2 rekat aynan o'qiladi. 5-chi o'qimagan ahvolda Eid namazini kuni atganda qazo qilib o'qish bo'ladi. Yolg'iz bir kishi bo'lsin bo'ladi. Yolg'iz o'qiganda 4 rekat yoki 2 rekat qilib qazo qilishmi bo'laverdi. Buningda sahab kiramlardan kelgan rivoyatlar bo'lg'achqa kamchilik bor. Allohu a'lam. Fetva Majmuasi 264-bet 46-savol.
Yolg'iz namoz o'qiganda illik o'qiladigan farz namozni ichida o'qisin bo'lamdi? Savol. Assalomu alaykum. Erlar yolg'iz namoz o'qiganda illik o'qiladigan farz namozlarni sunnat namozga o'xshash ichida o'qisin bo'lamdi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Cenab-ı Allah olsun. Şundaqla Peygamberimizge, aile tavabatlarına ve onunla taki kıyamet kişileşkelerge dört selamlar olsun. Hatta rivayet kıldı ki, o Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın munaqqa ilkin anlayan. Emmi namazlarda Kur'an okuşlarıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge ülük okup vergen namazda bizden sürekli ülük okup verdik. İçide okup vergenlerine bizden sürekli içimizde okup verdik. Eğer namazında Kur'an'ın anısının Fatiha suresini demekçi. Fatiha suresini okusamın namazın Resulüdür. Lekin onunla ziyare kılsan tekma özel. Sayyin, Bukhari 772. hadis, Muslim 396. hadis. Bunun asasen illik okulan namazların illik içide okulan namazların içide okuş sünnet. İllik okulan farz namazlar bamdatna işkerket terzi, şam bilen kutuna olduğu işkereketi, cüme namazı kadarlıklardır. İmkaniyetinin girişçe namazın cemaatli mescid okuş, olmağanda öyle başka mağlardan birlik cemaatli okuş evzel. Yalğız namaz okuyan ahvalda illik okulan farz namazlarını içide okusan namazı dürüst buludur. Çünkü köpçülük alımlarının nazarında bu sünnetini terk kıvalık bulup, namazdan ya farzi ya vacibden terk kıvalık emas. İmam Nevevi mundaqtaydı. Sünnet bamdatdan iş hareketleri, şam bilen xutana olduğun iş hareketi. Cüme namazı kadarlıklarda illik okuş, peşin eser şamның 3-nji reketi, xutana ahırkı iş hareketi içide okuştur. Bu barlık alımlarının birdek iması bilen, yani bunu ispatlaygan nurun sayıdıslardan muayyenleşkendir. Bu imam bulgan kişinin hükmüdür. Ama yolguz namaz okuyan kişiye kelsek, bizning Şafiilarning ve köpçülük alımlarının nazarında bunun illik okuşu sünnet buludur. El-Mecmu 344. bet. Hanefi mezhep karşıda yalğız namaz okuyan kişinin illik okuğunu bilen içide okuğun beraber. İmam Kasani mundaq bayan kılıdı. Eğer yalğız alet okuğan bolsa, içide okuyduğun namaz bolsa içide okuydu. Sebelikçi illik okup olsa secdede gelmeydi. Kasten illik okup olsa yaxşı kılmagan buludu. İllik okuyduğun namaz bolsa özünün ihtiyarı. Halisi illik okuydu, halisi içide okuydu. İmam Kerhi halisi öz anlıqda okuydu deb rivayet kılgan. Başka barliq rivayetlerde tefsili bunda bayan kılıngan. Bu üç ihtiyarlık oturda birini tanısı oldu. Halisa başka anlıqda okuydu. Halisa öz anlıqda illik okuydu. Halisa mehbi okuydu. Bedai Sana'i 161. betten kıskatı verildi. Lekin Hanefi mezhepte qaysi azan ise yalğız namaz okuyan kişiye azan ve tekbir etiş özel bolgandek cemaatga o'xshab namoz o'qish jihatni illik o'qish afzal. Beda-us-Sana'i 1-160. Hanbali mazhabidagi hisob qilingan qarashma Hanafi mazhab qarashiga o'xshash. Imom Ibn Qudama bunda bayon qildi. Imomning bomdodagi ish harakat tarzi Sham bilan Xuftaning oldin ish harakatda illik o'qishi, undan boshqasi ishida maxfiy o'qishi sunnatdir. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday qildi. Imomdan boshqaning illik o'qishi sunnat bo'lmaydi. Chunki u boshqalarga anglashmaslik qilmaydi. Eğer yalğız okuyan kişi illik okup olsa hiç gap bulmaydı. Çünkü bu okuşta başkalarından tartışıp bulmaydı. Cemaatke ülgülemek kılgan kişi ülgülenmeyen neketlerini toplap okudu mu şunda. El-Kafi 1-134. bet. Demek yalğız okuyan kişi Şafii mezhebiyle Maliki mezhepte illik okuş sünnettir. Hanefi mezhebiyle Hanbali mezhepte ise kılgan karışta işte okusun buludu. Bunun asasen yalğız okuyan kişi illik okulan namazlarına kasten işte okusan namazı doğru buludu. Birinci qarashda makruh bilan ikkinchi qarashda makruh bo'lmasdan jaiz bo'ladi. Shunga illik o'qish taqshib qo'yilgan ahvol bo'lmasa, illik o'qish albatta afzal. Ehtiyot qilgan biror sabab bo'lsa yoki ba'zilar ishda o'qisa, texnik o'qishi asl bo'lgan bo'lsa, ishida o'qisa bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ishida o'qigan namozlarda ba'zi biror oyatni illik o'qib qo'yadi. Demak, ishida yoki illik o'qish bilan namoz ta'sir etmaydi. Ayol kishi mahram tuqqanlari yoki ayol boshqa ayollar bor yerda namoz o'qiganda illik qiroat bilan o'qilgan namozlarni illik o'qish sunnat. Bu ahvalda o'zi va qishliklar anglaydigan ovozda qiraat qilib o'qiydi. Agar yot er kishi ovozini anglaydigan bo'lsa, ichida yoki erlar anglamaydigan darajada past ovozda o'qiydi. Illik o'qisa bo'lmaydi. Ba'zi olimlar ayollar har qanday ahvolda illik o'qimaydi deb qaraydi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 267. bet 47. savol. Namoz o'qiyotganda mushuk oldidan o'tsa namozga ta'sir etadimi? Savol. Assalomu alaykum ustoz. Namozga turgan vaqtlarda ko'pincha mushuk oldimizda o'tib qoladi. Ba'zi chog'larda o'tishni cheklaysak, ba'zi amal yo'q. Ham ba'zilarda bizlarda bundan qarash bor.
Shuning uchun bu masala ustida tafsiliy bir to'xtalib o'tgan bo'lsangiz. Cevap: Ve aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Barlık hamdü sana Cenab-ı Allah olsun. Şundakla Peygamberimizge, ayet oğutlarına ve onunla takip kıyamet kişi ergeçkelerge dursanlar bolsun. Namaz okumakçı bulgan kişi aldıdan birer nesip ütüp olması için aldığa daldı boğdak meselenin tam tüyürük yek birer orundok somka yek bir tıltayak ve okşaş bir nesip koyup koyuşu sünnettir. Nafi Abdullah ibn Ömer radiyallahu anhumadan rivayet kıldı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aldığa kaldı. Neyzi tiklep dirilse, şunun qarab namaz o'qiydi. Sahih Buxoriy 498-hadis. Namaz o'qiyotgan kishining oldida dalda bo'lgan bir narsa bor bo'lsa, daldining orqadan nima o'tsa namoz farz etmaydi. Abu Juhayfa radhiyallohu anhuning o'g'li avval rivoyat qilib mundoq deydi. Men otamning mundoq deganligini anglagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Betha degan joyda oldiga nayz tiklab qo'yib, nayzning o'tirgan ayollar eshaklar o'tib turganida peshin ichkariga o'sin ichkariga o'qidi. Sahih Buxoriy 495-hadis. Yana cemaat bulup namaz oqqanda saf arqadan odam yoki boshqa bir narsa o'simi namoz ta'sir etmaydi. Ubaydullah ibn Abdullah rivoyat qildiki, Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundoq degan: Men bir eshakka minib minada Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldida tam to'saq yo'q holda jamoat bilan namoz o'qiyotgan joyga keldim. Bu men balog'at ketay deb qolgan chog'larim edi. Men ba'zi saf oldidan o'tib eshikimni o'tlashga qo'yib kirdim. Bunun qatay hech kim menga bir narsa demedi. Sahih Buxoriy 861-hadis. İmamning yoki yolg'iz namoz o'qigan kishining oldida dalda bo'lgan ahvolda oldidan mushuk, qo'y, toshqani to'xtatib qo'ysa namoz buzmaydi. Chunki bular o'z namoz buzdi deganiga dalil yo'q. Lekin bu turli hayvonlar namoz oldida o'tsa namozni buzmagan bilan savobni ko'paytirishi mumkin. Shunga mumkin qadar o'tkazib ketirish lozim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tamını dalda kılıp namaz okuttuğunda bir oğlan kılıp altı etmesi oğluna unutulması için tirişip hatta beden tamı sapışıp kolay degen. Oğlan olsa arka yetip ketken. Sunan Ebu Davud 78-hadis. Albani Hasan Sahih deb bahalagan. Şunaqla er kişinin ötüşümü namazını buzatmaydı. Lekin sahabın kemaytip ve şuna kişinin yetişçe er kişinin ötüşünü oturuz lazım. Namaz okuyan adamın aldığını ötüşünü dursa emas. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu çektigen. Ömer ibn Ubeydullah Azadgerçi Ebu Nezir Busur ibn Sa'id'den rivayet olup munaqtaydır. Sa'id ibn Khalid radiyallahu anhu onu Ebu Juhaym radiyallahu anhu'nun namaz okusunu aldığı ötken kişi doğrusu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de kandak hadisi anlamalıkını soruyor için evetti. Ebu Juhaym Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer namaz okusunu aldığı ötküçü özge kandak günah bulduğunu bilseydi, bunun için namaz okusunu aldığı ötkünden kırık saklığını yakşırak olarak tilgen dedi. Ebu Nezir dedi, bu sırf 40 gün ya 40 ay ya 40 yıldır bilmeymen. Sahih Buxoriy 510-hadis. Amma ayol kishi o'tsa namoz buzilgan yoki buzmaydiganligida olimlarning ko'z qarashlari o'xshash emas. Ba'zilar buzdi deydi, ba'zilar buzmaydi deydi. Hadisda ayol kishi qora it eshak namozini buzdi deb kelgan. Nasr rivoyat qildiki, Oysha radhiyallohu anhaning oldida namozni buzilgan esa so'rayni kishilar namozni it, eshak, ayol kishi buzdi deyishdi. Oysha radhiyallohu anha sizlar bizni itlarga o'xshash qilyapsizlar. Men karvatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan qiblaning orqasida yasam, Rasululloh namoz o'qiyverdi. Kim chiqib qolsa, qo'l Rasululloh yuzini qilishini yoqtirmay, asta so'lib chiqib ketdim dedi. Sahih Buxoriy 511-hadis. Ba'zi olimlar oldida yetib bilan menib bilishini ayirib, oldida yatsa buzmaydi, o'zi buzdi degan. Yana ba'zilar yat ayoldan o'z ayolini ayirgan. Allohu a'lam. Dalda bo'lmagan ahvolda ayollardan faqatlab qora etidan eshik namozining oldida o'tsa, namozni buzib qo'ydi. Hadisda qora it shayton deb kelgan. Sahih Muslim 510-hadis. Namaz o'qish bilan to'soqning orliqining qanchalik bo'lishi kerakligi to'g'risida Sa'id ibn Sa'id radhiyallohu anhu mundoq degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning namoz o'qigan joyi bilan masjidning qiblasining orliqi bir qo'y o'tib ketgandek orliq edi. Sahih Buxoriy 496-hadis. Dalda bo'lmagan ahvolda o'tgan o'rin bilan namoz o'qishning orliqi yiroq bo'lsa ta'sir etmaydi. Yaqin bo'lsa ondan ta'sir etmaydi. Olimlar 3 kezdan to'g'ri orliq bo'lsa ta'sir etmaydi deb qaraydi. 3 kez 1,5 metrga yaqin keladi. Nafi rivoyat qildiki, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu Kabe'ga kirsa, oldiga minib, o'zi bilan tamning orliqi 3 kez qilganda, Bilal uningga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mushu yerda namoz o'qib bergan o'rinni inshaalloh namoz o'qiydi. Va birimiz Kabe'ning ichida xohlagan joyda o'qish kerak yo'q deydi. Sahih Buxoriy 506-hadis.
Alimlar bu hadisni to'siq bilan namoz o'qigan oldida o'tgan kishining orliqi 3 ga yiroq bo'lsa ta'sir yetkazmaydigan dalil chiqargan. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 270-bet 48-savol. Vitr namozi bilan boshqa nafil namozlarni jamoat bilan o'qish. Savol. Assalomu alaykum. Vitr namozi bilan boshqa nafil namozlarni jamoatda o'qish bo'lamdi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Janob Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlariga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechida ba'zi jamoat bilan nafil namoz o'qigan. Kurayb rivoyat qildiki, Ibn Abbos radhiyallohu anhu uning bunday so'zlab bergan. Men ammam Maymunaning uyida qo'nib qoldim. Men yostiqning to'g'risiga beshimni qo'yib yotdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan ammam boshini yostiqning o'zini qo'yib yotdi. Yerim kech bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyg'onib, o'ltirib, yuzini silab uyqusini yechib, olimining so'zining oxirida o'rnayib o'qidi. Ondan o'rnidan turib, issiqlik ko'ntulining kamil tahorat ilib namoz o'qirdi. Men Rasululloh qilgan ishlarni qilib, uning so'l tarafida turdim. Rasululloh o'ng qo'lini beshimga qo'yib, qo'lini o'ng quloqimdan tortib, o'zining o'ng tarafiga ekilib qo'ydi. Ondan 2 rakat, undan keyin yana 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 2 rakat namoz o'qib, oxirida vitr o'qib yotdi. Muazzin kelganda turib 2 rakat namoz o'qib, ondan chiqib bomdod namozini o'qidi. Sahih Buxoriy 992 hadis. Abu Vail rivoyat qiladi-ki, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birgalikda namoz o'qigandim. Rasululloh qiyomda turavergan edi, men bularni yomon bo'lishini qilishni o'ylab qoldim degan edi. Biz nima qilishni o'ylab qoldilar desak, u Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'rturgan tashlab qo'yib, o'ltirolay deb o'ylab qoldim dedi. Sahih Buxoriy 1135 hadis, Muslim 773 hadis. Yana Uzayfa radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga kechib namoz jamoat bo'lib namoz o'qigan. Sahih Muslim 772 hadis. Salman radhiyallohu anhu Abu Darda radhiyallohu anhu yo'qlab borganda kechida birga namoz o'qigan. Abu Juhayfa radhiyallohu anhuning o'g'li Avvad rivoyat qildiki, uning otasi bunday degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Salman bilan Abu Dardani qirnash qilib qo'ygan edi. Salman Abu Dardani yo'qlab kelib, Abu Dardaning ayoli Ummu Dardaning kiyinishida o'zini tashlayotganligini ko'rib, nima bu turqingiz degan edi. Ummu Darda, qarindoshingiz Abu Dardaning dunyoga oshi yo'q dedi. Ondan Abu Darda kelib Salmanga taomlar qildi. Salman Abu Dardaga "Senmi yegin" degan edi. Abu Darda "Men ro'za olgan, sen yegin" dedi. Salman "Men yemaguncha sen yemaguncha men yemayman" degan edi. Abu Darda yedi. Kishining avvalida Abu Darda turmoqchi bo'lganda Salman uxla dedi. Abu Darda uxladi. Sen sel turib Abu Darda yana turmoqchi bo'ldi. Salman uxla dedi. Kishining oxiri bo'lganda Salman endi tur dedi. Ikkisi namoz o'qib bo'lganda Salman unga Rabbiningmi senda xabar, nafsiningmi senda xabar, ahliningmi senda xabar. Şuna her bir haqiqisiga o'z haqqini berishing kerak dedi. Abu Darda Rasulullohning yoniga kelib bu ahvolni so'zlab berganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Salman rosa aytibdi dedi. Sahih Buxoriy 1968 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ba'zi kunduzdan nafil namozni jamoat bilan o'qigan. Mahmud ibn Rabi al-Ansari radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, İtban ibn Malik Ansarilardan Bedr g'azotida qatnashgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan edi. U bunday dedi: Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, "Ya Rasululloh, mening ko'zim ojizlab qoldi. Men jamaatimga imom bo'lib namoz o'qib berdim. Yomg'ir yoqqanda ular bilan men bor yerning orliqidagi vodida yaqin bo'lib qolg'achqa ularning masjidiga berib namoz o'qib berolmayman. Uyimdagi bir joyni namoz o'qigan joy qilish uchun uyimga kelib namoz o'qib berishdan azob bo'lib qoldim" dedim. Rasululloh "Alloh xolsa patarishni qilaman" dedi. İtban dedi. Ertesi gün igiz götürülgende Resulullah ve Ebu Bekirler gelip öye girişik icazet soruyordu. Ben icazet verdim. Resulullah öye girip oturmayla uyunun kayıt namaz okup başını yaxşı görsen dedi. Ben öyünün bir tarafını gözettim. Resulullah durup tekbir etti. Biz onun kayında sep tarttık. Resulullah 2 rekat namaz okup salam verdi. Sahih Buxoriy 5101 hadis, Muslim 33 hadis. Sa'd ibn Abi Talha Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, uning mumsi Mulayka radhiyallohu anha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchun taom tayyorlab Rasulullohni chaqirgan. Rasululloh taomni farq bo'lib, "Turinglar, men sizlarga namoz o'qib beray" dedi. Anas radhiyallohu anhu munaqaydi. Uzun ishlatganlikdan qardab ketgan bo'rimga suv chechib etdim. Rasululloh bo'rib turdi. Yana bir qatim bola ikkimiz Rasulullohning keyinida turdik. Umay orqamizda turdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga 2 rakat namoz o'qib berib, ondan qaytdi.
Sayyin 380. hadis, Muslim 658. hadis. İmam Nevevi deydi. Bu hadisten nafile namazın cemaat bilen okusa caiz bulduğunlukka delil var. Yani onunda gündüz nafile namazın kişi nafilleri olsa hiç hareket takıp olsun özellikle delil var. Şerhi Sayyi Muslim 5.163. bed. Bu hadisler vitir ve onundan başka nafile namazlarını Ramazan'da ve Ramazan'dan başka çağlarda cemaatli okusu bulduğunlukını, kişiler bunu taşlasa bulmaydıqlıqını kaide yoki vacip deb o'ylab qolmaslik uchun davomli so'zini qilmay ba'zi shunaqlik bulduğunlukını ko'rsatdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir qancha kecha masjidda sahobalardan birga namoz o'qiganda vitrni birga o'qigan bo'lishi kerak. Ko'pchilik olimlar vitrni nafil namoz qatorida deb qaraydi. Yuqoridagi hadislarda Ibn Abbos qatorliq sahobalar vitrni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan jamoat bo'lib o'qigan. Shunga ba'zida uy yoki masjidda kechida yoki kunduzda jamoat bo'lib nafil namoz o'qisa bo'ladi. Buningda cheklim yo'q. Vallohu a'lam. Fetvalar Mecmuası 274. bet 49. sual. Taravih namazı qancha rakat o'qiladi? Sual. Assalomu alaykum. Taravih namazı qancha rakat o'qiladi? Ba'zi 8 rakat, ba'zi 20 rakat o'qiymiz deyilgan. Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamdu sana Janob Alloh bo'lsin. Shuningdek payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. İbn Ömer radıyallahu anhuma rivayet qildiki, bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kechilik namoz to'g'riliq so'rovdi. Rasululloh kechilik namoz 2 rakatdan o'qiladi. Agar biringlar bomdodning o'tib ketishidan qo'rqsa, oxirida 1 rakat o'qiydi. Shuning bilan o'qigan namozlari taq oxirlashgan bo'ladi dedi. Sayyin Buxoriy 990. hadis, Muslim 749. hadis. Qasim Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhuma rivayet qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Keçinin namazı 2 rekatdan bo'ladi. Agar sen namozni oxirlashtirmoqchi bo'lsang, 1 rakat o'qigan. U o'qigan namozlaringni taq qilib beradi. Qasim mundoq deydi: Biz aqlimiz kelgandan buyon kishilarning vitrni 3 rakat o'qiganligini ko'rgan. Vitrni 1 rakat o'qisimi, 3 rakat o'qisimi har ikkisi kamchilik bor. Men uning qaysini qilsa hech gap bo'lmas deb o'ylayman. Sahih Buxoriy 993. hadis. Hafiz Iraqi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning 2 rakatdan o'qiladi degan so'zni mundaq izohlagan. Buningdan maqsad qilingani sonini bekitmasdan har 2 rakatda bir salom berishdir. Shunga buning orqadan tong etib qilishni ansirtang degan. Demak, bu son belgili bo'lmay, o'qiy olgancha har 2 rakatda bir salom berib o'qiydi deganlik. Faqatlar tong etib qilishdan ansirgandilar kechilik namozni vaqt qariyib oxirgi degancha rakatni o'qilishi muayyanlashdi. Bu bo'lsa vitrdir. Mana bu barliq olimlar tushungan mazmundir. Tarakut Tasrib 372. bet. Şeyh Muhammed Salih Al-Usaymin mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ma'lum uningga ma'lum son bekitib bermagan. Halbuki uning ahvoli son belgilashini qazo qiladi. Chunki so'roqchi kishilik namozini sonini sutini bilmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sutini belgilab, son to'g'risida gap qilgandan keyin sonda kengchiliklarga ma'lum bo'ldi. Mecmuul Fatva 14-20. bet. Yuqorqi hadisda rivoyat qilgan Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma qatorliq sahobalarmi ana shunday tushungan. Bir kishi uningdan vitr to'g'risida so'rganida u mundaq javob bergan: Men xutdan o'qib bo'lganimdan keyin 2 rakatdan xohlagan namoz o'qiyman. O'qilmoqchi bo'lganimda 1 rakat o'qisam, o'qiganlarimni taqlib beradi. Kechasi qo'pib namoz o'qimoqchi bo'lsam, burun o'qigan vitr namozini 1 rakat o'qib juftlatib, ondan 2 rakatdan xohlagan namoz o'qiyman. To'xtamoqchi bo'lganimda 1 rakat o'qisam, o'qiganlarimni taqlib beradi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozning oxirini taqlishib qo'ygan. Buni olgan birisi uningdan aytib bersin, shu uxlashni avval vitr o'qib olgan bo'lsam, keyin kechasi uyg'onib tong otganda vitrimni juplab o'qisam qanday bo'ladi deb so'radi. U hech gap qilmaydi, bek yaxshi bo'ldi dedi. Muhtasari Kitabul Vitr Muhammad ibn Nasr 1-120. bet. Fathul Bari 2-181. bet. Said ibn al-Haris Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan mushaqda so'rganida bu mundaq javob degan. Tong etib qilishdan yoki uxlab qilishdan ansiramasang, juftlatib sog'lanish namoz o'qib, ondan vitr o'qigan. Bo'lmasa, burun o'qigan vitrini hisob qilib, ustiga juft o'qigan. Bir rivayet qildiki, Aisha radhiyallohu anha mundaq degan: Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ko'rqisida to'g'risida aytib bo'lsam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga qarab turib namoz o'qiydi. Vitr o'qimoqchi bo'lsa, men uyg'otdim, men o'qiydim.
Sayyin Buxari 738. hadis, Muslim 744. hadis. Emr ibn Abasam Sulami radhiyallohu anhudan bunda rivoyat qilinadi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan: "Ey Rasululloh, kishining qaysi vaqtda ibodat maqbul bo'ladi?" deb so'rasam, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kishining oxirgi qismidagi, "Shunga sen bu vaqtda uyg'onganingcha namoz o'qigan, chunki bu namozga malaikalar rozi bo'ldi." Va deb tirgizdi. Kishining oxirini bo'lib qilib, tong atgandan keyin bo'lib o'qigan. Sunan Abu Davud 1277. hadis, Albani Sahih deb qaralgan. Yana bir rivoyatda ravi mundaq deydi: "Ey Rasululloh, Alloh taolo bekrak yaqin bo'lgan muayyan bir vaqt bormi?" deb so'rasam, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Alloh taolo bandaga eng yaqin bo'lgan vaqt kechining oxirgi qismidir. Agar qodir bo'la olsang, shu soatda Alloh taolodan bo'lgan, chunki kechki namozga malaikalar rozi bo'ladi" dedi. Sunan Nasai 572. hadis, Albani Sahih deb qaralgan. Bu sahih hadislarda kechidagi namozning rakat soniga oxirgi chek qo'ymagan bo'lib, qancha rakat o'qishni kishining ixtiyoriga qo'ygan. Bu intayin aniq. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatini eng to'g'ri tushungan sahoba tabi'lardan tarqib topgan silahlarimiz, shundaqla mashhur imomlar shundaq ozod tushungan va tarafdan vitr bilan qo'shib qancha rakat o'qishda o'xshash qarashda bo'lmoqda. Ba'zilar 41 rakat, ba'zilar 39 rakat, ba'zilar 23 rakat, ba'zilar 13 rakat, ba'zilar 11 rakat o'qiladi deb qaragan. Mana bu silahlarımizning tushunchasi. İmam Tirmizi mundoq deydi: "Ahli ilmlar Ramazon kechasi o'qiladigan namozning sonida ixtiloflashgan. Ba'zilari vitr bilan 41 rakat o'qiymiz degan. Bu Madina ulamolarining qarshi bo'lib, Madinada ular mushu bo'yicha amal qiladi. Ahli ilmlarning ko'pchiligi Umar, Ali radhiyallohu anhulardan va ulardan boshqa Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan rivoyat qilgan 20 rakat degan qarashni tutgandir. Bu Sufyan Savri, Ibn Mubarak va Shafiylarning qarshidir. Shafiy, men cho'ng bo'lsam yurtimiz Makkada kishilarning 20 rakat o'qigan kelgan degan. Ahmad bu vaqtda turli rivoyat qilgan, lekin bir son bektilmagan degan. Saq Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bo'yicha 41 rakat o'qishni tanlaymiz degan. Sunan Tirmizi 3-tom 170. bet. Oldi bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qancha rakat o'qiganini qarab boqayli. Abdurahmon radhiyallohu anhuning o'g'li Abu Salama rivoyat qildiki, u Oysha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Ramazondagi kechilik namozi qandoq deb so'radi. Oysha mundoq dedi: Rasululloh Ramazonda bo'lsin, boshqalar bo'lsin 11 rakatdan ortiq o'qimaydi. Oldi bilan 4 rakat o'qiydi. Sen uni bu namozning mukammalligi va uzunligidan so'ramayli qo'y. Ondan yana 4 rakat o'qiydi. Bu namozning mukammalligi va uzunligidan so'ramayli qo'y. Ondan biroz uxlaydi, 3 rakat o'qiydi. Men: "Ya Rasululloh, o'tir o'qishdan ilgari uxlamla" desam, "Bu menga mening ko'zim yumilgan bilan qalbim uxlamaydi" dedi. Sahih Buxoriy 369. hadis, Muslim 738. hadis. İmam Buxoriy Sahihida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kishilik namozining qandoqligi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kishidan necha rakat namoz o'qiganligi to'g'risida degan bobda bundoq rivoyat qilgan. Abu Hamza rivoyat qildiki, Ibn Abbos radhiyallohu anhu bundoq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kechki namozi 13 rakat edi. Sahih Buxoriy 1138. hadis, Muslim 468. hadis. Mesruk rivoyat qilib mundoq deydi: Men Oysha radhiyallohu anhadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kechlik namozi to'g'risida so'rasam, u bomdodning ichki sunnatidan boshqa yerda 9 va 11 rakat o'qiydi dedi. Sahih Buxoriy 1139. hadis. Qasim ibn Muhammad rivoyat qildiki, Oysha radhiyallohu anha mundoq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechida 13 rakat o'qiydi. Buning ichida vitr bilan bomdodning ichki sunnati bor. Sahih Buxoriy 1140. hadis, Muslim 438. hadis. İmam Buxoriy yana bundoq rivoyat qiladi. Abdullah ibn Abbos radhiyallohu anhuning azalgirisi Kurayb rivoyat qildiki, Ibn Abbos radhiyallohu anhu bundoq degan: Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ayoli Ammam Maymunaning uyida qolib qoldim. Men beshimni yostiqning to'g'risida qo'yib ketdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan oilasi beshini yostiqning o'rtasida qo'yib ketdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uxladi. Yarim kecha yoki undan sal burun yoki keyin bo'ldi. Rasululloh uyg'onib o'tirib ko'zini silib, Ali Imron surasining oxiridan 10 oyat o'qidi. Ondan o'rnidan turib, Besolus ko'ntulimdagi suvdan kamil tahorat etib namoz o'qirdi. Men o'rnimdan turib, Rasululloh qilgan ishlarni qilib, uning so'l tarafida turdim. Rasululloh o'ng qo'lini beshimga qo'yib, ondan o'ng qo'lini ulab tortib, o'zining o'ng tarafiga egilib qo'ydi. Ondan 2 rakat, undan keyin yana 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 2 rakat namoz o'qib, oxirida vitr o'qib qo'yatdi. Muazzin kelganda yengil 2 rakat namoz o'qib, ondan chiqib sunnatni o'qidi. Sahih Buxoriy 183. hadis, Muslim 763. hadis.
Urve rivayet kıldaki Aşer radıyallahu anh'a mındak degan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişide 13 rekat okuydu. Andın mamlatın ağzını anlaganda yengil 2 rekat okuydu. Sayyin Bukhari bölümü 170. hadis, Muslim 736. hadis. Zeyd ibn Halid el-Juhani radıyallahu anh'u rivayet kıldı dedi ki, men bu gece Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı qarab çıkaman deb küzetdim. Qarasam yengil 2 rekat okudu. Andın rasa uzun 2 rekat okudu. Andın 2 rekat okudu. Bu 2 rekat ilgir 2 rekatdan kısqarak. Andın 2 rekat okudu. Bu 2 rekat ilgir 2 rekatdan kısqarak. Andın 2 rekat okudu. Bu 2 rekat ilgir 2 rekatdan kısqarak. Andın 2 rekat okudu. Bu 2 rekat ilgir 2 rekatdan kısqarak. Andın tak rekat okudu. Aşılarının hammasi 13 rekat. Sahih Muslim 765. hadis. Yuqorqilarda ma'lum bo'ldiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechilik namozni 11 rakatdan oshirib, 13 rakatdan o'qigan. Bu hech qanday ehtimolligi yo'q aniqishdir. Endi Hazrat Umar bilan Hazrat Ali radhiyallohu anhularning zamonida qancha rakat o'qiganligiga qarab boqaylik. Sahib ibn Yazid radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Ramazonda jamoatni Ubay ibn Ka'b bilan Tamim ad-Dari ikkalining imomligida 21 rakat o'qishgan. Ular 100 oyatdan o'qib taqatga yaqin qaytishdi. Musannafi Abdurrazzaq 4-260 bet 7730 numar. Bunu rivayet kılan İmam Abdurrazzaq'ın ama bunu koşudan estisqabı taqıda gap bolla xatalaştırıdır. Çünkü bu rivayet onun kitabı kelgen. Barlıq hadisçiler onun kitabında rivayet kılanların ama bunu koşudan dərtib tutmaydıqları ittifaq. İmam Ahmed onundan ama bunu kılanınkin anlayan bolsa acil kitaplardaki sahih degen. Fathul Mughis 760. 376. bet. Bazı rivayetlerde 20 şirket deb kelgan bulup, bu vetirning az köpüklüğü bağlı. Bu rivayetler sahih isnad bilan kelgandir. Yana bir rivayette Sahib ibn Yazid radhiyallahu anhu mundaq degan. Ömer ibn Xattob radhiyallahu anhu zamanida cemaat Ramazonda kechki 20 rakat namoz o'qiydi. Ular Qur'ondan 100 oyat suralarini o'qiydi. Al-Jahdiyat 1-tom 130 bet 2837 numar sanadi sahih. Yani bir rivayette Sahib ibn Yazid radhiyallahu anhu deydi. Ömer ibn Xattob radhiyallahu anhu zamanında cemaat Ramazan'da kechki 20 rakat namoz o'qiydi. Ular 100 oyatda o'qiydi. Osman ibn Affan radhiyallahu anhu zamanında qiyamda uzun turganlikdan asıldirib tayinlashardi. As-Sunan al-Kubra Beyhaqi 2-tom 496 bet 995 numar. Muhakkak Neymevi Hindi ravileri işençlik degan. Asarus Sunan 2-tom 54 bet. Yana bir rivayette yuqorqi rivayet 20 rakat o'qishning Hazrat Osman radhiyallohu anhu zamonida davomlashganligini ko'rsatdi. Yana bir rivayette Sahib ibn Yazid radhiyallohu anhu mundaq degan. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu zamonida kechki 20 rakat bilan vitr o'qiydi. As-Sunan as-Sughra Beyhaqi 1-tom 235 bet. Sahib ibn Yazid radhiyallohu anhu rivoyatini İmam Nawawi al-Majmu degan al-Xulasa degan kitoblarda, shundoqla İmam Zaylai, İmam Ayni Umdatul Qari'da, Ibnul Munir al-Badrul Munir'da saydab bağlagan. Nasbur Rayev 2-tom 154 bet. Şeyh Albani 11 rakatni yolg'iz rivoyat qilgan Muhammad ibn Yusuf rivoyatiga asosan turib, 20 rakat degan rivoyatni shaz deb turib olgan. Halbuki 20 rakat rivoyatni boshqa yana Yazid ibn Abdullah ibn Xasifa, Al-Haris ibn Abdurrahman ibn Abi Zubab qatorliq ikki ishonchli raviymi Sahibdan o'xshash rivoyat qilgan. Şeyh Albanining bu qilgani boshqa ikki ishonchli raviy o'xshash rivoyat qilganini shaz deb, yolg'iz rivoyat qilganini shaz emas deb iborat bo'lib, bu hadis ilmi qoidasiga xilofdir. Chunki qoidada ishonchli raviy yolg'iz rivoyat qilgani shaz bo'ladi. Ishonchli raviylardan o'xshash rivoyat qilgani shaz bo'lmaydi. Muhammad ibn Yusuf 11 rakatni yolg'iz rivoyat qilib, 20 rakatni boshqa raviylardan o'xshash rivoyat qilgan. Shundaqmi 11 rakatni dastlabki ahvol, 20 rakat keyingi ahvol deb tahlil qilish orqali har ikki rivoyatni muvofiqlashtirish mumkin. Ali radhiyallohu anhu bir kishini Ramazonda jamoatga imom bo'lib 20 rakat o'qish buyurgan. Ya'ni Shutayr ibn Shakal Hazrati Ali radhiyallohu anhuning shogirdlaridan bo'lib, bu Ramazonda 20 rakat bilan vitr o'qigan. Musannafi ibn Abi Shayba 2-tom 160 bet 7680 numar. As-Sunan al-Kubra Beyhaqi 2-tom 496 bet 9396 numar.
Bu rivoyat ravisi Abu Aslani ba'zi isnodlar majhul degan bo'lsa-mu, Imom Muslim va Tirmiziylar uning ismining al-Hasan ekanligini bayon qilgan. Imom Tirmiziy uning qurbonligi haqidagi bir hadisni hasan deb baholagan. Hokim uning qurbonligi haqidagi bir hadisni sahih degan va Abul Asna bo'lsa Abul Hasan ibn al-Hakam an-Naxai degan. Abu Asna Ali radhiyallohu anhu zamanida kufar yashagan bo'lg'achqa Ali radhiyallohu anhu bilan uchrashishi mumkin bo'lgandek, keyin Ali radhiyallohu anhudan bevosita rivoyat qilishi mumkin ish. Al-Mustadrak 4.55 bet, Sunan Tirmiziy 4.84 bet, 1495 hadis. Demak, Hazrati Ali'den kelgan rivoyatni yo'llarining ko'pligi bilan hasan deyishga bo'ladi. Imom Bayhaqi Shutayr rivoyati bilan Hazrati Ali'den kelgan rivoyatni kuchlantirgan. Abdülaziz ibn Rufay rivayet kıldı ki Ubay ibn Ka'b radıyallahu anhu zamanında Medine'de cemaat imam bulup 20 rekat okup 3 rekat vitr okuydu. Musannafi ibn Abi Şeybe 2163 bet 7684 numar. Bu senet sahih, lekin mursal rivayet bulup başka nurgun şahitler bulup esenderlik öteleydi. Yine Ebul Husayb dedi ki Süveyd ibn Gafale radıyallahu anhu bizge Ramazan'da imam bulup 4 rekatten 5 kattem cimi 20 rekat okup veretti. Ebu As-Sunan Kubra Beyhaqi 2496 bet 395 numar senet sahih. Yine sahabelerden Abdurrahman ibn Abi Bekir radıyallahu anhu Said ibn Ebu'l Hasan ve İmran el-Abadi Katarlık bir qancha tabi'lerden zamanda cemaat 20 rekat okup verip keyinki yerimde qonut okugan. Ular Kur'an'ni 2 qatim tamam qılattı. Tarihi İbn Asakir 36 tom 13. bet. Senet sahih. Yine Ata ibn Abi Rabah dedi. Ular sahabeler zamanında 20 rekat okup vitrni 3 rekat okuydu. Hasan Basri mo shundoq degan. Musannafi ibn Abi Shayba 2163 bet 7681 numar sahih. İmam Naxai kişiler Ramazan'da 5 qatim aramel okuydu. Ma'lum ki her 4 rekat bir aramelindi. Bunun jamisidan 20 rekat bo'ladi. Buni İmam Ebu Yusuf el-Asar'da rivayet qilgan. 141 bet 211 numar sanadi sahih. Ömer radıyallahu anhu bilen sahabeler taravihni 20 rekat okugan. Ular tarafından taravih 20 rekat okuş bulduğu birlik kelgen icmasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in 20 rekat okuganlığının asıllanmalığı 20 rekat okusa bulmayacağını bildirmeydi. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 20 rekat okuşunu çekilmegen. Eksi Raşid halifelerinin sünnetiga ergişip buyurgan. Onda qo'yilgan 20 rekat o'qishni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'zigan yo'l qo'yilgan bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mening sunnatimga va mendan keyingi to'g'ri yo'lga hidoyat qilgan Rashid xalifalarning sunnatiga ergishinglar, uni cho'ngtinglar, qo'ldan bermanglar degan. Musnad Ahmad 1784 hadis, Sunan Abi Davud 4607 hadis, Sunan Tirmiziy 2676 hadis. Tirmiziy bu hasan sahih hadis degan. İbnül Mulaqin mu Sayyid deb bağlagan. El-Bedrul Munir 9 tom 582. Tabi'illerimiz sahab-kiramlarga ergişip 20 rekat okugan bulup, 20 rekat okuganlığı İbn Abi Mulayka, El-Haris el-Hamadani, Ebul Bakhtari, Said ibn Ebu Hasan, İmran el-Abadi, Abdurrahman ibn Abi Bekir, Ali ibn Rabi'a ve Said ibn Cübeyr qatarlıq tabi'lerden sahih kelgendir. Musannafi ibn Abi Shayba 2163 bet 7691 numar. İmam Şafii Hazretlerimiz men çoğun bulup yurtimiz Mekke'de mushundaq 20 rekat o'qiydigan ko'rdim degan. Sunan Tirmiziy 3.170 bet. Yana tabi'lardan Abdurrahman ibn Aswadning 40 rekat o'qib 7 rekat vitr o'qiganligi, Umar ibn Abdulazizdan Aban ibn Osman radhiyallohu Madinada kishining 30 rekat o'qib 3 rekat vitr o'qiganligi kelgandir. Sunan Tirmiziy 3.170 bet. Bu seleflerimizin 20 ve onun da okusu caiz deb qaraydiganligini, bid'at demaydiganligini, buningda kamchilik borligini ko'rsatdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bu hadisimi qancha ko'p rekat o'qisa bo'lganligini ko'rsatdi. Qanday bir kishi Ramazon kechasi Allohning ajridan ishongan, shundaqla Allohning savobini umid qilgan holda ibodat qilsa, u kishining ilgari o'tkazgan gunohlari mag'firat qilindi. Sahih Buxoriy 37 hadis, Muslim 759 hadis. Ebu Meclis rivayet kıldı ki, Usame ibn Zeyd ve İbn Abbas radıyallahu anhular bundan degan. Kechinin dersinde vitr okusan, keyin namoz o'qishga tursan, xohlagan namoz o'qib bo'lib, bir rekat chöpib o'tib, ondan vitr o'qigan.
Musannafi ibn Abi Shayba 282 bet 6728 hadis. Numur. Sened sahih. Yuqorqilardan ko'rilishiga bo'ldiki, sahoba karamlar, tabiinlar va mujtahid imomlar kechining namozini xohlagancha ko'p o'qisa bo'ldi deyishda birdek ittifoq. Ularga asosan Imom Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad, Savri, Davud qatorliq imomlarimiz vitrdan boshqa 20 rakat o'qishni tanlagan bo'lib, Imom Malikdan kelgan bir qarashdimi 20, Ibnul Qasim rivoyat qilgan yana bir qasda 3 rakat vitrdan boshqa 36 rakat o'qishni tanlagan. Bidayetul Mujtahid 152 bet, El-Mecmu 438 bet, El-Mughni 456 bet. Za'firani İmam Şafii'nin bundaq deyilgan rivoyat qiladi. Buningda tuvan yoki oxirgisi yo'q, chunki bu nafla. Agar qiyamni uzun, rakatni oz qilsa yaxshi. Men shuni yoqtiraman. Ruku sajdalarni ko'p qilsa ham yaxshi. El-Istizkar 278 bet. İmam İbn Abdülber bundaq deydi. Olimlar kichik namozda belgilangan son yoki chek o'qishga uning nafla kelki ijmo qilgandir. So'ng xalqlar qiyamni uzun turib rakatlarni azaytidi, xalqlar ruku sajdani ko'paytirdi. El-Istizkar 278 bet. Qadi Ayyaz bundaq deydi. Buningda kimaytirsa yoki ishilasi bo'lmaydigan bir chek yo'q ekanligida, kechining namozda qancha ko'p o'qisa, ajr shuncha ko'p ortiq bo'ladigan fazilat amallarda ekanligida ixtilof yo'qdir. Ixtilof bo'lgani Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qilgani va o'ziga tanlagan sonidir. İkmalul Mu'lim 71 bet. İmam Nevevi bilan Hafiz Iraqiylarmi buningga qo'shilib bu so'zni Qadi Ayyazdan naql qilgan. Sharih Muslim 6-19 bet. Tarhut Tasrib 3-44 bet. İmam İbn Taymiye rahmetullah aleyh mundaq deydi. Ramazandagi taravih namozidami Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muayyan bir son bekitmagan bo'lib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi Ramazonda bo'lsin yoki boshqa chog'da bo'lsin 13 rakatdan ortiq o'qimaydi. Lekin rakatni uzun so'zib o'qiydi. Umar radhiyallohu anhu sahob tabi'larni Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhuning imomligida jamoat bo'lib namoz o'qishga yiqqanda, u jamoatni 20 rakat o'qib, ondan 3 rakat o'tir o'qigan. Rakat sonini avutganlik uchun Qur'onni yangilik o'qigan. Chunki jamoatga nisbatan bir rakatni uzun o'qigandan yangilik tushdi. Undan keyin salaflardan bir qismi 40 rakat o'qib, 3 rakat o'tir o'qigan. Yana ba'zilar 33 rakat o'qib, 3 rakat o'tir o'qigan. Buning hammasi joizdir. Ramazonda mushlarning qaysi birini tutib taravih o'qisa yaxshi bo'ladi. Bularning ichida eng afzali namoz o'quvchilarning ahvoliga qarab bekitishdir. Bir rakatda uzun turishga birlash qo'yadiganlar bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi Ramazon bilan boshqalar o'qigandek 10 rakat o'qib, orqadan 3 rakat o'tir o'qish afzal. Agar jamoat unda uzun o'qish turishga birlash qo'yadigan bo'lsa, 20 rakat o'qish afzal. Bu ko'pincha musulmonlar amal qilib turadigan ish bo'lib, bu 10 bilan 40 ning o'tirida halaldir. 40 yoki undan ko'proq o'qishim joiz bo'ladi. Bularning hech biri makruh bo'lmaydi. İmam Ahmed ve başka imamlardek bir qancha imamlar bunu aniq ifodalagandir. Kim Ramazondagi kechilik namozda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan muayyan bir son bekitilgan, buningga ortiqcha kam bo'lmaydi deb o'ylab qolsa, xato o'ylagan bo'ladi. Majmuul Fatva 22-272 bet. İmam Şevkani mundaq deydi. Taravih deb atalgan namozni muayyan rakatga bog'lab olish, uningga maxsus sura oyatlarini bekitish haqida sunnatda ko'rsatilib kelmagan. Naylul Avtar 367 bet. Demek 20 rakat o'qish Hazrat Umar, Ali, Ubay ibn Ka'b, Tamim, Ad-Dari radhiyallohu anhularning muhojir va ansarlardan deb to'pgan sahoba va tabi'lar bilan birga o'qigan rakat sonidir. İlgirki sahoba va tabi'lar shundaqla mujtahid imomlar 8 rakatdan ortiq o'qishni joizligiga ijmo qilgan bo'lib, 8 rakatdan ortiq o'qishni bidatga chiqargan davrimizdagi ba'zilar salafning o'zini tutmagan, musulmonlar ijmosiga qarshi chiqqan kengashni taraytib o'tgan bo'ladi. Bunun asasen bir rekatte uzun turib o'qsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'qgandek vitr bilan 11 rakat yoki 13 rakat o'qish yaxshi. Uzun turish birlashib ko'rilmasa, sonini ortib 20 rakat qisqarib o'qsa bo'ladi. Bunda kamchilik bor. Har bir kishi o'zining g'ayrati, toqatiga qarab o'qsa bo'ladi. Diyorimizdagi masjidlarimizda boshqa ko'plagan islom joylarida o'qgandek odatda 20 rakat o'qiladi. Har bir rakatga bir betdan o'qib, 20 rakatda bir para, 30 kunni Qur'on boshini oxirlaridan tamom bo'lgan bo'ladi. Bu intayin vaqt normal miqdor. O'qish yengil kelganlar uyda texmi ko'p o'qib olsa, yengil kelganlar bir qism o'qib qaytib qaramoqchi bo'ladi. Lekin o'zaro talashtash qilmasa lozim. Allohu a'lam. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşler, Doktor Abdülaziz rahmetullah'ın Fatvalar Mecmuası birinci tomunu okup 286. bet 50. sualı kelgen. Tamamlaştırımız. Cemaat namazı ulgurulmayan kişinin secde sahvesi kılışı. Sual.
Assalomu alaykum ustoz. Agarda biz imomga iqtido qilgan namozning mayli ikkinchi rakati yoki uchinchi, to'rtinchi rakatda ulgurdik deylik. İmam salom berib namozdan chiqqandan keyin o'zimiz kam qismini to'liqlaymiz. Shu biz to'liqqan qismida biror vojibat unutish qatorliq savallik sajdasi kerak bo'lgan xatolar o'tkazgan bo'lsak, shu o'zimiz to'liqqan qismining oxirida ayrim savallik sajdasi qilmizmi yoki imomga iqtido qilgandan keyin o'qigan namozimiz durust bo'laveramdi. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana janobi Allohga bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlariga va uningga toki qiyomatgacha erishganlarga durud salomlar bo'lsin. Jamoat namoziga to'liq ulgurgan kishi namozda sajda qilishni kerak qilgan biror sabablik o'tkazib qolsa, imom aygish namozini tamomlaydi. Imomdan ayrim sajda qilmaydi. İmam Nevevi rahmetullah aleyhi bundaq degan: agar imomning orqa turib savallik o'tkazgan bo'lsa, imom uning savallikini ko'tardi. Ularning hech biri sajda qilmaydi. Bu Shafiy mazhab imomlarining sirda qarashidir. Shayx Abu Hamid dedi. Makhuldan boshqa barliq olimlar shundaq degan. Al-Majmu 4-4. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundaq degan: imom degan boshqalarning ergashish uchun belgilangan. Shunga uningga muxolifatchilik qilmanglar. Imom rukuga ruku beringlar. Imom sami Allohu liman hamida desa, Rabbana lakal hamd denglar. Sajda qilsa sajda qilinglar. Imom o'ldirib namoz o'qisa, hammalar o'ldirib o'qinglar. Namozda saflarni do'stanglar. Chunki safni do'stlash namozning kamolidandir. Sahih Buxoriy 722 hadis, Muslim 414 hadis. İmamga iqtido qilgan ahvolda savallik sababini sajda qilsa, imom muxolifatchilik qilgan bo'ladi. Endi jamoat to'liq ulgurmagan kishi imom bilan birga o'qigan rakatlarda yoki imom salom berib qo'ygandan keyin o'rnidan turib o'tib ketgan rakatlarni o'qiganda o'qiyotganida sajda savsi qilishni kerak qilgan biror sabab qilib qolsa, namozning oxirida sajda qilish kerak. Chunki bundaq ahvolda namozning qilganini o'z yo'lida qo'ydi. Shunga bu ahvolda sajda qilsa, imom muxolifatchilik qilgan bo'lmaydi. Allah namazlarımızı kabul kılsın. Vallahu alem. Fetvalar Mecmuası 288. bet 51. sual. Cuma günüde ihtiyati pişin okusun hükmü. Sual. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Diyarımızda cuma günü cuma namazını okuyandan başka cuma namazının şart taşmaydı degen qaraş bilen ihtiyati pişin degen nam bilen cemaatler yekke halda pişin namazını okuydu. Belki bu sizga ma'lum bo'lsa kerak. Cuma namazini o'qishning qanday sharti bor? Ehtiyoti pishon namazini o'qishning hukmi nima? Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana janob Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlariga va uningga toki qiyomatgacha erishganlarga durud salomlar bo'lsin. Alloh taolaning: Ya ayyuhallazina amanu iza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah wa zarul bay' zalikum khayrul lakum in kuntum ta'lamun. Ey iman etqanlar, cuma günü cuma namazı aza etilgan aman Allah'ını yetiştirmeyenler, ilim setimini koyup koyuntuğunlar, eğer bilsanlar, bu sizler için yaxşıdır. Degen sözüge asasen, cuma namazı farz olgan bulup, bu namaz peşin namazın bedelidir. Eğer cuma namazı cahil ada kılınsa, peşin okulmaydı. Ada kılınsa, yaki toğru ada kılınsa, peşin namazı okuş vacip buludu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cuma namazı ma'lum ahvalda, ma'lum şübhette okugan. Mesela, İslam devletini kurganda okugan. Cemaat bilan o'qigan, vaqt kirgandan keyin o'qigan, oldida xutba qilib o'qigan. Buningdan olimlar juma namozining shartlarini kelib chiqqan. Bu shartlarning ba'zisi, masalan, vaqt o'qish degandek shartlar jumaning to'g'ri bo'lish shartlaridir. Bu shartlarning ba'zisi olimlar ittifoq, ba'zisi ko'z qarash o'xshash emas. Jumaning to'g'ri bo'lish shartlaridan olimlar ittifoq kelmagan shartlar ichida sulton bor bo'lishi degan bir shart bo'lib, Hanafi mazhab qarshida xalifa yoki vali yoki hokim yoki ularning o'rinbosarlari bo'lmagan holda juma to'g'ri bo'lmaydi. Bu jumaning to'g'ri bo'lishi uchun bekitilgan 6 shartdan biridir. Bu 6 shart shahar yoki odam o'tirishgan yeza, kent bo'lish, jamoat bo'lish, xutba so'zlash, sulton, vaqt va ommaning kirishiga ijozat qilingan o'rin. Fathul Qadir 250. İmam Kasani bundoq deydi. Endi sultonga kelsak, bu bizning qarshimizda jumani ado qilishning sharti bo'lib, sulton o'zi yoki uning o'rinbosari kelmagan ahvolda juma o'qish joiz bo'lmaydi. Bada'ius Sanai 261. İmam İbn Munzir bu shart ustida olimlarning qarashlarini bayon qilib bundoq deydi.
Cüməni oxuyduğun kişi sultan yoki uning ömrü bo'yicha o'qiydigan o'zbekistonlar ekanligi sunnat bo'lib ko'rgan ketgan ishdir. Olimlar juma vaqti bo'lib qo'yib, ular bilan birga biror vali bo'lmagan ahvolda qandoq bo'lganligini aqlashgan. Bir turkumi undaq ahvolda 4 rakat peshin o'qiydi degan. Bu Avzaining qarshi bo'lib, Hanafiy mazhabidagilarmi shunday degan. Sulaymon ibn Yasar jumani faqatla shariatda belgilangan ig'ir jazolarni ijro qilgan hokim o'qiydi degan. Hasan Basri 4 ish sultan qilgan ishdir. Şeriatda belgilangan ig'ir jazolarni ijro qilish, juma o'qib berish, zakot yig'ish. Ravi 4-chi sinf qilgan. Habib ibn Abi Sabit juma degan amr bilan bo'ladi degan. Yana bir turkum olimlar jamoatdan bir imom bo'lib o'qiyversa bo'ladi. Ularning jumasi to'g'rida bo'laverdi deb qaragan. Bu Imom Malik, Shafiy, Ahmad, Ishaq va Abu Sa'd qatorliqlarning qarshidir. Al-Awsat 4-1-13 bet 82-ci bab. Bir kent ahalisiga emir hazır bo'lmay yoki yo'q bo'lib qolib namoz vaqti kelib qolsa, ular juma namozini amirsiz o'qiyversa qanday qilganlik to'g'risida degan bo'pti. Yuqoridan ma'lum bo'ladiki, juma namozi xalifa yoki musulmon vali boshliqida o'qiladi. Sunnat ish shu. Buningda hamma ittifoq. Lekin bu jumaning shartimi emasmi? Imom Abu Hanifa qatorliq bir imomlar shart deb qarab, qolganlar shart emas deb qaragan. Diyarimizda ehtiyot uchun o'qish dal shu bir shart topilmaydi deb jumaning to'g'ri bo'lganligida ko'ngil xotirjam bo'lmoqchiqa, ehtiyot jihatdan jumadan keyin peshin o'qish ahvoli mavjud. Hanafiy mazhab qarshidagi olimlarning yakilab chiqqaniga qaraganda bundaq ahvolda ehtiyot peshin o'qish mustahab, vojib emas. Yana Hanafiy olimlar deydiki, xalifa yoki musulmon vali yoki ular ijozat berganlar yo'q bo'lib qolib, musulmonlar jamoati o'zidan bilim tanlab juma o'qisa, zurriyat jihatdan joiz bo'ladi. Haşiyati Tahtavi ala Maraqil Falah 1-tom 328-bet. Hanafiy mazhab olimlarininki yuqorqi shartni qilishga dalili shuki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va uning 4 rashid xalifasi davrida juma namozi shunday o'qiladi. Yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zi juma namozini Makkada o'qimay, Madinada islom davlatini qurgandan keyin o'qigan. Lekin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan Makkadagi ezilgan musulmonlar juma o'qigan chog'da Madinadagi erkin musulmonlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ijozati bilan juma o'qigan. Yana Hanafiy mazhabidagi olimlar Hazrati Jabir radhiyallohu anhu bilan Hazrati Ibn Umar radhiyallohu anhudan shundaqla yuqoridagi Hasan Basridan kelgan rivoyatlarni dalil qilgan. Lekin bu hadislar ojizdir. Ammo yuqoridagi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Makka Madinadagi juma o'qish ahvoli dalil jihatdan o'rinli ko'rinadi. Qarab boqaylik. Musulmon tarixida dastlab o'qigan juma Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkadagi chog'da Ansariylar Madinada o'qigan juma namozidir. Muhammad ibn Ishaq rivoyat qilishicha, Asad ibn Zurara radhiyallohu anhu 40 kishi bilan Madina Naqi'u Hazamat yerda dastlabki juma namozini o'qigan. Sira Nabaviyya 2-280. Buni Abu Davudmi Sunanida rivoyat qilgan 1069-hadis. Ba'zi manbalarda dastlabki jumani Musab ibn Umayr radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning buyruq bilan Madinada 12 kishi tarafidan topgan jamoat bilan Ansarlarning birining o'ylasi o'qigan deb kelgan. Ahkamul Qur'on Jassos 2-282-bet. Fathul Bari Ibn Rajab 5-3-3-bet. Muhammad ibn Ishaq rivoyat qilishicha, keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaga kelib qolganda Quboga payshanba kunlari turib masjid bino qilib Madinaga qarab yo'lgan. Bani Salim ibn Av juma'atning qurtrog'lariga kelganda juma vaqti kelib qolib, juma namozini Vanuna varsa qo'yintiga o'qigan. Shuning bilan bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaga kelgan yo'qon juma bo'lgan. Nabaviyya 2-280. Undan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinada masjidni bino qilganda o'zining masjidida juma namozini o'qigan. Bu masjiddan keyin juma namozi o'qigan masjid Bahraynning Juvasadagi Abdul Qays masjid bo'lgan. Abu Jamil rivoyat qildiki, Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundoq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidida o'qigan jumadan keyin o'qigan tungi juma Bahraynning Juvasadagi Abdul Qays masjidida o'qigandir. Sahih Buxoriy 892-hadis. Yuqorilardan ma'lum bo'ldiki, juma namozi dastlab Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkaga chiqib qolgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi Makkada juma namozi o'qigan, Madinadagilarni juma o'qishga buyurgan.
Bu qarash, ya'ni Cuma namozi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkaga chog'lab farz qilgan degan qarash musulmonlarning qarashidir. Madinada farz qilgan deydigan olimlar bor. Hafiz ibn Rajab bundoq deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zi o'qimay Madinadan o'qib qo'yganligi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Cuma namozini Darul Harb emas, hijrat qilib borgan yerda o'qib qo'yganligini Makka ayinchalik Darul Harb bo'lib, u chog'larda musulmonlar Makkaga o'zlarining dinini oshkor qilib bo'lmaydigan qo'rqinchli qilgan edi. Shunga u yerdan Madinaga hijrat qilgan. Cuma jeni yoki nurul savishni ensirganlik nurg'un o'zlardan bandni saqlab Fathul Bari İbn Recep 5. tom 331. Hafız İbn Recep yorumdaqdaydı. Bazı Şafii alimler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Cuma namazını Mekke'de okumalıkla mındaq bir sebep gösterken. Bu bolsunma Cuma namazını oquşdan maksat İslam şaharını izara qilish bo'lib, bu faqat Darul İslam'da mümkün bo'lgan ish. Bu sebepten türmede 40 kişilik cemaat yapıldı bo'lgan bolsunma Cuma okunmaydı. Bununla alimlerin başkası qarşı ma'lum emas. Fathul Bari İbn Recep 5. tom 3. Demek Hanefi mezhep qarashicha Cuma namozinin sayı bo'lishi uchun xalifa yoki uning muavinlari bo'lishi shart. Yana Hanefi mezhep kitoblarida ma'lum sebeplardan bu shart topilmaganda jamoat o'zi to'plashib bir kishini tanlab imom qilib Cuma namozini o'qisa zurriyat jihatdan jaiz bo'lganligi kelgan. Undaqda yurtimizda Hanefi mezhep qarshi bo'yicha Cuma namozi zurriyat jihatdan to'g'ri bo'laverdi. Musulmon xalifaning ruxsati bo'lishi kerak degan taqdirdami ilgirki xalqlarning ruxsati azimligi. Bu ruxsatni hech kim o'zidan qoldirgani yo'q. Ammo buning sharti kim bo'lib qoldi deb qarab peshinamni ehtiyotdan o'qish bo'lsa, Hanefi mazhab qarshi bo'yicha ish tutib ko'ngil xotirim bo'lmoqlarning ixtiyoriy ishidir. Xohlasa o'qiydi, xohlasa o'qimaydi. Boshqa narsalarning ular bilan dardlash qilib o'tirishi o'rinsiz. Men shaxsan Cuma namozidan ehtiyot peshin o'qish kerak emas. Bu ijtimoiy, ijtihodiy masalaning biri bo'lsa, o'qimaydiganlar o'qiydiganlarga e'tiroz qilib, Talış oluşumun doğru emas deb qarayman. Beşinchi bu mesele diyarimizda talash qilib o'tishlik bo'lib qoldi. Olimlarimizmi javob berib qoldi. Lekin talash qiladigan so'rab turgan olimlar erib qolgani yo'q. Mening tavsiyam bundoq oyog'i chiqmas, qarindoshlikqa birlik ziyonlashlarni qo'yib, shuni musulmonlarga foyda qilgan ishlarga sarf qilaylik. İttifaqlashgan nurg'un masalalarda hamkorlashib, milletimizning kimligini musulmonlarchilikni saqlab qolishga, avlodlarimizni islom e'tiqodi bilan tarbiyalashtirishaylik. Bundoq masalalarga vaqtimizni zoya qilmaylik. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 293 bet 52 savol. Operatsiyaga kirgan vaqtlarda namozni jamlab o'qish. Savol: Assalomu alaykum. Men bir doktor. Operatsiyaga kirgan vaqtlarda namozni jamlab o'qishga bo'ladimi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Cenab-ı Allah olsun. Şunaqla Peygamberimizge, ayet anlatırgan ve onunla takip edemek geçkenlerge durup salamlar olsun. Aslında namaz degen vaqti belirlengen bir ibadatdir. Özür bulungan ahvalda namazın vaqtini geçirip olsa olmaydı. Operatsiyaga kirish oldida munolarni hisoblash lozim. Birinchi, mumkin bo'lsa operatsiya vaqtini namozga qatnashmagan chog'larni to'g'rilash. Ikkinchi, namoz o'tib boshqa o'tirlar o'rnida turib o'rindiq namozga qo'yish. Uchinchi, yuqorqi ahvolda namoz o'qiyotgan bo'lsa, bemor xatarlik ahvolda qolsa namozni buzib bemor qaraydi. Keyin ondan namozni qayta o'qib oladi. Bularning hech qaysisi mumkin bo'lmay, operatsiyaga kirishdan burun yoki keyin ikki namozni jamlab o'qish to'g'ri kelsa, peshinda asrni jamlab o'qiydi. Bunday ahvolda sharoitga qarab, agar operatsiyaga kirishdan burun peshin vaqti kelgan bo'lsa, asr vaqti chiqib bo'lguncha operatsiyadan bekor bo'lmagan bo'lsa, asrni peshin vaqtga tortib peshin bilan jamlab o'qib oladi. Yoki operatsiyaga kirishdan burun peshin vaqti kelmagan bo'lsa, peshinni kechiktirib asr vaqtida asr bilan jamlab o'qiydi. Sham bilan xuftanim shunday qildi. Ya Shamni xufta suradi, ya xuftaning Sham vaqti suradi. İbn Abbas radıyallahu anhuma rivayet qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'rqinch yoki safar bo'lgan ahvolda peshin bilan asrni jamlab Sham bilan xuftaning jamlab o'qigan. Sahih Muslim 75-hadis. Yana bir rivayette İbn Abbas radıyallahu anhuma rivayet qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'rqinch yoki safar bo'lgan ahvolda peshin bilan asrni Madinada jamlab o'qigan. İbn Abbas radıyallahu anhumadan nima uchun shunday qilgan deb so'raganda u ummatidan hech bir kishi rayda qolmasin deb shunday qilgan degan. Yana bir rivoyatda qo'rqinch yoki yomg'ir bo'lmagan ahvolda deb kelgan. Sahih Muslim 75-hadis. Ammo
Bomdod namazını başka namazdan cemil olsun bulmaydı. Kişiştirişke operasyaya kirişi özgüç bolup kalsa özgüç tutkendan keyin qaza qılıp koydu. Yana asrni Şamdan cemil olsun buldu. Bulmaydı. Asrni Şamdan cemil olsun bulmaydı. Sünnetlerini taşmaya okuşup çalışış, zikir dualarını köp okup duruş, istikbar eytiş, Kur'an tilavet kılışını koldan vermesinden bazı bir usullerimizin toluklanışıyla faydası buldu. Allah hamimizden demişsek kılsın. Allahu alem. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşler, Dr. Abdülaziz Rahmetullah'ın Fetvalar Mecmuasını okup 1. tom 295. bet 53. sual isteyen davam mesleğimiz okuşlayın. Sünnet namazının kazasını kılışın hükmü. Sual. Esselamu aleyküm ustaz. Bazı sünnet namazını nafil namaz dep qaraydı. Doğru. Bundaqda sünnetni o'qish o'qimaslik musulmonning ixtiyorliqi bo'lamdi. Sünnet namazının qazosini qilamdi. Cevap. Ve aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Balik hamdü sana Cenab-ı Allah olsun. Şunaqla Peygamberimizge, aile tavabatlarga ve onunğa taki kıyamet kişilerge dürüst salamlar bolsun. Talha ibn Ubaydullah radhiyallahu anhu rivayet qildi ki, bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelib, Rasulullohdan islom to'g'ri so'radi. Rasululloh bir kecha kunduzda 5 vaqt namozni ado qilsam dedi. U menga o'ngdan boshqa faraz namoz bormi dedi. Rasululloh yo'q, ammo nafl o'qisang bo'ladi dedi. Oxirida u odam Alloh bilan qasamki, men buningga qo'shib qo'ymayman, kemaytib qo'ymayman deganicha qaytibdi. Rasululloh rost degandilar. Rost so'zlaganlar bo'lsa, cho'qim nijotlikqa jannatga erishadi dedi. Sayyin Buxoriy 2678 hadis, Muslim 11 hadis. Bu hadisga asosan farz namozlarning oldi keyinda o'qiladigan sunnat namozlar nafl namozi qatoriga kiradi. Uni o'qish farz yoki vojib emas, balki inson ixtiyorliqida bo'ladi. Lekin boshqa nafl namozlardan ikki jihatdan alohida fazilat bor. Biri, bu sunnat namozlarning alohida fazilati ko'rsatilgan. Ummu Habiba radhiyallohu anha rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kimki bir kecha kunduzda 12 rakat namozni qo'ldan bermasa, shu namozlar bilan uning jannatda bir qasr bino qilinadi degan. Ummu Habiba radhiyallohu anha deydi: "Men ashularni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan anglaganimdan buyon ularni tashlab qo'ymadim. Tashlab boqmadim." Sahih Muslim 728 hadis. Bu 12 rakat namozning hadislarda ayrim fazilatlarni bayon qilingan. Olimlar deydi: nafl namozlarning yo'lga qo'yilishiga hikmat Sunani Abi Davudda hadisda sabit bo'lgandek farzlarga ruxsat etib qolgan ahvolda ashu nafl namozlar bilan farzlarni mukammal qilish va yana nafl namozni o'qish orqali farzga o'zini qilitib tayyorlash orqali farzga jushqun bo'lish, farzga qalbi to'liq pora bo'lishdir. Shar'iy Sahih Muslim 6 tom 10 bet. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Qiyomat kuni banda amallaridan eng dastlab qo'yib hisoblanadigan namozdir. Rabbimiz azza va jalla bandalarni o'zi eng obdan bilib turib, farishtalarga mundaq deydi: Bandamning namoziga qaranglar, uni to'liq ado qildimi yoki kam qildimi? Agar to'liq bo'lsa, to'liq deb yozildi. Ozroq kam qilib qo'ygan bo'lsa, qarab turinglar. Bandamning o'zi ixtiyori bilan o'qigan nafl namozlari bormikan deydi. Nafl namozlari bo'lsa, bandamning farz namozini o'z ixtiyori bilan o'qigan nafl namozlaridan to'liq qo'yinglar deydi. Ondan boshqa barliq farz amallarmi shu bo'yicha qilinadi. Sunan Abi Davud 864 bet 864 hadis. Albani Sayyid Qalvan. Qaysi birimiz ojizligimiz, qusurlarimiz bilan farzlarni vaqt to'liq ado qilib qo'ymaymiz. Shunga bu turli taat ibodatlardan bosh tortmaslik bizning olimga munosib. Yana biri bu namozlarni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asosan tashlama yo'q bergan bo'lg'achqa, bu namozlarni o'qish orqali Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatiga ergashishni, sunnatni tutmashni, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yo'liga qo'yishni ish qo'shirg'ili bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mening sunnatimga va mendan keyingi to'g'ri yo'lda hidoyat qilingan Rashid xalifalarning sunnatiga ergashinglar, uni ching tutinglar, qo'ldan bermanglar degan. Musnad Ahmad 7184 hadis. Sunan Abi Davud 7 hadis. Sunan Tirmizi 26676 hadis. Tirmizi bu Hasan Sahih hadis degan. İbnül Mulaqqinmu Sayyid deb bağlagan. Al-Badrul Munir 9 tom 582 bet. Allah Teala mundaq degan. Estağfirullah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lakum zunubakum.
Aytqinki, agar sizlar Allohni suyadigan bo'lsanglar, menga aytishinglarki, Alloh sizlarni söygey, gunohlaringlarni mag'firat qilib o'tgay. Ali Imron surasi 31-bet, 31-oyat. Endi ashu sunnat namozini vaqti chiqib ketgandan keyin qazosini qilish masalasida bo'lsa, olimlar o'rtasida ko'z qarashi o'xshash emas. Bir qism olimlar bomdodning sunnatidan boshqa sunnat namozlarini vaqti chiqib ketgandan keyin qazo qilmaydi deb qaragan. Yana bir qism olimlar qazosini qilish mustahab deb qaragan. Imom Navoiy mundaq degan: bizning mazhabimizdagi to'g'ri qarash farz namozlarning oldi keyingi sunnat namozlarining qazosini qilish mustahabdir. Hanafi mazhabdan Muhammad va yana Muzani, Imom Ahmad bir rivoyat mundaq shunda qaragan. Imam Abu Hanifa bilan Abu Yusufdan kelgan ikki rivoyatning mashhurroqida qazo qilinmaydi. Al-Majmu' 4-tom 445. Sunnatning qazosini qilishning mustahabligi dalil jihatdan kuchlidir. Masalan, birinchi Kurayb rivoyat qildiki, Ibn Abbas, Misvar ibn Makrama va Abdurrahmon ibn Azar radhiyallohu anhular uni Aisha radhiyallohu anhaning qishiga aytib, sen Aishaga hammamizdan salom aytib, undan asrdan keyingi 2 rakat namoz to'g'riliq so'rab, uningga biz sizning asrdan keyin 2 rakat namozni qo'yganligingizdan xabar topdik. Vaholanki bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bu namozdan cheklanganligi yetgan edi degan. Gap topilgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq degan: Umar ibn Xattob bilan ikkimiz kishilarni u namozdan cheklab turardik. Kurayb mundaq deydi: men Aisha radhiyallohu anhaning yoniga kirib, Umar topshirgan sizdan uni aytsam, u sen bu to'g'riliq Salamadan so'ragan dedi. Men ularning yoniga chiqib, Aisha radhiyallohu anhaning sizdan xabar qilsam, ular meni Aishaga aytgan so'zlardan Salama radhiyallohu anhaning yoniga aytgan edi. Salama radhiyallohu anha mundaq dedi: men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o namozini cheklaganligini anglagan edim. Keyin men o'zining asrini o'qib bo'lib, mening yonimga kirib 2 rakat namoz o'qishini ko'rdim. Bu chog'da mening yonimda ansarlardan bo'lgan Bani Haram jamoasining ayollari bor edi. Men bir qizga siz berib Rasulullohning yonida turib, uningga Salama sizga: "Ya Rasululloh, men sizning bu 2 rakat namozini cheklaganliklarini anglagan edim. Endi bu namozni o'qishlarni ko'ryapman o deydi." Agar Rasululloh qo'li bilan ishorat qilsa, keyin chekib turun dedim. Qizchaq shunday dedi, Rasululloh qo'li bilan ishorat qildi. Qiz keyin chekib turdi. Rasululloh namozni tugatib, Salamaga qarab, "Ey Abu Umayyaning qizi, siz asrdan keyingi hozirgi men o'qigan 2 rakat namoz to'g'risida so'radingiz. Masala shuki, Abdul Qays qabilasining ba'zilar o'z qavmi tarafidan islomni qabul qilib kelib, meni peshindan keyingi 2 rakatdan mahrum qilib qo'ygan edi. Siz ko'rgan bu namoz peshindan keyingi 2 rakat dedi." Sayyin Buxoriy 370 hadis, Muslim 834 hadis. İkinci, Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: kimki bomdodning 2 rakat sunnatini o'qigan bo'lsa, kun chiqqandan keyin o'qisin. Sunan Tirmiziy 423 hadis, Hakim Sahih deb bağlagan. Zabimi buni to'g'ri topgan. Albaniymi Sahih degan. Üçüncü, qiyas jihatdan eshitsak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalar bilan safarda uxlab qolib, bomdod namozini qazo qilganda 2 rakat sunnatni o'qigan bo'lg'achqa, boshqa farz namozlarning sunnatini bomdoddan keyin qiyas qilsak bo'ladi. Demak, shu qarashda mayli farz bilan birga qazo qilgan bo'lsin, mayli yolg'iz o'zini qazo qilish bo'lsin, sunnat namozlarining qazosini qilish mustahabdir. Vallohu a'lam. Fatvalar Mecmuası 299-bet 54-sual. Ayollarning namozlarini illik o'qish to'g'risida. Savol: Assalomu alaykum. Hurmatli ustoz, ayollar jahri namozda nomahram yo'q joyda qiroatni jahri qilishi kerakmi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janobi Allohga bo'lsin. Shundaqla payg'ambarimizga, oyat obatlarga va uningga toki qiyomatgacha erishganlarga bir salomlar bo'lsin. Ayol kishi yolg'iz namoz o'qiganda yoki boshqa ayollarga imom bo'lganda yoki mahram tuqqanlari yoki boshqa ayollar bor yerda namoz o'qiganda farz yoki nafli bo'lsin, illik qiroat bilan o'qiladigan namozlarni illik ovozda o'qish sunnat. Bu ahvolda o'zi va qishligilar anglaydigan ovozda qiroat qilib o'qiydi. Agar yot er kishi ovozni anglaydigan bo'lsa, ichida yoki erlar anglamaydigan darajada past ovozda o'qiydi. Illik o'qisa bo'lmaydi. Ba'zi olimlar ayollar har qanday ahvolda illik o'qimaydi deb qaraydi. Allohu a'lam. Fatvalar Mecmuası 300-bet 55-sual.
Uçkudun aşırıp işten kelgenler namazda işten ötürü olamdı. Sual. Assalamu alaikum ustaz. Köp kısım alımlar tekabburluk bulunsa iştenni uçkudun aşırıp kesip dörst bolgalıkla fayda bergen. Emde namaz okuganda işten ötürü olay desem, Peygamber aleyhisselamның men yette azabından saytı kılışka, ya kiyim-kechekni türmeslikke ve buyuruldum Müslim rivayeti. Digen hadisini görüp kaldım. Eğer işten türme şüpheti ötey desem, Allah Taala oşukni aşırıp işten kiyip namaz okugan adamның namazını kabul kılmaydı. Digen hadisini görüp zada qanday qilishni bilmedim. Allah Taala ilimlerini ziyoda qilsin. Cevap. Ve aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Barlıq insanlar Cenab-ı Allah olsun. Şunaqla Peygamberimizge, ayet ve obatlarga ve onunğa taki kıyamet erişkelerge dürüst salamlar bolsun. İzarga işten qatırlıq kiyimler kıyas kılındı. İzar bel astıga ihramlıqdek yög olduğun bir parçadak bulup işten emas. Bu işini açılıp izar kiyiş hükmü doğrusu da siz bayan kılgandek iki xil qaraş var. Namazın içinde yak sızıt bolsun, tekebburluk bolmagandan keyin haram bolmaydı degan qarash bulup, bu qarash bo'yicha ish qilgan bo'lsangiz, namoz o'qiganda kiyimlarni turilish bo'lmaydi. Chunki siz bayon qilgan sahih hadis bo'yicha kiyimlarni sayz qiladi. Bunun asosan ishdan turmay shu kuyda o'qiyversangiz bo'ladi. Endi Alloh taolo izarni uzun qilib olgan odamning namozini qabul qilmaydi degan hadisning sanadida bu Sunan Abi Davud 638 hadis, Sunan Nasai 9703 hadis. Bu hadisning sanadida Abu Ja'far degan bir noma'lum kishi bo'lganlikdan, ya'ni mudallis degan isnodidagi ayibni yushirib, yaxshi ko'rsatib hadis rivoyat qilmoqchi. Mudallis bir kishi bo'lganlikdan, yana ana qilib rivoyat qilganlikdan, hadisshunoslar bu hadisni ojiz deb baholangan. İmam Munziri dedi. Bunun sanadida Abu Ja'far degan Madinalik bir kishi bo'lib, u noma'lumdir. Evnul Ma'bud 241 bet Albani'mi acizab bağlagan. Novada bu hadisni Hasan deb qaragan taqdirdimi? Bu hadis izarni takabbulukdan oşukni aşırı olgan albatta namaz o'qigan kishiga qarta deyilgan desak bo'ldi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ashunday holat namoz o'qigan odamni ko'rgan chog'da uningga tahorat bilan namozni qaytarishni deb shunday degan. Chunki namoz degan shu holati bo'lg'achqa takabburlik qilib kiyimini oşukdan aşırı olish buningga zid keladi. Feyzul Qadir 275 bet. Vallahu alem. Fatva Mecmuası 301 bet 56. sual. Teşehhüddeki körsatkiç parmak işaretini çekti. Sual. Assalamu alaikum ustaz. Teşehhüdde o'tirganda körsatkiç parmak bilan işaret qilishning eng to'g'ri shaklini bayon qilib bergan bo'lsangiz, buningda tövendeki shakllarning qaysi eng afzal? Birinchi, teşehhüddeki Allohdan boshqa iloh yo'qdir degan yer kelganda bosh barmoqni chiqarib orqaga surilish. İkinci, teşehhüdde işaret qilib durud dualarga kelganda surilish. Üçüncü, teşehhüdde durud dualarda başdan ahir taki salam belgisi işaret qilib turish. Dördüncü, chiqarish bilan tang madirlatish. Beshinchi, yoki yuqoriqilardan boshqa ishorat qilmay qo'lni yutuning ustiga qo'yib o'tirish. Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamdu sana Cenab-ı Allah bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oil tavbatlarga va uningga toki qiyomat kechgalarga durud salomlar bo'lsin. Namozda tashahhudda o'tirganda barmoq bilan ishorat qilishning sunnatligida ishoratni ko'rsatish barmoq bilan bo'lganligida to'rt mazhab imomlari birdek ittifoq. Bu ishorat 2 rakatdan keyin tashahhuddimi, 4 rakatdan keyin oxir tashahhuddan bo'ldi. Lekin hadislarda bir qancha xil ishorat qilish usuli rivoyat qilingan bo'lg'achqa, olimlar qaysi to'g'ri yoki qaysi afzal degan masalada ixtiloflashgan. Hanafiy mazhab imomlaridan kelgan to'g'ri qarashda tashahhudda o'tirganda alqonni yutining ustiga qo'yib, ko'rsatkich barmoqdan boshqa barmoqlarni yig'ib oladi. Imom Muhammad bundoq degan: chimchiloq bilan nomsiz barmoq tugib, o'rta barmoq bilan bosh barmoqni chambar shaklida qiladi. Ko'rsatkich barmoqni ko'tarib ishorat qiladi. Bu qarash Imom Abu Hanifaning, Imom Abu Yusufning qarashidir. Yana Hanafiy mazhabidagi keyingi olimlar, ba'zi olimlar ishorat qilmaydi deb qaragan bo'lib, u aqliy va naqliy dalillarga xilofdir. Yana ba'zi Hanafiy mazhab olimlari la ilaha degan chog'da barmoqni ko'tarib, illalloh degan tushirdi deb qaragan. Fathul Qadir 1-310 bet. Maliki mazhab qarashida o'rta barmoqni tortib, chimchiloq barmoqqa 3 barmoqni tugib, ko'rsatkich barmoqni ko'tardi. Bosh barmoqni o'rta barmoq tarafga yetkazdi.
ko'rsatkich barmoqni midirlatish yoki midirlatmaslik bor. Ishchi qarashda asli üstüge emas, o'ng sol tarafga tajovuzni o'qitilish midirildi. Duo boshlaganda tushirdi. Şafii mezhepteki meşhur qarashda hamma barmoqlarni tugib, ko'rsatkich barmoq bilan ishorat qiladi. Bosh barmoqni yo ko'rsatkich barmoqni osti so'raydi, yo o'rta barmoqni yana taklif turadi. Yana bir qarashda o'rta barmoqni tortib, chimchiloq barmoq qadar uch barmoqni tugib, ko'rsatkich barmoq bilan bosh barmoqni tugmay qo'yadi. Uchinchi qarashda chimchiloq bilan namsiz barmoqni tugib, o'rta barmoq bilan bosh barmoqni chambar shaklida qildi. Ko'rsatkich barmoqni ko'tarib ishorat qiladi. Bu uch qarashning hammasida ko'rsatkich barmoqni la ilaha degani ko'tarib, illalloh degani tushirdi. Barmoqni midirlatish yoki midirlatmaslikda qarash o'xshash emas. Al-Majmu 2-416-417 bet. Hanbali mazhabda chimchiloq bilan namsiz barmoqni tugib, o'rta barmoq bilan bosh barmoqni chambar shaklida qildi. Ko'rsatkich barmoqni ko'tarib ishorat qildi. Ko'rsatkich barmoqni har qatim Allohning zikr qilganini ko'tarib ishorat qildi. Buni bu yan yoki ispas midirlatish bilmaydi. Ya'ni İmam Ahmed'in boshqa qarashlarim kelgan. Al-Mughni 1-314 bet. Nima uchun buncha ko'z qarash o'xshamasligi kelib chiqqan deganda, hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ishlarida isbotlanganini ko'rsatish barmoq bilan ishorat qilishdan iborat. Bundan boshqa tafsilotlarda hadislar o'xshash emas. Ba'zi hadislarni sahih deb baholashdimi, olimlarning qarshi o'xshash emas. İmam Abu Hanifa rahmatulloh alayhi bilan ikki shogirdga chiqqan chimchiloq bilan namsiz barmoqni tugib, o'rta barmoq bilan bosh barmoqni chambar shaklida qildi. Ko'rsatkich barmoqni ko'tarib ishorat qildi degan qarash hadisga uyg'un keladi. Ammo Hanafi mazhabidagi keyingi ba'zi olimlarning ishorat qilmaydi yoki la ilaha illalloh degan chog'i barmoqni ko'tarib illalloh deganni tushirdi degan qarashmi hadisga mos kelmaydi. Maliki mazhab qarashidagi midirlatish haqida kelgan bir hadis bo'lib, bu hadisni ba'zi olimlar ojiz desa, ba'zi olimlar sahih deb qaragan. Sahih degan qarashni olsa midirlatsa bo'ladi. Ojiz degan qarash bo'yicha ish bo'lsa midirlatmaydi. Şafii mezhebining ko'rsatkich barmoqni la ilaha deganda ko'tarib, illalloh degan tushirdi degan qarashig'imiz sahihdan dalil yo'q. Hanbali mezhebining ko'rsatkich barmoqni har qatim Allohning zikri bilan ko'tarib ishorat qildi degan qarashig'a sahihdan dalil yo'q. Sahih hadislarda ko'rsatkich barmoq bilan ishorat qilish kelgan. Masalan, Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhuma Rasululloh sallallohu alayhi vasallam barmoq bilan ishorat qilgan deb rivoyat qilgan. Sahih Muslim 579-hadis. Yana bir rivoyatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam barmoq bilan ishorat qilib, bosh barmoqni o'rta barmoqqa qo'ygan deb rivoyat qilgan. Sahih Muslim 579-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhuma rivoyatida bosh barmoqning keyingi barmoqni ko'tarib, uning bilan ishorat qilgan deb kelgan. Sahih Muslim 580-hadis. Yana bir rivoyatda 53 shaklda tugib ko'rsatkich barmoqi bilan ishorat qilgan deb kelgan. Sahih Muslim 580-hadis. 53 shakli chimchiloq bilan uning yanındagi ikki barmoqni tugib, ko'rsatkich barmoqni ko'tarib, bosh barmoqni ko'rsatkich barmoqni tekkizadi. Bu arablar hisoblashda ishlatilib kelgan bir usul bo'lib, bosh barmoqni ko'rsatkich barmoqni tekkizishlikni boshqa uch barmoqni tugish orqali ishni ifodalaydi. Tuhfatul Ahvazi 2-158 bet, Avnul Mahbud 3-167 bet. Yana bir rivoyatda barmoqlarning hammini tugib, bosh barmoqdan keyingi barmoq bilan ishorat qilgan deb kelgan. Sahih Muslim 580-hadis. İmam Abu Hanifa rahmatulloh alayhining shogirdi İmam Muhammad ibn Hasan Shaybani rahmatulloh alayhi İmam Malik'tin Al-Muwatta kitobini rivoyat qilib, yuqorqi hadisni rivoyat qilgandan keyin mundaq degan: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qilganini tutamiz. Bu İmam Hanifaning qarshidir. Al-Muwatta 144-hadis. Vail ibn Hujr radhiyallohu anhu rivoyat qilgan rivoyatda ikki chimchiloq bilan namsizni tugib, o'rta barmoq bilan bosh barmoqni aloq qilib, ko'rsatkich barmoq bilan ishorat qilgan. Abi Davud 726-hadis, Nasoiy 1188-hadis, Albani sahih deb baholgan. Mana shu hadislarda kelgan bo'yicha ko'rsatkich barmoqni ko'tarib, bosh barmoqlarni yuqori tutsa, bosh barmoqlarni yig'ib tutish yoki aloq qilish yoki 53 shaklda tutishning qaysi birini qilsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday har xil shaklda qilgan bo'lsa, sahih hadisga uyg'un, to'g'ri va afzal bo'laveradi. Yana Imom Navaviy deydi: ishorat qilgan barmoqdan boshqa yerga qaramaslik sunnat bo'lib, bu vaqtda Abu Davud rivoyat qilgan sahih hadis bor.
Şerhi Sahih Müslim 5. tom 82. bet. İmam Ahmed'nin şunda hadis rivayet qilgan bo'lib, uni Şeyh Albani Hasan deb topilgan. Musnad Ahmad 6000 hadis. Ammo ishoratni salom bergis davomlashtirdi yoki tashahhuddan keyin to'xtamdi, barmoq uchini qiblaga qaratamdi yoki sal o'ng yoki so'lga udillamdi, barmoqni tutamdi yoki sal egib tutamdi, mudallasa o'ng so'lga mudallatamdi yoki ostigimi siz mudallatamdi yoki ostimi, ularning hammasi ehtimolliq, hammasi sukut qilingan ahvollar. Shunga shariat tafsili bayon qilmay sukut qilgan bundaq ishlarni bek tujubinib ketmay ozoda qo'yib turish lozim. Vallahu alam. Fetvalar Mecmuası 306. bet 57. sual. Namazda yanısını seyrep kesi iti bitiş. Sual. Esselamu aleyküm. Eğer mescid kirgende yanısını takvatışını unutup namaza turgan bolsa, seyrep kesi takvatış yaxşı mı yoki aşında koyuver doğru mu? Cevap. Ve aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Barlıq hamdü sana Cenab-ı Allah'a olsun. Şunaqla Peygamberimizge, ail tawabatlarga ve onunğa taki kıyamet egeşkelerge dürüst salamlar bolsun. Mescid kirishdan burun yanfulni yoki ovozni taqotish kerak. Chunki unda bo'lmaganda o'zining va boshqalarning namoziga ta'sir etkazadi. Namozda yanfulni taqotishni unutib qolib, masjidga kirib namoz turgan bo'lsa, namozni sayrab kelsa darhol taqotishi vojib. Qo'yiversa gunohkor bo'ladi. Taqovatganda telefon qilg'uchining ismi yoki nomeri qarab yurmay taqotishi lozim. Olimlarning qarashida odatda namozda joyida bo'lishi uchun namozning joyida bo'lishi uchun zarur bo'lgan ba'zi bir ish-harakatlarni qilsa, namozga ta'sir etmaydi. Aksincha, namozga ta'sir etadigan yanfun ovozni taqib etmay, turgan taqdirda o'zining va boshqalarning namoz qo'llarining diqqatini buzadi. Namozning joyida bo'lishiga munosabatli ozg'in harakatning namozga ta'sir etmaydiganligi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisida kelgan. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir qatim jamoat bilan namoz o'qiyotganda Rasulullohning kashida maydat borligini Jibril xabar qilganda, Rasululloh namoz turibla kashini silib etgan. Musnad Ahmad 11895 hadis. Abi Davud 650 hadis. Albani Sayyid Abdalal. Ayşe radhiyallohu anha rivoyat qilib munaqlagan. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldi tarafida o'qiganda, ikki putim Rasulullohning qibla tarafiga to'g'ri kelib qoladi. Rasululloh sajda qilganda meni nuqib qo'yadi. Men putlarimni yig'latdim. Sajdadan qo'pqanda putlarimni sunatdim. U kunlarda uylarda chiroq yo'q edi. Sahih Buxoriy 382 hadis. Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilib munaqlagan. Men ammam Maymunaning uyida qo'nib qolgan edim. U kishi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Maymunaning uyida ekan. Rasululloh kechib turib tahoratda namoz turdi. Men uning so'l tarafida tursam, u meni tutib o'ng tarafiga turib qo'ydi. Ondan 13 rakat namoz o'qidi. Sahih Buxoriy 698 hadis. Yanfulni taqotishmi namozning joyida bo'lishi uchun qildigan ozg'in ish-harakat iborat. Vallohu alam. Fetvalar Mecmuası 1. tom 307. bet 58. sual. Bu sözünü atqanda tahiyyatul masjid o'qish hukmi. Sual. Assalomu alaykum. Xatib munbarga chiqqanda namoz va gap harom degan qarash bor ekan. Men yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xutba o'qiyotganda bir sahobaning 2 rakat namoz o'qish buyurgan hadis bor ekan. Buning hukmi nima? Halol ko'rmay javob bersizlar. Rahmat. Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Cenab-ı Allah olsun. Shunaqla payg'ambarimizga, oil tavbatlarga va uningga toki qiyomatgacha kelganlarga durust salomlar bo'lsin. Abu Qatada As-Salami radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Qaysi biringlar masjidga kelsa, o'ltirishdan ilgari 2 rakat namoz o'qisin." Sahih Buxoriy 394 hadis, Muslim 714 hadis. Barliq olimlarning nazarida masjidga kirganda 2 rakat tahiyyatul masjid namozi o'qishi sunnatdir. Shunaqla jumadan burun masjidda o'tirganlar nafl namoz o'qishi mustahabdir. Ammo imom xutbasiga chiqqanda nafl namoz boshlashi haromdir. Namoz o'qiyotgan bo'lsa, yengilroq o'qitib o'ltirdi. Al-Havi Al-Kabir 2. tom 429 bet. Biroq masjidga imom juma namozi o'qish uchun so'zlayotganda kirgan kishi 2 rakat tahiyatul masjid namozi o'qish masalasida olimlar qarshi bo'lgan. Imom Malikiyning mashhur qarashida imom juma uchun so'zlayotgan chog'da tahiyatul masjid o'qish haromdir. Yana bir qarashda joizdir. Al-Fawakihut
Davani 1. tom 265. bet. Hanafi mazhab qarshida imom xutba so'zlayotganda gap so'z qo'yish, Qur'on tilovat qilish, shundoqla namoz o'qish makruh bo'ladi. Bada'us Sanai 1. tom 263. bet. İmam Sarxasi mundaq deydi. İmam xutba chiqsa, uning chiqishi namozning kezidir. Shunga bu vaqtda namozga turish makruh bo'ladi. Namoz o'qiyotgan bo'lsa, 2 rakat qilib namozdan farq bo'lishi lozim. Chunki xutba anglash vojib. Vojibni tashlash nafl bilan mashg'ul bo'lish joiz bo'lmaydi. Al-Mabsut 2. tom 29. bet. Şafii ve Hanbali mezhepler karşıda İmam Cuma namazı için xutba so'zlayotgan chog'da tahiyyatul masjid namazini chaqqaroq o'qish sunnat. O'qimay o'ldirish makruh. Xutbaning oxirida kelgan bo'lsa, Jumaning birinchi rakatini imom bilan birga o'qiy olmaydiganligi uchun tahiyyatul masjidni o'qimaydi. Chunki Juma farzdir, tahiyyatul masjid sunnatdir. Farzni tashlab nafl bilan mashg'ul bo'lmaydi. Al-Muhazzib 1. tom 115. bet, Al-Mughni 2. tom 83-84. bet. Yuqorida qarashlarning har birining asoslangan dalillari bor. Masjidga kirgan kishi 2 rakat tahiyyatul masjid namozini o'qishi to'g'risida kelgan hadisni o'qimaydi deb qaraganlar boshqacharak tushungan. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 309. bet, 59. savol. Ayollarning uyda erlarga iqtido qilib namoz o'qishi. Savol. Assalomu alaykum. Odatda sham namozining vaqti qisqa bo'lg'achqa, uydagi ayol hammamiz tong namoz o'qirmiz. Erlar jamoat bo'lib o'qiydi. Biz ayollar ayrim-ayrim o'qiymiz. Erlarning keyinda turib o'qisak bo'lmaydi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janob Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oil tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Uyda bo'lsin, masjidda bo'lsin, ayollar erlarga iqtido qilib namoz o'qisa, jamoatning o'qonliq fazilatiga erishadi. Nafi Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: jamoat bilan o'qilgan namozning fazilati yakka o'qilgan namozdan 27 essa ortiq bo'ladi. Sahih Buxoriy 645 hadis, Muslim 650 hadis. Yana bir rivoyatda jamoat bilan o'qilgan namozning fazilati yakka o'qilgan namozdan 25 essa ortiq bo'ladi deb kelgan. Sahih Buxoriy 646 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyda nafl namoz o'qiganda ayol kishi Rasulullohga iqtido qilgan. Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Anas radhiyallohu anhuning mo'misi Mulayka Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchun taom tayyorlab Rasulullohni chaqirdi. Rasululloh taom yapib turinglar, men sizlarga namoz o'qib beray dedi. Anas radhiyallohu anhu bunday dedi: uzun ishlatganlikdan qardab ketgan bir bo'rimiz bor edi. Men o bo'riga suvdan g'izvatdim. Rasululloh men va yana bir kichik bola bilan namoz o'qirdi. Umay bizning keynimiz turdi. Anda Rasululloh biz bilan 2 rakat namoz o'qidi. Sahih Buxoriy 860 hadis, Muslim 658 hadis. Sonra erler uyda namoz o'qigan ahvolda ayollar erlarga iqtido qilib bu fazilatni qo'ldan bermasa yaxshi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 310. bet, 60. savol. Vitrdan keyin tahajjud o'qish. Savol. Assalomu alaykum. Tahajjud namozini o'qish uchun cho'qim vitr namozini tahajjud namozidan keyin o'qishim kerakmi yoki vitrni xutba bilan o'qitib tahajjud namozini ayrim o'qisam bo'ladimi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janob Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oyat tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durust salomlar bo'lsin. Vitr namozini oxir namoz qilib o'qish sunnatdir. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: kechirgi namozinglarning oxirini taq qilinglar. Sahih Buxoriy 998 hadis, Muslim 751 hadis. Endi vitr o'qib bo'lgandan keyin yana nafl namoz o'qimoqchi bo'lsa, o'qisa bo'ladi. Undan keyin vitrni qayta o'qimasa bo'ladi. Bu ko'pchilik olimlar tilgan kuchli qarashdir. Al-Majmu' 4-tom 20. bet, Bidayatul Mujtahid 1-tom 148. bet, Al-Mughni 1-tom 453. bet. Endi Abu Jamil rivoyat qilib munofayda. Aiz ibn Amr radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning daraqasida bayat qilgan sahabalardan edi. Men undan vitr o'qib qo'ygandan keyin burun qisqar qilib qayta o'qilamdi deb so'rasam, u kechining avvalida vitr o'qisang oxirida o'qimagan dedi. Sahih Buxoriy 1176 hadis.
Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vitr o'qib bo'lgandan keyin o'ltirib 2 rakat namoz o'qigan. Sahih Muslim 746 hadis. Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundaq degan: bir kechada 2 vitr o'qish yo'q. Musnad Ahmad 16339 hadis. Sunan Abu Dawud 1939 hadis. Sunan Tirmizi 470 hadis. Albani Sahihda bağlagan. Bunundan görülüş buldu ki, bununda kemçilik var. Mümkün kadar vitr namazını ahir namazı kılışka tırış gerek. Andın bazı ahvalda vitrden ki nefil okup kalsa, vitrinin kayıtılması mı buludu. Vallahu alem. Fetvalar Mecmuası 311. bet 61. sual. Ayallarının ayallarına teravihte imam buluşu. Sual. Esselamu aleyküm hürmetli ustad. Yakında diyarimizde Allah'ın rahmeti bilen ayal qariler köpüyotudu. Şunun bilen Ramazan'da teravihte ayal qarilerimiz ayallara imam bulup namazı koydu. Bu doğru mu? Allah rahmet kılsın. Cevap. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Barlıq hamdü sana Cenab-ı Allah olsun. Şunaqla Peygamberimizge, ayet avatırga ve bununla taki kıyamet kişilerge dürüp sorunlar bolsun. Eğer kişi olmayı fakat ayarlarlı bolsa, periz namazı bolsun, teravih bolsa, sünnet ve nefil namazları bolsun, ayarlardan biri ayarları imam bolsa buludu. Yalğız okusun buludu. Bunun da kensizlik var. Cemaat bilen okuş evzel. Çünkü cemaat namazı yalğız namazın 20 neticesi artık faziletliktir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ummu Veraka radıyallahu anh'ı üylikiler imam bolsa buyurgan. Sunan Abu Dawud 592. hadis, Albani Hasan'da bağlagan. Ayarlardan biri imam bolsa, her imam sepning aldığı çıkıp turganda ayarlarning aldığı çıkıp turmay, birinci sepning o'rtasida cemaat bilan bir qatorda turib o'qiydi. Hazrati Ayşe ve Ummu Salama radhiyallohu anhalar ayarlarga imam bo'lib, ularning o'rtasida turgan. Hujayda binti Husayn rivoyat qilib dediki, Ummu Salama radhiyallohu anha asrımızda biz imam bo'lib, aramızda turgan. İkrime rivoyat qildiki, İbn Abbas radhiyallohu anhuma mundoq degan: ayol kishi ayollarga imom bo'ladi. Ularning o'tirib turdi. Rita al-Hanafiya rivoyat qildiki, Oysha radhiyallohu anha farz namozda ularga imom bo'lib, ularning oldida turgan. Yahya ibn Said rivoyat qildiki, Oysha radhiyallohu anha nafil namozda ayollarga imom bo'lib, ular bilan birga sepishib turadi. Musannafi Abdurrazzaq 140-140 bet 5082 5087 numar. Al-Mustadrak 320 bet 730 numar. As-Sunanul Kubra Bayhaqi 331 bet 5138 5141 numar. O'ttirda turishi ikki tarafdagi jamoat bilan turishundir. Ayol kishimi illik qiraat bilan o'qigan namozlarni illik ovoz o'qiydi. Agar mahramlardan boshqa bir kishi ovoz anglaydigan bo'lsa, pastak ovoz o'qiydi. Al-Mughni 217 bet. Vallahu a'lam. Fetvalar Mecmuası 312. bet 62. sual. Tevellik secdesi. Sual. Selamun aleyküm. Birinci sünnet namazlarını okup hatalık olsa kayıt okunduğuk yoki tevellik secdesi kılandık. İkinci. Feriz namazlarda hata okuyup tevellik secdesi olsa unutup olganda ferizini kayıt okunduk. Cevap. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Barlıq hamdü sana Cenab-ı Allah olsun. Şunaqla Peygamberimizge, ayet avabıtlarga ve onunla taki kıyamet kişilerge durup sorunlar bolsun. Birinci, secde sahvi kılışının biri sebebi tepilgan takdirde nefile sünnet namazlardı mı, farz namazlara oxşaysa secde sahvi kılımız. Bunun farkı yok. Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet kıldı ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundak degen. Birinler namazı tursa şeytan gelip onu öldürdü. Hatta ki o kançılıkka toqqalıqını bilinmey kalıdı. Kaysınlar müşünlük ahvalık yo'liqsonlar o'tirgan altında 2 rakat secde kılışsın. Sahih Bukhari 1232 hadis. Bu hadis farz bilan nafil namozini o'z ichiga oladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma vitr namozini o'qib bo'lib, 2 secde qilib o'tgan. Buxoriy Sahihda muallaq rivoyat qilgan. Isnad sahih, Fathul Bari 105 bet. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma vitrni sunnat deb qaraydi. Shundoq turuqliq vitrda secde sahvi qilgan. Demak, bu secde sahvining hukmi sunnatdimi, farzga o'xshash ekanligini bildirdi. İmam İbn Qudama mundaq deydi: secde sahvi qilishda nafil namozning hukmi barliq almanning nazarida farz namozning hukmiga o'xshash. Faqatla Ibn Sirinlar nafil namozda secde sahvi qilish yo'q deb ko'pchilikka qarshi fikr bo'lgan. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning biringlar unutib qolsa 2 secde qilsin, yana biringlar unutib qolib ortida kim o'qib qolsa 2 secde qilsin degan.
Sahih Muslim 572 hadis. Fariz yoki nafl deb ayrilmagan. Yana nafl namozning ruku bilan sajda qilib o'qilgan namoz bo'lsa, farizga o'xshash uning savisi uchun sajda qiladi. 4. tom Al-Mughni 1. tom 390. Bet. İkinci, fariz namozda sajda savisi qilish kerak bo'lib qolib, sajda savisi qilishni unutib qolib salom berib qo'ygan ahvolda, yana namoz o'qigan joydan chiqib ketmagan bo'lsa, ikki sajda qiladi. Arliqda gap so'z qilgan bo'lsa, mayli. Bu bir turkum olimlarning qarashi. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh arliqda gap so'z qilgan bo'lsa, sajda savisi qilmaydi deb qaragan. İmam İbn Qudama bunday deydi. Sajda savisi qilishni unutib qolib, vaqt uzrab sajda savisi qilmagan taqdirda namoz bekor bo'lib ketmaydi. Bu İmam Şafii ve Ebu Hanife qatorliq olimlarning qarashidir. İmam Ahmed'in bir rivayette masjiddan chiqib ketgan bo'lsa namozni qayta o'qiydi degan. Al-Mughni 1. tom 385. bet. Vallahu a'lam. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem qarindoshlar, Doktor Abdulaziz rahmetullahning fatvolar majmuasini o'qib, 1. tom 314. bet 63. savolga kelgan. O'qishni davomlashtiramiz. Ayollarning namozi bilan erlarning namozidagi farq. Savol: Assalomu alaykum. Ayollarning namozi bilan erlarning namozidagi farqni aniq aytib bersanglar. Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamdu sana Cenab-ı Allah'a olsun. Şundaqla Peygamberimizge, ayet tavabatlarına ve onunla taki kıyamet kişiye durut salamlar bolsun. Namazda öğürüp duruş, kulunu yerge koyuş, rukuğu beriş, secde kılış ve teşavvutta ulturuş katarlık namaz faaliyetleri de her bilen ayol kişinin namazı otursa asasen farkı yok. Malik İbni el-Huvayris radiyallahu anhu rivayet kıldı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge mındak digen. Mening qanaq namoz o'qiganligimni ko'rgan bo'lsanglar, shunday qilinglar. Sahih Buxoriy 6008 hadis. Bu buyruqni olimlar er bilan ayolga o'xshash qartilgan degan. Hamda ayollarning badan ahvoli boshqalarning jihatdan erlarga o'xshamaydigan bo'lsa, yot er kishi yo'q chog'da erga o'xshash o'qiydi. Yot er kishi bor joyda, masalan, jami, masjid, bog'cha, ommaviy so'rin yoki uy qatorliq yot erlar bor joylarda namoz o'qiganda mumkin qadar jismining ba'zi joylari alohida ko'zga qolmaydigan, boshqalarning diqqatini tortmaydigan shaklda o'qish lozim. Bu islom shariatining fitnadan saqlanish, ayollarni asrash va mu'minlar jamiyatining pok tutishdan iborat umumiy maqsad misollariga, umumiy qoidalarga uyg'undir. Bu haqda ba'zi hadislar rivoyat qilingan bo'lsa-mu, farq bor deydigan bu hadislar ojiz bo'lg'achqa farqni isbotlashda quttirib turolmaydi. Biroq sahoba va tabiinlardan ayollarning o'ldirish va sajda qilish faoliyatlarida erga o'xshash o'ldirishi haqidami, erga o'xshamaydigan holat o'ldirish haqidami rivoyatlar kelgan. Masalan, farqlandirilgan rivoyatlardan tuvandikilar bor. Yazid ibn Abi Habib rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam namoz o'qiyotgan ikki ayolning yonidan o'tib ularga mundoq degan: Sajda qilganlarda badanning bir qismini yerga sapanglar, chunki ayol buningda erkishilik emas. As-Sunanul Kubra Bayhaqi 2. tom 223. bet 16. numar. Bu hadis mursal bo'lib, Abu Davud uni Al-Marasilda rivoyat qilgan. 1. tom 107-18. bet 87. numar. Vail ibn Hujr radiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam buningga degan: "Ey Vail, namoz o'qiganda ikki qo'lini ikki qo'lning udulida qilgan. Ayol kishi ikki qo'lini ko'ksining udulida qiladi." Tabarani Al-Mu'jamul Kabir 22. tom 19. bet 28. numar. Aysami dedi: Bu hadisni Tabarani uzun bir hadisda Maymuna bint Hujr rivoyat qilib, hammasi umum Yahya bint Abdul Jabbazdan rivoyat qilgan. Men o ayolni bilolmadim. Boshqa rivoyatlar ishonchlik. Majma'uz Zawaid 2. bet. Ali radhiyallohu anhu munaqqigan: Ayol kishi sajda qilganda ikki yo'tsini chaqlasin. As-Sunanul Kubra Bayhaqi 2. tom 222. bet 314. numar. Ali radhiyallohu anhu yana munaqqigan: Ayol kishi sajda qilganda tugilib olsin, ikki yo'tsini quruqqa chaqlasin. Musannafi Abdurrazzaq 2. tom 138. bet 5072. numar. İbn Abbas radıyallahu anhumadan ayol kişinin namazı kılsarığında o bedenini yığıp tügülüdü degan. Musannafi İbn Abi Şeybe 1. tom 142. bet 2778. hadis. Numar.
Tabiinlardan İbrahim Nahai mundaq degan: ayol kishi sag'rish ko'tarilib qolmaslik uchun sayda qilganda qo'rsqini ichi o'tisiga chaplashgan er kishidek ikki qo'ltiqni keltirmaslikqa buyurilgan. As-Sunan Kubra Bayhaqi 2. tom 222 bet, Musannafi Abdurrazzaq 2. tom 138 bet, 5071 numar. Ata ayol kishi namozda ikki qo'lini qanday ko'tardi deb so'raganda, ikki ko'ksining udulida degan. Hammad Hafsa binti Seyrin qatorliqlardanmi shundaq rivoyat kelgan. Musannafi Ibn Abi Shayba 1-216 bet, 2471-2475 numar. Abdurrahman ibn Qasim rivoyat qildiki, Aisha radhiyallohu anha namozda ikki yo'tsini bir-biriga saplab, ikki putining ustida o'tiradi. Ba'zi chaz quribmi o'tiradi. Sayyid ibn Mansur rivoyat qilgan. Ibn Umar radhiyallohu anhuma ayollarni ikki rakat o'tirgandan keyin o'tirishda chaz qilib o'tirish buyurdi. Muxtasari ixtilofil ulama 1-tom 212 bet. Nafi rivoyat qildiki, Ibn Umar radhiyallohu anhuning ayollari chaz qilib o'tirib namoz o'qiydi. Fathul Bari Ibn Rajab 7-tom 299 bet. Yana bir tarafdan rivoyat qilindiki, Umar radhiyallohu anhuning ayoli Safiya bint Abi Ubayd radhiyallohu anha namozda chaz qilib o'tiradi. Musannaf Abdurrazzaq 2-tom 138 bet, 574 numar. Ummu Darda radhiyallohu anha namozida er kishining o'tirishdek o'tiradi. U olim ayol edi. Sahih Buxoriy tashahhudda o'tirishning usuli to'g'risida degan bab. Buni Karmani mundaq rivoyat qilgan. Ummu Darda radhiyallohu anha namozda er kishining o'tirishdek o'tiradi. Faqatla sal sol tarafga mayil bo'ladi. U olim ayol edi. Fathul Bari Ibn Rajab 7-tom 299 bet. Tabiinlardan Xolid ibn Lajlaj mundaq degan: ayollar namoz o'tirganda erlarga o'xshash pallaki o'tirmay, chazı qurib o'tirish buyuriladi. Bu ayolning biror yeri ko'ziga chaqib ko'rinib qolishdan saqlanish uchundir. Fathul Bari Ibn Rajab 7-tom 299 bet. Ishqada mujtahid imomlardan Imom Shafi'i rahmatullohi alayh mundaq deydi: namoz faoliyatlarida ayol kishi bilan er kishining o'tirish farqi yo'q. Faqatla a'zolarni bir-biriga yig'ib turishi, sajda qilganda qo'rsqini ikki yo'tisiga saplab, o'zini eng yaxshi yegib turishi mustahab. Rukudimi va boshqa barliq namoz faoliyatlaridami shunday tariqada qilishni yaxshi ko'raman. Yana qilinadiq ko'ylak kiyishi, badani ma'lum bo'lib qolmaslik uchun kiyimni badaniga saplab olmay turishi, ruku va sajdaga borganda kiyimini badaniga yopishtirib olmay turishi, ovozni past tutishi. Agar namozda tanbih beradigan biror ahvol yuz berib qolsa, ovoz bilan emas, chavak chilish orqali berish mustahabdir. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tasbih aytish erlar uchun, chavak chilish ayollar uchundir degan. Muxtasar Muzani 1-16 bet. Yuqoriqilarning hammasi yot erlar ko'rib turadigan joyda namoz o'qigan ahvolda shunday bo'lishi kerak. Ammo yot erlar yo'q joy bo'lsa, fitna bo'lmaganlik uchun erga o'xshash qo'ydi deyish mumkin. Ular namozning asosiy arkan vajibatlariga farq bo'lmasdan, kayfiyat va shakl jihatdagi farqlardir. Sajdaga borganda, o'tirganda ayollarning tabiatiga qarab azroq farq bo'lishi yuqorqi sayyidasining umumiy kelmaydi. Shunga ayollarning tabiati sababidan ayol kishi bilan er kishining namoz o'qish usulida yana ba'zi farqlar bor. Masalan, birinchi, ayol kishi er kishiga imom bo'lolmaydi. Erlar chiqib kirib, erlar bilan yan-yan turib namoz o'qiy olmaydi. Ikkinchi, tasbih aytishning o'rniga chavak chaladi. Uchinchi, er kishining avrati kindigidan tuzilsa, ayol kishining yuzi bilan alqondan boshqa yer echilib qolsa bo'lmaydi. Ba'zanlar putuq ruxsat qiladi. To'rtinchi, er kishi illik o'qiladigan namozlarni illik o'qiydi. Ayol kishi yet erlar bor yerda ishida o'qiydi. Beshinchi, ayollar yolg'iz yoki jamoat bo'lib namoz o'qiganda azon yoki takbir to'g'ilmaydi. Oltinchi, ayollarga safning afzali eng keyini, erlarga eng oldi afzal. Ayollar jamoat bo'lib namoz o'qiganda imomi safning oldida chiqib turmay, saf orasida turdi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 318 bet, 64-savol. Shamning bir rakatiga ulgurgan namozxon qanday o'qiydi? Savol. Assalomu alaykum. Namozning bir rakatiga ulgurgan namozxon namozni qanday o'qiydi? Sham namozining oxirgi o'ltirishga ulgurgan kishi-chi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Baliq hamdu sana Janobi Allohga bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga dur salomlar bo'lsin. Abu Qatada radhiyallohu anhu mundoq degan: biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan namoz o'qiyotdik. Rasululloh biz bir muncha kishilarning quloqishigan ovozini anglab namozdan keyin nima bo'ldinglar? Nima ovoz bu? dedi. Ular namoz qoldirib qoldik deganda Rasululloh bundoq qilmanglar. Namozga temkin kelinglar. İmamga ulguradiganlarni o'qinglar. O'tib ketganini to'liq bilinglar dedi. Sayyin Buxoriy 635-hadis, Muslim 63-hadis.
Bu hadis ikki xil ibora bilan rivoyat qilingan bo'lib, biri o'tib ketganini o'zinglar to'liq qo'yinglar, yana biri o'tib ketganini qazo qilinglar. Musnad Ahmad 7249 hadis, Nasoiy 860. Nasoiy 861 hadis, Albani sahih degan. Ya'ni imom salom bergandan keyin turib o'tib ketganini ado qilinglar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozga takbir tushirilib qolsa, hech biringni qolaqishib yurmasin. Salmoqliq va temkinlik bilan mangsin. Ulguraliginingni o'qilib bo'lganini qazo qilgin degan. Sahih Muslim 602 hadis. Bu to'g'rida kelgan yuqoridagi hadislarning iborasiga qarab, olimlar namozning bir yoki bir necha rakatiga ulgurolmagan kishi namozni qanday qilib foydali to'g'risida 4 xil qarash qo'yilgan bo'lib, ularning ichida ikkisi mashhur. Birinchi qarash, ulgurib kelib imom bilan o'qigan harakat bu kishining namozining dastlabki harakati bo'ladi. Bu Imom Shafiy va boshqa ba'zi olimlarning qarshi bo'lib, Hazrat Ali radhiyallohu anhu rivoyat qilingan. Bu qarash asosan kishi 4 rakatlik namozning oxirgi bir rakatiga ulgurgan bo'lsa, imom bilan o'qigan birinchi rakatida Fatiha bilan sura o'qiydi. Bu uning namozining birinchi rakati bo'ladi. Ondan imom salom berib bo'lganda o'rnidan turib o'qigan rakati namozning ikkinchi rakati bo'ladi. Bu rakatni Fatiha bilan sura o'qiydi. Bu ikki rakatni o'qib bo'lib, o'ttirib tashahhudda o'tirdi. Ondan qo'pib ikki rakat o'qiydi. Keyingi ikki rakat u kishining namozining 3 va 4 rakatlari bo'lg'achqa Fatihaga sura qatmay o'qiydi. 4 rakatlik namozning ikki rakatiga ulgurgan bo'lsa, imom salom bergandan keyin o'rnidan turib ikki rakatni sura qatmay o'qiydi. Agar shomning oxirgi bir rakatiga ulgurgan bo'lsa, imom bilan o'qigan birinchi rakatida Fatiha bilan sura o'qiydi. Bu uning namozining birinchi rakati bo'ladi. Ondan imom salom berib bo'lganda o'rnidan turib o'qigan rakati namozning ikkinchi rakati bo'ladi. Bu rakatda Fatiha bilan sura o'qiydi. Bu ikki rakatni o'qib bo'lib o'ttirib tashahhudda o'tiradi. Ondan qo'pib bir rakat o'qiydi. Bu bir rakat u kishining namozining 3 rakati bo'lg'achqa Fatihaga sura qatmay o'qiydi. İkinci qarash, ulgurib kelib imom bilan o'qigan harakat imomning qanchinchi rakati bo'lsa, kechikkan kishining shuncha rakati bo'ladi. Ondan o'z o'rnidan turib o'tib ketgan harakatlarni ado qiladi. Bu imom Abu Hanifa va boshqa ba'zi olimlarga qarshi bo'lib, bu qarashga asosan kishi 4 rakat namozning oxirgi bir rakatiga ulgurgan bo'lsa, imom bilan o'qigan birinchi rakati namozning oxirgi rakati bo'lib, buni imom bilan birga o'qiydi. Abu Hanifa kechikkan kishi bu rakatda hech oyat o'qimasa bo'ladi deb qaraydi. Boshqalar Fatihani o'qiydi deb qaraydi. Ondan imom salom berib bo'lganda o'rnidan turib o'qigan harakati namozning dastlabki harakati bo'ladi. Bu harakatda Fatiha bilan sura o'qiydi. Bu harakatni o'qib bo'lib o'ttirib tashahhudda o'ldirmaylar, yana bir harakatga turadi. Bu uning namozining ikkinchi harakati bo'ladi. Bu harakatda Fatiha bilan sura o'qiydi. Ondan tashahhudda o'ldirib o'rnidan turib Fatiha qatmay Fatihani o'qib bir rakat o'qiydi. Bu uning namozining uchinchi harakati bo'ladi. 4 rakatlik namozning 2 rakatiga ulgurgan bo'lsa, bu 2 rakat imomning o'xshashla namozning 3 va 4 rakatlari bo'ladi. Imom salom bergandan keyin o'rnidan turib 2 rakatni Fatiha sura o'qiydi. Chunki bu o'zi yolg'iz o'qigan oxirgi 2 rakat namozning dastlabki birinchi va ikkinchi rakatlari bo'ladi. Agar shomning oxirgi bir rakatiga ulgurgan bo'lsa, imom bilan o'qigan bir rakat imomninkiga o'xshash uning namozining 3-chi rakati bo'ladi. Ondan imom salom berib bo'lganda o'rnidan turib o'qigan harakati namozning birinchi rakati bo'ladi. Bu rakat Fatiha bilan sura o'qiydi. Bu ikki rakatni o'qib bo'lib o'ttirib tashahhudda o'ldirmaydi. Orqadan yana bir rakat o'qiydi. Bu bir rakat u kishining namozining ikkinchi rakati bo'lg'achqa Fatihaga sura o'qiydi. 4 rakat namozning 3 rakatiga ulgurgan ahvoldami keyin o'rnidan turib o'zi yolg'iz o'qigan bir rakat namozning birinchi rakati bo'ladi. Shomning 2 rakatiga ulgurgan ahvoldami keyin o'rnidan turib o'zi yolg'iz o'qigan birinchi rakat namozning birinchi rakati bo'ladi. 2 rakat namozning bir rakatiga ulgurgan ahvoldami keyin o'rnidan turib o'zi yolg'iz o'qigan bir rakat namozining birinchi rakati bo'ladi. Bu ixtilofning manbasi asosan yuqoridagi iboraning o'xshamasligiga berib taqildi. Bir iborasi tamomlanlar deb kelgan bo'lsa, yana bir iborasi qazosini qilinglar deb kelgan. Her iki rivayet sahihdir. Birinci qarashliklar tamamlanlar degan iboraga yoziladi. İkinci qarashliklar qazosini qilinglar deganga tayinadi. Bidayatul Mujtahid 1-tom 136-137 bet. El-Havi El-Kebir 2-tom 194 bet. Bada'ius Sana'i 1-tom 248 bet. El-Mughni 2-tom 134-135 bet. El-Mecmu 4-tom 192 bet. Neylül Avtar 3-tom 165 bet. Mening qarashimcha ikkinchi qarash kuchli. Nima uchun deganda qazosini qilinglar degan rivoyatmi, tamomlar degan rivoyat o'xshash sahih.
Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan Sahih Muslimdagi 602 hadismi sahih. Bu jihatdan ikki dalil o'xshash. Lekin hadisdagi boshqa iborat qaraydi. U bo'lsa-mu ulguraligininglarni o'qinglar, o'tib ketganini to'liqlanglar. Yana bir rivoyatda ulguraliginini o'qigan, sen kechdan burun o'qilib bo'lganini qazo qilgan degan iboralar bo'lib, kechikkan kishining qo'lidan ketgani, ulguralmagani, o'tib ketgani dal o'qilib bo'lgan rakatlardir. Bunda qo'lida ekan namozning bosh tarafidagi rakatlar qo'ldan ketgan bo'ladi. Imom bilan o'qigani oxirgi rakatlar bo'ladi. Tamomlash degan iborami ehtimolli. Chunki tamomlash bir narsaning bosh tarafini qilsa-mu, oxirgi tarafini qilsa-mu, ishilib kam qolganini qilsa tamomlash bo'ladi. Unda qo'ldan hadisdagi tamomlashni o'tib ketgan dastlabki rakatlarni ado qilish orqali tamomlash degan bo'ladi deb tushunsak bo'ladi. Buni texnik kuchlantiradigan shuki, Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu bunday rivoyat qilgan. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan bomdod o'qiyotgan bir jamoatga yugurdik. Ularga Abdurrahmon ibn Avf imom bo'lgan ekan. Ular bir rakat o'qib bo'libdi ekan. Men uningga Rasulullohning kelganligini o'qitib qo'ymoqchi bo'lib mansam, Rasululloh meni to'sdi. Shuning bilan biz uning bilan bir rakat o'qib, bizdan burun o'qib qolgan bir rakatni ado qildik. Musnad Ahmad 18189 hadis, Sayyid ibn Huzayma 1064 hadis, Albani raviler ishonchli degan. Imom ibn Kasir bunday degan. Tabu qasda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abdurrahmon ibn Avf radhiyallohu anhuning keyinda bo'lgan namozini o'qib, uning bilan ikkinchi rakatga ulgurdi. Al-Bidaya ve Nihaya 822. bab. Bunun ustiga bu qarash sahabelerden İbn Mesud ve İbn Ömer radhiyallohu anhulardan rivayet qilingan. Namazning oxirgi tashahhudiga ulgurgan kishi agar bosh jamoat bo'lsa, imomni ixto qilmay bosh jamoat bilan birga boshdan o'qiydi. Agar bosh jamoat bo'lmagan holda, imomni ixto qilib, imom salom bergandan keyin o'rnidan turib namozni o'zi o'qiydi. Bu orqali jamoat vaziyatiga erishdi. Vallohu a'lam. Fatvalar majmuasi 322 bet 65. savol. Erlarning qo'liga palay kiyib namoz o'qishi. Savol: Assalomu alaykum. Erlar qo'liga palay kiyib namoz o'qishi durust bo'lamdi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Janobi Allohga bo'lsin. Shuningdek payg'ambarimizga, oila tavobatlarga va uningga taki qiyomatgacha erishganlarga salomlar bo'lsin. Erlarmi, ayollarmi palay kiygan holda namoz o'qisa, 4 muzatning qarshisidan namoz durust bo'laveradi. Chunki qo'l yerga bevosita tegishi, o'ch turishi ya shart ya vojib emas. İmam İbn Qudama mundaq degan. Namozxonning o'sha a'zolaridan birining yerga bevosita tegishi vojib bo'lmaydi. Qozi dedi: "Sallisning ruxsiga yoki kiyimning yengiga yoki peshiga sajda qilsa namoz sahih bo'ladi." Bu Malik bilan Abu Hanifa qarshidir. Al-Mughni 1-305. İmam Navaviy qo'lini o'chib qo'yish vojib bo'lmaydi degan. Al-Majmu 3-389. Chunki qo'l bilan put sajda a'zolaridandir. Putuga paypoq, kash, o'tib kelgan holda namoz o'qisa durust bo'lgandan keyin, qo'liga palay kelgan holda namoz o'qisa o'xshashli durust bo'ladi. Said ibn Yazid al-Azdi rivoyat qilib bunday deydi: "Men Anas radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kashni kiygan holatda namoz o'qimdi deb so'rasam, u ha dedi." Sahih Buxoriy 386-hadis. Masruq rivoyat qildiki, Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu bunday degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tahorat olganda men qo'liga suv quyib bergan edim. Rasululloh o'tkiga masih qilib namoz o'qidi. Sahih Buxoriy 388-hadis. Hasan Basri sahabelar issiqning dasidan ikki qo'lini yangdan chiqarmay salla va do'ppi o'xshash narsalarga sajda qiladi degan. Sahih Buxoriy issiqqa qo'lganda kiyimga sajda qilsa o'rta degan bab. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu mundaq degan: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan namoz o'qiydik. Ba'zilarimiz issiqning dasidan kiyimning bir tarafini sajda qilgan holda sajda qilgan joyga qo'yib. Sahih Buxoriy 385-hadis. Bunun asasen qattiq issiq yoki sovuqda yengini yoki chapan pejini yoki boshqa bir narsani alqon bilan yer araliga qo'yib namoz o'qishni bo'layverdi. Yana havo sovuq bo'lgan ahvolda odatda palay kiyilgan ayollar yot erlar bor yerda palay bilan namoz o'qishga muhtoj bo'lishi mumkin. Ayollarning namoz o'qimoqchi bo'lsa palayni chekish kerak emas. Palay bilan namozni durust bo'layverdi. Allohu a'lam. Fatvalar majmuasi 324-bet 66-savol. Hijoblik ayollarning ommaviy so'rinlarda yuzini yuvib namoz o'qishi. Savol: Assalomu alaykum. Hijoblik ayol ommaviy so'rinda yuzini echib etmay namoz o'qish bo'lamdi? Javob:
Ve aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Barliq hamdu sana Cenab-ı Allah'a olsun. Şunaqla Peygamberimizge, ayet avabatlarga ve onunla taki kıyametkice erişkilerge dürüst salamlar bolsun. Allah Teala mındak degen: "İnnes salate kânet alel mu'minîne kitaben mevquta." Hakikaten namaz müminlerinin üstündeki vakti belirlengen perizdir. Nisa suresi 103. ayet. Cabir ibn Abdullah radıyallahu anhuma rivayet kıldı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mındak degen: Zeminning amiri manga secdegah ve paklığız kılıp berildi. Şuna ümmetimden her qanday adam qayerda namazning vaqti kelsa shu yerda o'qiyversin. Sahih Buxoriy 438 hadis. Bularga asosan atrofda yot erlar bo'lgan, bog'cha, maydon, bozor qatorliq ommaviy so'rovlarda namoz o'qiydigan, masjidga yoki uyga berib bo'lsa namoz vaqti chiqib ketadigan, yoki namozning dastlabki vaqti chiqib ketadigan, yoki ansirganlikdan narslarni qo'yib namozga ketilmaydigan ahvolda ayol kishi to'liq ijoblar oyoqlagan holdan yolg'iz yoki jamoatdan bilan namozni vaqtida ado qilaverdi. Ammo ruku va sajda shunaqla o'ltirishda a'zolarni yig'ib bir-biriga chaplab tutadi. To'liq ijob deganimiz bir qarashda yuz bilan alqonni yo'gashni o'z ichiga oladi. Yana bir qarashda yuz bilan alqonni o'z ichiga olmaydi. Bu jihatdan yuzi ochiq yurgan ayol bo'lsa, yuzi bilan alqonni ochiq, yo'gab yurgan ayol bo'lsa, yuzi bilan alqonni yo'gab o'qisa bo'laveradi. Alni daqtaydi. Ehtiyoj bo'lmasa ayol kishining yuzini yo'gab namoz o'qishi makruh bo'ladi. Ibn Dulbar barliq olimlar ayol kishining namozda ikromli holatda yuzini ochadiganlikqa birdek ijmo qilgan degan. Yine tehi yüzünü yo'gash namoz o'quvchining peshonasi bilan yerga tegishga tursa bo'ladi. Er kishi og'zini yo'gib olganning o'rnida bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam er kishining og'zini yo'gilishidan to'sgan. Agar yot er bor bo'lgandek biror ehtiyoj bo'lib qolsa makruhlik bo'lmaydi. Agar yuzidan boshqa yerlarni yo'gib uzun ko'ylak bilan ro'molda namoz o'qigan bo'lsa, namozi joyida ado bo'lgan bo'ladi. Chunki bu ayol kishi vojib bo'lgan yerni yo'ggan. İmam Ahmad olimlar ko'ylak bilan ro'molga ittifoq kelgandir. Bundan artıq olsa texim özel hem texim tuluq yögeydi degen. El-Mughni 1. tom 250. bet, Keşşafı Qina 1. tom 248. bet. Yana bir tarafdan bağça, meydan, bazar qatarlıq amaliy sorularda namaz o'qish, islomni tashviq qilish, din faoliyatlarini jakarlash, boshqalarga ulgu bo'lish, Allohga ibodat qilishda boshqalardan tortinib qolmaslik tabiiy yo'li cho'ng foydasi ko'p jonliq hayotdir. Vallohu a'lam. Fetvalar Mecmuası 325. bet. Namaz ve mescid babı 67. sual. Secde ve teşehhüdden keyin Uyg'urcha duo qilish. Sual: Assalomu alaykum. Secde ve teşehhüdden keyin Uyg'urcha duo qilsak bo'lamdi? Javob: Ve aleyküm assalam ve rahmetullahi ve berekatuh. Barliq hamdu sana Cenab-ı Allah'a olsun. Şunaqla Peygamberimizge, ayet avavatlarga ve onunla taki kıyametkice erişkilerge dürüst salamlar bolsun. Mening qanaatimcha Uyg'ur duo qilishda namozning ishi bilan sirti, farzdan vojib va nafl namozlarning o'rtasida farq bo'lmasligi kerak. Chunki ajam, arab emaslarning o'z tilida Allohga duo qilishini cheklaydigan dalil yo'q. Cheklaydigan dalil bo'lmaydigan, aslidagi aqiz joiz bo'lib turaverdi. Har kim namoz durust bo'lgudek miqdorda oyat va at-tahiyyatu shunaqla namozdagi ba'zi takbir qatorliq zikrlarni o'rganmoqchi bo'ladi. Ammo duo bo'lsa, bu banda xohlagancha iyisini tilaydigan, doirasi keng ish bo'lg'achqa secdede ve teşehhüdden keyin öz bilan tilasi bo'ladi. Şoňa alimlar duoni arabcha qilishni o'rganish kerak demaydi. Banda namozda turganida Rabbi bilan munojat qilayotgan holatda bo'ladi. Duo qilish ba'zi o'z xoliqidan ko'ngilga arzu armon istaklarni tilashdan iborat bo'lg'achqa, qaysi tilda bo'lsa mayli bo'ladi. Alloh taolo Qur'on Karimda bunday degan: "Ve qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Rabbingiz dedi, "Mendan tilinglar ijobat qilaman." Gafir suresi 60. ayet. Yana mundaq degan: "Ve iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'vatad da'i iza da'an." Kullarım senden men to'g'ri so'rasa, aytqinki men haqiqatan ularga yaqinman. Mendan tilasa duo qilishning duosini ijobat qilaman. Baqara suresi 186. ayet. Bu ayetlarda buyurilgan dua Arapça yoki ajamcha hamma til namozning ichi ham sirtki hamma duolarga katta umumiydir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tashahhudda o'qiydigan at-tahiyyatuni o'rgatib bo'lib bunday degan: "Undan keyin o'zi eng yaxshi deb qaragan duolarni tanlab duo qilsin." Sahih Buxoriy 835 hadis. Ya'ni dunyolikda yoki oxirat uchun o'zi eng yoqtirgan duolarni qilsin. Albatta eng yoqtirgan tilaklarni har kishi arab tilida qila olmaydi. İmam İbn Hazm mundaq deb aniq bayonlashtirgan:
G'ayri arab tilidagi kishilar namozida o'z tilidan duo qilsa bo'ladi, lekin o'z tilida Qur'on o'qisa bo'lmaydi. Al-Muhalla 4-9 bet. Demek, namazda ayetni Uyg'urcha o'qisa bo'lmaydi, duoni Uyg'urcha qilsa bo'ladi. Shayxul Islom Ibn Taymiya mundoq deydi. Duo degan arabcha yoki g'ayri tilda joiz. Tilni ravon arabcha qilib ruslayman demasmi, Alloh taolo duo qilishni murod maqsad biladi. Chunki Alloh turli tilda turli oyatlarni ifodalagan ovozlarning ma'nolarini biladi. Majmuul Fatva 22-489 bet. Hanafiy mazhab olimlari namozda duo qilganda oyatlarga o'xshab ketadigan Qur'on va hadislarda kelgan duolarni qilsa bo'ladi. Odatda kishilarning gap-so'zlardek duolarni qilib bo'lmaydi deb qarab, Sahih Muslimda kelgan bizning bu nomimizda kishilarning gap-so'zlar qilish bo'lmaydi. Bu faqat tasbih, takbir va Qur'on tilovatidan iborat deganni asos qiladi. Sahih Muslim 507 Al-Mabsut 198 Tabyinul Haqaiq 124 Lekin bu hadisda kelgan kishilarning gap so'zlaridan maqsad odatda kishilar bir-biriga xitob qilib deydigan gap so'zlardir. Alloh xitob qilgan duo bu hadisda kirmaydi. Chunki bu hadis namozda turib tushirgan bir sahobaga yarhamukalloh degan sahobaga aytilgan. Demak, farz bo'lsin yoki nafl bo'lsin, namoz va namozning turibda banda Parvardigorga duo qilsa, duoning boshqa shartlari tepilsa, Alloh taolo uni ijobat qiladi yoki savobini saqlab qo'yadi yoki bir baloni ketkazadi. Biz mushu qarashni tutmasak, arabcha bilmaydigan yoki arabcha joyida talaffuz qilinmaydigan qurnaslarimizning xohlagan istaklarni namoz qilishdan iborat eng muhim bir ibodatni to'sib qo'ygan bo'lamiz. Allohu alam. Fatvolar majmuasi 328 bet 68 savol. Ayollar chashni turmaklab namoz o'qisa bo'lmamdi? Savol. Assalomu alaykum. Ayollar chashni turmaklab namoz o'qisa bo'lmamdi? Odatda chash turmaklash cheklanganmi? Boshning orqa tarafini turmaklash. Cevap. Ve aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Barlık hamdü sana Cenab-ı Allah'a olsun. Şunakla peygamberimizge, ayet avabatlarına ve onunla takip kıyamet kişiye geçkilerge dürüst salımlar bulsun. Ayollar namaz okuyanda çaçlarını yögüp duruşu lazım. Çünkü çaç evret. Şuna namaz okuyanda çiçini bağlap, yaki çigip, yaki sonlap türmeklep namaz okusu buludu. Tavus Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma'da rivayet kıldı ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundak degen, men 7 a'zo bilan tayza qilish buyurildim. Ishona deb bir nasihat qildi. Bu qistirim jumla bo'lib, buningda maqsad peshon bilan burunning bir a'zo ekanligini bayon qilishdir. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning u ikkisini barobar deb qarorligini bildirdi. Umdatul Qari 692 bet. Ikki qo'l, ikki tiz, ikki tutning barmoqlari, yana kiyimlarimizni, chashlarimizni yig'ib olmaslik buyurildi. Sahih Buxoriy 8-2 hadis, Muslim 490 hadis. Bunun asasen erlerge de namaz okuyan çağda kiyim-keçek yoki chashning sanglab turgan qismini yig'ilish bo'lmaydi. Chunki chash bilan kiyimmi sayda qiladi. Uni yig'ilish ortiq ish bo'ladi. Lekin ularga nisbatan chach avrat emas. Ayollarga nisbatan chach avrat bo'lg'achqa, uni yo'gish uchun yig'ib chigilish to'g'ri kelsa, yig'ilsa bo'ladi. Yig'ilish kerak bo'lmay kiyim ishida sanglab qolgan bo'lsa, yig'ib olmay qo'yvasi bo'ladi. Ammo kiyimni yig'ilish bo'lmaydi. Hamda namoz sirtida ayollar chachlarini uy ichida tutlaşmaslıqı çaqqan bo'lib kishilarni qo'yish uchun boshning usti yoki osti yoki yerni turmaklab olsa, yig'ib olsa, chigib olsa yoki qo'nib olsa bo'ladi. Sirtda zinnatlanish uchun undoq qilsa bo'lmaydi. Chunki hadisda undoq qilgan ayollar boshlari tugining nukisidek deb jannatning purqini ko'ray olmaydiganlar qatorida bayon qilingan. Vallohu alam. Fatvolar majmuasi namoz va masjid bobi 329 bet 69 bab Amildırlıqdan saqlanish üzük saldırsa namaz durust bo'lmamdi? Savol. Assalomu alaykum. Cemiyetimizde ayol kishi amildırlıqdan saqlanish üzük saldırsa namaz durust bo'lmaydi degan qarashlar paydo bo'lib qopti. Buning asosi bormi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sanolar Cenab-ı Allah'a bo'lsin. Shunaqla payg'ambarimizga, oil tavbatlarga va uningga toki qiyomat kishilariga durust salomlar bo'lsin. Üzük saldırgan taqdirda üzük saldırganlik jihatdan namozning ta'siri yo'q. Faqatla üzük eyizni egizgas qilib qalsa shu tarafdan namozga ta'sir bo'lib qolishi mumkin. Odatda üzük eyiz mezgil silindi. Salgandan keyin eyiz odatdagidek normal muddatda kelib, uzilmay eng uzun bo'lganda 14 kungacha davomlashsa, chatoq yo'q. Hammasi eyiz hisoblanib, bu jarayonda namoz o'qimaydi. Lekin ba'zida qon bir uzilib, yana bir kelib qoladi. Bunda ahvolda ayollar eyiz qani bilan odatdagi tomir qanini ayriya olishi mumkin. Eyiz qani kelsa, toki to'xtag'icha namoz durust bo'lmaydi. Tumurdan kelgan ahvolda ayolning odatiga qaraymiz.
6 yoki 7 kun odat ko'rgan bo'lsa, shu kunlardan keyin kelgani tumurqani bo'lsa, shu 6 yoki 7 kundan keyin har bir namoz vaqtida yangi bir tahorat qilib namoz o'qiydi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 6-bob zakat va sadaqa. 70-savol. Bolamning to'lam puliga zakat kelamdi? Savol. Assalomu alaykum. Bir qatimni qatnashasizda men ig'ir yaralandim. O'g'lim o'lib ketdi. Men hozir davolanyapman. Balki mey pul qilishi mumkin. Yaqinda o'g'limga berilgan to'lam pul turli da'vo orqali aran amillashdi. Sizlardan so'raydiganim bolamning to'lam puliga zakat kelamdi? Kelsa qanday hisoblaymiz? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Cenab-ı Allah'a olsun. Şunaqla Peygamberimizge, aile tavabatlarına ve onunla taki kıyamet geçkenlerge durup salınlar olsun. Aldı bilen oğlunuzga kelgen diyet, can tölümü. Meyitinin malını katarda mırafsallar otursa şer'i taksim kılındı. Allah Teala mınaq degen. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ أَنْ يَقْتُلَ مُؤْمِنًا إِلَّا خَطَأً وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا خَطَأً فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ وَدِيَةٌ مُسْلِمَةٌ إِلَى أَهْلِهِ. Bir müminni severlikten başka ahvalda öldürüşü doğru emas. Kimki birer müminni severlikle öldürüp koyudiken, bir mümin kulunu azap kılışı bilen billa onun varaslarına diyet ödeyiş gerek. Diyet Nisa suresi 92. ayetinin bir kısmı. Ebu'da Zahhak İbn Sufyan radıyallahu anhu rivayet kılıp deydi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana Eşyem Ez-Zibabi'nin ayalığa İran deyisinin miras birisini tapılıp mektup yazgan. Ebu Davud 2927. hadis. Tirmizi 1915. hadis. Tirmizi Hasan Said degan. Buni Said ibn Musayyib Hazrat Umardan rivoyat qilgan bo'lib, sanadi Said ibn Musayyib qadar Said ibn Musayyib Hazrat Umardan rivoyat qilingan deyilgan. Nasbur Raya 432. bet, Ad-Diraya 269. bet, Albani Said'e bağlagan. Yana Amr ibn Şuayb atası boğusundan rivayet kıldı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyet öldürülgüsünün mırassollar asla yakınlıkla karab taksim kılınan mırassollar dep hüküm kılgan. Musnad Ahmet 7091. hadis, Sunan Ebu Davud 4564. hadis, Sunan Nesai 74. hadis, Albani Hasan dep bağlagan. Yuqorqilarga asosan olimlar o'ldirilguchiga kelgan diyet boshqa mol mulkka o'xshash miros qilingan moldir deb ma'lumlashtirilgan. Al-Mughni 6 tom 262 hadis, Naylul Awtar 6 tom 196 hadis. İmam Mavridi mundoq degan: diyet nasab va sababiyatdan mirosxo'r bo'lgan er yoki ayol barliq mirosxo'rlar o'tirisida mol mulkka o'xshash miros qilinadi. Bu barliq olimlar o'rtasida ittifoq kelgan masaladir. Al-Hawi Al-Kabir 12 tom 99 bet. Bunun asasen övgüsünün qarzları tölemden ada qılındı. Antin vesiyeti bolsa orunlandı. Andan qalğını mirasxo'rlar o'tirsa shar'iy taqsim qılındı. Her bir mirasxo'r o'z nasibasini olgandan keyin, bu nasibiga 1 yil o'tgandan keyin qo'lidagi boshqa hisobdan qo'shib 2 ton bersa muqaddar zakat ayaydi. Vallohu a'lam. Fatvolar majmuasi 334-bet, 71-savol. Zakat pulini diniy asarlarni nashr qilish. Savol. Assalomu alaykum. Biz Uyg'urlarning ahvoli boshqa musulmonlarning ahvoliga o'xshamaydi. Diniy asarlarni pulsiz topgan organlar yo'q. Zakat pulga diniy asarlarni nashr qilsak bo'lamdi? Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamdlar Cenab-ı Allah'a olsun. Şunaqla Peygamberimizge, aval tavbatlarga ve onunla takip qiyamet erişkilerge dürüst salomlar olsun. Zakat sarf kılınan ururlar teklif olup bunu Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de inek kılıp belirletken. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Fakat fakirlarga, miskinlerge, bunu yığılgan xadimlarga, dinlerini İslam'a mail kılış göz tutulanlarga, kullarını azat kılışka, qarzdarlarga, Allah'ın yoluga ve ibn sebillerge verildi. Bu Allah'ın belirlemesidir. Allah bendilerinin menfaatinin obdan bölmüştür. Hikmet bilen işgılosıdır. Tevbe suresi 60. ayet. Bu 8 ordunun biri Allah'ın yolu bulup kadimkilerden bazı fuqalar ve bazı hazır zamanki xalq ko'p olimlar buni keng ma'nini tushunib
Bunun üstüge İslam teşvikatı üçün gerek bolgan işlerning hammasi kiridi dep qaragan. Aslida bu mesele qadimdan tartib fuqarolar tarafidan tadqiq qilingan bo'lib, davrimizdagi islom tashviqoti doirasidagi alohida ehtiyoj bu masalani xuddi yangi yetakchilik qilgan yangi masala qatori qilib qo'ygan. Masalan, hozir zaman tanilgan olimlardan imom Qardaviy, marhum shayx bin Baz, marhum shayx Muhammad ibn Ibrohim al-Shayx, shayx ibn Jibrin qatorliq olimlar zakotni umum islom tashviqoti sohalariga ishlatishni joiz deb qaragan. Bu zakat 2.714 bet, Al-Fatva Ash-Şer'iyye İbn Cibrin 270-273 betler ve yana hukuk alimlerinin fetvaları qaralsın. İslam Dünyası İttifaqıga təbə İslam Fiqh Akademiyası bu məsələni müzakirələşkəndən keyin köpçülük əzalarının ma'qulluğu bilan mundaq müəyyənləşdirgan. Allah Taalaga dəvət qilish və onun yardım bulduğun işlər ayəti kerimdəki Allah'ın yolu dairəsine kiridi. İslam Fiqh Akademiyasının bu qarşı bəzi sahaba tabilərinin, bəzi məzhəb fuqahalarının, şundaqla köplügən hazır zaman alimlərinin tanışıdır. İslam Fiqh Akademiyasının 1905-ci yıl 427 günü 1905 yıl 5-8 aralıqda Məkkə mükarrəmədə açılan 8-ci tunluq yığındırıldı. Diyarimizdə kitap və şununla oxşayan dini materiallarını nəşr qilishqa, Qur'on və İslam bilimlərini oxuşqa, adətdəki sədaqəyə yardım pullar yetişməydigan bolğaçqa, zakat pulunu yuqorqidagi ishlarga ishlatish bo'ladi. Chunki İslam təşviqatı bilan musulmonlar kimlikini saqlab qolalaydi. Bu Allohning yo'lining bir turidir. Chunki Allohning yo'li degan Alloh taolo Furqon surasi 52-oyatda bayon qilgandek, ba'zi til bilan, ba'zi qalam bilanmi bo'ladi. Shunga bularning hammasi Allohning yo'li doirasiga kiradi. Buning ustiga dillarini islomga moyil qilish ko'z tutganlarga zakat sarf qilingan bo'lg'achqa, musulmonlarning islomiyatini saqlab qolishga sarf qilish undan muhim. Hozirgi davrda islom tashviqoti o'z g'oyasini o'zga chiqarish uchun nurg'un moddiy yordamga muhtoj bo'lib, xayr saxovatchilarning qilgan yordami yetarli bo'lmay qolyotidi. Bizning diyorimizga qarta tanlagan bu qarash Allohning yo'li degan so'zning til dalolat doirasidan chiqib ketgan, shariat ko'zlagan maqsad nishonlariga mos kelgan qarashdir. Sadiq ihson vaqti va shunga o'xshagan nurg'ulg'an mol-mulk islom tashviqoti uchun eshitish turgan joylarda zakotni bunday qishlarga istish bo'lmaydi deb qaragan taqdirdami, musulmonlar oz sonliqni elaydigan, ojiz musulmondarchilikni saqlab qolishga tirishayotgan, asl-nasihat xalqi duch kelayotgan dunyoda nurg'ulg'an joylarda zakat pulini islom tashviqotiga ishlatish, islomiyatni qo'llash, Allohning so'zini ustun qilish, islom chirig'ining o'chib qolmaslik uchun zarur bo'lmoqda. Vallohu a'lam. Fatvalar Mecmuası 337. bet 72. sual. Zakat berələydiğin kişinin balısına başqa zakat versə bulamdı? Sual. Selamun aleyküm. Zakat berələydiğin kişi balısına ağacının qamdığıda xəcət verməsə, balısına başqa zakat versə bulamdı? Cavab. Ve aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Barlıq hamd sana Cenab-ı Allah olsun. Şunaqla Peygamberimizge, aile tabiatlarına ve onunla taki kıyamet kişilerge duruşlanlar olsun. Zakat taraf kılınған 8 orunni Allah Taala Qur'onda mundaq bayon qilgan. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Zakat faqat faqirlarga, miskinlarga, uni yig'dan xodimlarga, dinlarini islomga moyil qilishga tutulganlarga, qullarni azod qilishga, qarzdorlarga, Allohning yo'liga va ibn sabillarga beriladi. Bu Allohning belgilamasidir. Allah bandalarining manfaatini ko'pdan bilishdir. Hikmat bilan ish qiluvchidir. Tavba surasi 60-oyat. İbn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhuni Yamanga avatib qo'llab degan. Allah'ın onlarning boylarini elinib, kambag'allarga qaytarilgan zakatni farz qilganligini bildirgan. Ular bu vaqtda itoat qilsa, ulardan zakat olgan. Sahih Buxoriy 1496-hadis, Muslim 19-hadis. Yuqorilarga asosan boy kishiga zakat berish durust kelmaydi. Hamda boy kishilarning farzandlariga kelsak, o'g'il bolalar kichik vaqtda shundaqla qiz bolalar cho'ng bo'lgandimi boqadigan eri bo'lmasa, farzand nafiqasi otasining bo'yniga vojib bo'lg'achqa, bu bolalarning yetarlik chiqimini atası qilib berish kerak. Agar atası ularni boqmay tashlab o'tgan yoki yetarlik chiqimini qilib bermagan taqdirda, bu bolalarning hojati qamdalsa, ular faqir doirasiga kirdida ularga zakat berish bo'ladi. Ammo
Atası normal beqib, ağaçtan tamamlayotgan bolsa, ular fiqir dairəsine kirmeydi. Neticede ularga zakat veriş durust bulmaydı. Çoğun oğullarga kelsak, ularning ikki qismiga ayirish mumkin. Biri atası beqib kelayotganlar, yani biri o'zini o'zi beqib kelayotganlar. O'qish yoki kasallik yoki boshqa sababdan atası beqiyotgan cho'ng o'g'illar yuqoriga o'xshash o'zini o'zi beqib kelayotgan farzandlar beqir yoki qarzlar bo'lib qolsa, atası ehtiyojini qamdamasa yoki qarzini to'layotmasa, ularga beqirlik va qarzorlik sifatida zakat berish bo'ladi. Demak, zakatni elishga loyiq bo'lish beqir bo'lishga chetishlik. Beqir bo'layotgan boyning bolasi bo'lsa zakat berish bo'ladi. Alloh taolo bunday deydi: يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا أما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Ahvalni o'qimaganlar ularning narsalanganliklariga qarab, ularni boy deb gumon qiladi. Ularning chiroyidan taniysan, ular kishilarga chopishib tilamchilik qilmaydi. Meninglardan nimani xayri ihson qilinglar, Alloh haqiqatan uni bilguchidir. Baqara surasi 273-oyat. Ehtiyojni boy atası qamdamaydigan bolalarnimi ahvolni o'qimaganlar ularning narsalanganliklariga atasining boy ekanligiga qarab ularni boy deb gumon qiladi. Shunga bu oyatga asosan atası boy bo'lg'achqa iqtisodiy jihatdan qiynalmaydi deb o'ylab qoladigan, lekin amaliyotda atası yaxshi qaramaganlikdan zakat durust bo'lgan darajada noma'lum farzandlarga boshqalar zakat bersa bo'ladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib deydiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: bir luqma yoki ikki luqma taom uni eshiklardan qaytarib o'tgan odam miskin emas. Miskin degan ehtiyojni qamdab ketadigan narsa yo'q, kishilardan so'rashdan qiyin bo'ladigan yoki kishilarga chopishib tilamchilik qilmaydigan kishidir. Birinchi Sahihayn Buxoriy 1476-hadis, Muslim 1039-hadis. Bu hadisda ehtiyojni qamdab ketadigan narsa yo'q kishini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam miskin deb atagan. Mayn ibn Yazid radhiyallohu anhuma rivoyat qilib deydi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga men atam va buvim bayat qilganmiz. Rasululloh menga o'zi elchi bo'lib meni o'ylab qo'ygan edi. Yana tehi men Rasulullohning oldiga da'vatga borgan edim. Atam Yazid bir nechta tillarni sadiq vermoqchi bo'lib, elib chiqqan muhtojlarga bir bersin deb masjidga bir kishining yanına qo'yib qo'ygan ekan. Men masjidga berib u sadiqani elib atamning yanına kelsam, atam Alloh bilan qasamki, men sana berishni idora qilmayman deb turib oldi. Shuning bilan men atam bilan da'valashib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldiga borsam, Rasululloh ey Yazid, niyat qilganing sana bo'lsin, yemeyin, olganing sana bo'lsin dedi. Sahih Buxoriy 1422-hadis. Bu hadisimiz zakat bergan kishining faqir yoki qarzor o'g'liga zakat berish bo'lgan. Lekin albatta atası o'g'liga berishni maqsad qilmasdan, atasining vakil o'qmasini o'g'liga berib salgan. Bu ataning zakati o'g'liga durust bo'lmaydiganligi, boshqalarning zakati o'g'liga durust bo'lganligini ko'rsatadi. Hanafi mazhab fiqhida bunday ko'rsatilgan. Boyning bolasi kichik bo'lsa zakat bersa durust bo'lmaydi. Chunki u atasining boyligi bilan boy hisoblanadi. Ammo cho'ng bola kasal yoki amil bo'lganlikdan uning nafaqasi atasiga vojib bo'lsa-mu, lekin u atasining boyligi bilan boy hisoblanmaydi. Boyning cho'ng qizidimi bunday o'zlar topilgan taqdirda uni atasi boqsin yoki boqmasin uning zakat bersa bo'ladi. Shundaqla boy o'g'li bir fiqirga bersin bo'ladi. Hidoya bilan Fathul Qadir 2-tom 272-bet. Allohu a'lam. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem qarindoshlar, Doktor Abdulaziz rahmatulloh sizning fatvolar majmuasi birinchi tomni o'qib, 6-chi bob zakat va sadaqa bobining 73-chi savoli kelgan. Boy diniy ustozlarga zakat bersak bo'lamdi? Savol. Assalomu alaykum. Doktor Yusuf Qattavi ustozimizning bu zakat nomli kitobida buni iboralarni ko'rdim. ذكر ابن رشد أن الفقهاء الذين أجازوا الزكاة للعامل عليها فإن كان غنيا أجازوها للقضاء ومن في معناهم ممن المنفعة بهم عامة للمسلمين. Yuqorqi asosan boy diniy ustolarga zakat bersak bo'lamdi? Tushuncha bersangiz. Javob. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Barliq hamd sana Janob Allohga bo'lsin. Shundoqla payg'ambarimizga, oila taobatlariga va uningga toki qiyomatgacha ergashganlarga durud salomlar bo'lsin. Umuman qilib aytganda, boy kishiga faqirlik sifati bilan zakat berish kelmaydi. Balki zakat berish o'lchamiga yetgan boylikqa ega bo'lgan kishi zakat berishi lozim. Lekin
Boy kishiga paqirliq suti bilan emas, qiladigan ish sababini zakat durust keladi. Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Zakat boyga durust kelmaydi. Faqatla 5 kishiga boy bo'lsa durust keladi. Allah yo'lida g'azab qilguvchi, zakat yig'ib tarqatish xodimlari yoki qarzlar yoki zakatni o'z qo'li bilan sotib olgan kishi, o'z puli bilan sotib olgan kishi yoki bechora bir qo'shnisi bo'lib, qo'shnisiga zakat berilganda qo'shnisi unga hadiya qilgan kishi. Al-Muwatta 64 hadis. Musnad Ahmad 11555 hadis. Abu Davud 1635 hadis. Hafiz ibn Hajar dedi. Bir türkü mallar onu Said deb algan. Talxisul Kabir 3. tom 11. bet. Bu hadisga Allah yo'lida g'azab qiluvchi zakat yig'ib tarqatish xodimlari yoki qarzlar qatorliq 3 turli kishilar Tavba surasi 60 oyatida aniq bayon qilingan 8 turli kishining jumlasidandir. Yana mazkur oyatdagi dalilni islomga muayyan qilish ko'zlanganlarga ular boy bo'lgan taqdirda zakat beriladi. Demak, zakat ba'zilarga paqaloq suti bilan durust bo'ladi, yana ba'zi boylarga boshqa sabab bilan durust bo'ladi. İmam İbn Rushd kitabida bayon qilgandek, musulmonlarning umumiy manfaati uchun xizmat qiladigan kishilar, masalan, qozi quza, mudarris, muazzin va imom qatorliq boy bo'lgan ahvolda ularga zakat durust kelamdi yoki kelmamdi degan masalada olimlar ikki xil qarashda bo'lgan. Bir qismi boylarga durust kelmaydi, chunki u yerda zakat durust kelish kelmasligining sababi faqatla muhtojlikdan iborat deb qaragan. Yana bir qism olimlar zakat durust kelishning sababi muhtojlik emas, balki muhtojlik bilan umum musulmonlarning manfaati uchun xizmat qilishdir. Shunga zakat yig'dirgan xodimlar boy bo'lsa-mu zakatdan maosh olsa bo'ladi deb qaragan. İmam İbn Rushdning iborasi mundaq: وَالَّذِينَ أَجَازُوهَا لِلْعَامِلِ وَإِنْ كَانَ غَنِيًّا أَجَازُوهَا لِلْقَضَاءِ وَمَنْ فِي مَعْنَاهُمْ مِمَّنِ الْمَنْفَعَةُ بِهِمْ عَامَّةٌ لِلْمُسْلِمِينَ ومن لم يجز ذلك فقياس ذلك عنده وأن لا تجوز لغني أصلا وسبب اختلافهم وعلى العلة في إيجاب الصدقة للأصناف المذكورين والحاجة فقط أو الحاجة والمنفعة عامة، فمن اعتبر ذلك بأهل الحاجة المنصوص عليهم في الآية قال الحاجة، ومن قال الحاجة والمنفعة عامة توجب أخذ الصدقة اعتبر المنفعة للعامل ولا حاجة بسائر الأصناف المنصوص عليهم. بداية المجتهد 383. İmam Sanani mundaq bayon qilgan: Musulmonlarning umumiy manfaati uchun xizmat qiladigan qozilik, muftilik va mudarrislikka o'xshash kishilarga boy bo'lgan taqdirda g'azab qiluvchi o'xshash deb qaraladi. Abu Ubayd musulmonlarning umumiy manfaati uchun xizmat qilganlarni zakat to'plash sunnatini qilganlar qatoriga kirgizgan. Buxoriy buningga hokimlar bilan zakat chiqadim xizmatchilarning maosh to'g'risida deb bab qo'yib, ishorat qilib, musulmonlarning xalifasi musulmonlarning umumiy manfaati uchun qozilik, muftilik va mudarrislikka o'xshash xizmatlarni qilgan kishilarga beradigan maoshni ko'rsatgan. Demak, bundaq kishilar boy bo'lsa-mu musulmonlarning umumiy manfaati uchun xizmat qilib turgan muddatgacha xizmati sababidan zakat olsa bo'ladi. Subhanalloh 1-tom 145 bet. Qozi Shurayh qozi xizmatiga Baytul Moldan ish haqqi oladi. Oysha radhiyallohu anha yetimga qaraydigan kishi pulning xizmatiga qarab yetimning malida muvaffaq bo'ladi degan. Abu Bakr radhiyallohu anhu bilan Umar radhiyallohu anhu Baytul Moldan maosh olgan. Sahih Buxoriy. Hokimlar bilan zakat chiqarib xizmatchilarning maosh to'g'risida degan bab. Buningdan ko'ra olamizki, bu yerdagi zakat durust kelamdi yoki kelmamdi deb ixtilof bo'lgani islomning umumiy musulmonlarning diniy xizmatini qilish uchun to'liq vaqtini chiqarib, boshqa xizmat qilmaydiganlardir. Demak, islomning umumiy musulmonlarning diniy xizmatini qilish uchun to'liq vaqtini chiqarib xizmat qilmaydigan boy ahli ilmlar buning sirtida. Ular odatdagi boshqa kishilardek zakat berishi vojib. Balki bular zakat berishda boshqalarga ulgu bo'lishi lozim. Umuman diyorimizdagi diniy xizmat ustidagi boy ahli ilmlarni, ustozlarni ikki turga ayirish lozim. Biri o'zi boy, kirim qiladigan, tijorati yoki o'qiti bor, qo'shimcha musulmonlarning xizmatini ishdan sirt vaqtini chiqarib turadigan, vaqt chiqmasa qilmaydigan,
Bu türlük ehli ilimlerge zakat fakat durus gelmeydi. Bular özleri zakat verişi lazım. Olmasa başkalarına zakat verişke buyurup, özü vermeyin Kur'an'da eklengenler katarı kirip kalıdı. Yani bir kısım ehli ilimler, ügütüş ve başka türlük İslam kısmetini toluk vakit çıkarıp koyuş için öz ticareti yoki işini taşlap koyup, bütün vaktini dini hizmetke atıvetkenler. Bular ticaret yoki boshqa ish bilan shug'ullanib qolsa, diniy xizmatda to'xtab qoladi. Bular boy bo'lgan taqdirda zakotdan muvofiq miqdorda maosh olib tursa bo'ladi. Chunki bular zakotni faqirlik suti bilan emas, balki vaqtni to'liq chiqarib musulmonlarga Alloh yo'lida xizmat qilish sutida ishlash sababidan olgan bo'ladi. Bu Tavba surasi 60 oyatdagi Alloh yo'lida degan turgimi kiradi. Boshqa bir fatvoda diniy kitoblarni bostirib tarqatishga islom tashviqotiga zakot ishlasi bo'lganligini bayon qilib o'tgan edi. Bu shunga o'xshashdir. Bu xuddi biror xizmat uchun maosh olganga o'xshash. Zakotchi xodimlarni boy bo'lgan taqdirdami ishlaganlik uchun zakot oladi. Diniy xizmatga ehtiyoj bo'lsa maosh olsa bo'ladi. Abu Bakr radhiyallohu anhu xalifalik tayinlanganda tijoratini tashlab qo'yib musulmonlar xizmatini qilishga boshlaganda sahobalar uningga baytul moldan maosh bergan. Xalifalikmi muhim diniy xizmatdir. Diyorimizda diniy xizmatga to'liq vaqtini chiqarganlarga bo'lingan baytul mol pullari bo'lmagandan keyin vaqtlarmi yo'q bo'lib ketgachga diniy xizmat ehtiyoji uchun ahli ilmlar, qorilar, ustozlar to'liq vaqtini din xizmatiga chiqarib musulmonlar avlodini tarbiyalab millatimizning dinini qo'g'dab qilish uchun ishlasa, zakotdan boshqa ehtiyojni qilmaydigan manba bo'lgan ahvolda zakotning bir qismini mushu yo'lga sarf qilish muayyanlashadi. Bular Allah için işlese, Allah yolu sarf qilinadigan puldan saylasa, bular durust keladi. Bu turdagi ahli ilimler zakatdan maaş edip tursa, özü boy bo'lgan taqdirda zakat beradi. Demak, bular zakatni zakatchi xodimlarga o'xshash xizmat va ishlash sababidan maaş tutib elib, boy bo'lganlik sababidan zakat beradi. Agar ular boy bo'lmay, hem faqir hem islom uchun xizmat qilgan bo'lsa edi, zakatni ikki sifatida bilan oladi. Biri faqirlik, yana biri ishlash. Zakatchi xodimlar shundoq. Bu bizning diyorimizga o'xshash alohida ahvoldagi joylarga qarata berilgan fatvo bo'lib, Saudiya Arabistonga o'xshagan diyorlarga ancha tushmasligi mumkin. Shundaqmi hozir islom tashviqoti butun islom dunyosida nurg'un ma'lumotlar qarash bo'lg'achqa, Islom fiqh akademiyasi ko'pchilik a'zolarining ma'qulligi bilan Alloh yo'lida da'vat qilish, ya'ni islom tashviqot qilish Alloh yo'liga degan turib kiradi deb qaror olgan. İslam Fıkhi Akademisi 1905 yıl 4-27 günü 1905 yıl 5-8 yıllar aralıkta açılan kuruldu. Onun doğruluğunun yana bir delili şu ki, Müslüman bo'lişi ko'zlangan kafir yoki Müslüman bo'lib ming'ishib qolgan kishilarga ular boy bo'lsin ko'ngil islomga moyil qilish uchun zakat beradi. Agar bundaqlar uchun zakat durust kelsa, nurg'un avlodlarimiz o'qitib tarbiyalab diyorimizda islomchilikni o'chirib qo'ymay, saqlab qolish uchun kecha-kunduz xizmat qiladigan, tashviq qiladigan ustozlarga albatta durust kelish kerak. Balki ustozlar undaq kishilardan oldin o'rin turish lozim. Dini xizmati qilganlar yoki qilib kelayotgan ustozlar turli qiyin-xatarga qaramay, uning uchun butun vaqtini, umrini sarf qilganlardir. Ularning nazarida pul yoki maosh ko'zlanmagan, biz bildigan yoki anglagan mudarrislik bilan shug'ullanadigan ustozlarimiz odatda kechada aron 1-2 soat uxlab qolgan vaqtini butunlay islom xizmatiga atayotgan edi. Qo'shimcha tirikchilik qilg'ach xizmat qilganlarim bo'lgan. Natija islomni o'ziga yetkazib, keyingi avlodga o'tkazib bergan. Zakat yoki boshqalardan pulni elib, o'z ishlatmay, boshqa loyiq o'rniga o'tkazib berganlarim bo'lgan. Endi hozirgi avlodning navbatda musulmonlar duch kelayotgan turli xirslar oldida musulmonlarchilikni saqlab, kimligini yo'qotmay, islomiyatni keyingi avlodga loyiq ravishda yetkazishi lozim. Buning uchun zakat bo'lmasa, ixtiyor yordamlar yetarli emas. Qandaqlı bo'lmasin, zakat oladigan kishi o'zining ahvolini o'zi obdan biladi. Zakatga loyiq bo'lsa elib, loyiq bo'lmasa olmaslik kerak. Alloh taolo ahli ilmlarimizdan, ustozlarimizdan rozi bo'lsin. Ularni xayrli xizmatlarga muvaffaq qilsin. Vallohu a'lam.